Nuriddin Ismoilov. Milliarderga qo'yilgan tuzoq. Sarguzasht detektiv roman. Qalam va qalb hamnafasligi. Muhtaram kitobxon. Siz tanishib ulgurgan Burgut tog'da ulg'ayadi va e'tiboringizga havola etilayotgan Milliarderga qo'yilgan tuzoq kitoblari mazmun mundarija nuqtai nazaridan bir-biriga yaqin, hamohang mavzular bo'lgani uchun ham sarguzasht detektiv janrdagi asarlar sifatida e'tiborga molikdir. Adib Nuriddin Ismoilovning bu yangi sarguzasht detektiv romanidagi voqea hodisalar, qahramonlar va ularning taqdiri adabiyot muxlislarini qiziqtiradi. Qaysi zamon va makonda bo'layotganidan qat'iy nazar, umummushtarak g'oyalar, tushunchalar bilan ezgulik va yovuzlik o'rtasidagi kurashning mohiyatini ochib beradi. Yosh zamondoshlarimizning ma'naviy dunyosini boyitishga, ularning hayotda o'z o'rinlarini topishlariga xizmat qiladi. Yaxshi romanni o'qing, unga o'zingiz baho bering. Yozuvchi uchun o'z o'quvchisining nazari, bahosi har narsadan ham qimmat tursa kerak. Normurod Narzullayev, O'zbekiston xalq shoiri. Rustam mashinaga minganidan keyin ortidan Anjela qarab qoldi. So'ng eri tomonga o'girilib, juda xushbichim, hatto chiroyli yigit ekan. Hayronman. Shu paytgacha nega uylanmagan? Qiziq tomoni yana milliarder. Nahotki shunday boy odamni ayollar o'z holiga qo'ygan bo'lsa, dedi. Senga ham yoqib qoldimi? Miyig'ida kulib so'radi Simeon xotinidan. Darrov bema'ni xayollarga bo'lasan-da, jonim, deya arazlagan bo'ldi Anjela. Men boshqa xayoldaman. O'zing mening gapimni boshqa tomonga burding. Yur, uyga kiraylik, gaplashadigan gaplar chiqib qoldi. Ular 3 ta tansoqchi hamrohligida ortlariga qaytishdi. Simeon darvozadan ichkariga kirganlaridan keyin hovlisini gir aylantirib ekilgan maysaga qarab rohatlandi. Ko'zi quvnadi. Keyin qulochini keng yozib, "Oh, naqadar go'zal bu olam, bir qara!" deya qo'shiq aytdi. Anjela to'xtab ortiga burildi. Erining mamnunligini ko'rib jilmaydi. "Senga nima bo'ldi?" deb so'radi shuh ovozda. "Omad o'z oyog'i bilan huzurimga kelganiga o'zimni qo'yarga joy topolmayapman." "Men," deya Simeon ko'rsatkich barmog'ini tepaga qildi. "Shahardagi eng boy kishilardan bittasiman. Mana shu hovlini sotsam kamida 2 million dollarga olishadi. Qara, men bu uyni qanday go'zal qilib qurganman. Yo'lagimizdagi mana bu toshlardan tortib uyning shifrigacha chet eldan keltirilgan. Fontanni bir marotaba mening ko'zim bilan ko'rsangchi, 7 xilda tovlanadi ya. Endi men Rossiyadagi eng badavlat odamga aylanaman. Ko'rasan, xotin." Simeon sal nariroqda o'ziga hamon tabassum bilan boqib turgan Anjelaning yoniga yugurib bordi va xotinini quchoqlab oldi-da, "Hamma boyliklarimni tarozining bitta pallasiga, seni 2-pallasiga qo'ysam, baribir sen bosib ketasan. Hech kimda sendayin go'zal, latofatli xotin yo'q!" deya baqirganicha ko'tardi-da, chirpiraq qilib aylantira boshladi. "Hoy jinnivoy!" deya eriga qichqirdi Anjela xirlagancha, "Yiqitib yuborasan!" "Yo'q, men seni hech qachon yiqitmayman. Sen mening gavharimsan," deya baqirdi Simeon. U 2-3 daqiqa xotinini xuddi shunday aylantirib turdi va shundan keyin yerga qo'ydi. "Sashka!" deya baqirdi Simeon. "Pivo olib kel. Shu yerda mana maysa ustida xotinim ikkalamiz dumalashib pivoxo'rlik qilamiz." Xizmatkorlardan biri yugurganicha pivo ko'tarib keldi. Xorijda ishlab chiqarilgan nihoyatda tiniq pivo shishasini Simeon qo'lga olib, razm solayib qaradi. So'ng miyig'ida kuldi-da, bir ko'tarishda ichidagi suyuqlikni sipqarib yubordi. "Simeon," deya erining bo'ynidan quchoqladi Anjela. "Senga nima bo'lyapti?" "Hech narsa," dedi Anjelaning yuzidan o'pib qo'ygan Simeon. "Xursandligimdan bir yayragim keldi-da. Yur, uyga kiramiz." Uy yoniga borganlarida eshikning o'zi avtomatik tarzda ochildi. Er-xotin bir-birini quchib ichkariga kirishdi hamda yumshoq italyan mebeliga o'tirishdi. "Bilasanmi," deya gap boshladi Simeon jiddiy tortib. "Miyamga antiqa fikr keldi." "Qanaqa fikr ekan?" deya eriga termildi Anjela. "Rustamni shunchaki qo'ldan chiqarib yuborishimiz insofdan emas. Yo'lini qilib olib qolishimiz kerak. Aniqrog'i uning pullarini. Yo'q joydan milliarder bo'lib qolsam nimasi yomon ekan? Qanchadan beri shuning orzusidaman-ku.
İkide zavodum, beşte restoranım bölgeni bilen şunca pulunu yığalmayam ben ki. Kanday kılıp onun pulüge ege çıkmaksan. Bunun yolu cüdayamasan. Branta düganayını ya ki karındaşını tapasan. O uyuladı. Malum müddet ular birge yaşaşadı. Ondan keyin öz özüden Rustam, hamma bilen umurbat hayırlaşıp, nargü dünyaya ravana buladı. Karab sanki, ha onun karındaş uğruğucu, ular şunca baylıkını iki kolla berip ağızlarını açıp kalıverişedi mi? Dedi Anjela. New York'ta onun üyüge kirgendim. Na ata anası bar, na karındaş uğruğu. Uşandayak bu fikir miyemge kelgendi. Şunu üçün hem onu Moskva'ki kelişke undadım. Restoran, tüngü bar kuruş bahanası da albatta. O yiyin çekkimez. Lekin bitti hamcayı bar. Kanakası ge? Düganam ya ki karındaşımge Osmondan şunca mal devlet düşüp olsa ularla kanday kılıp senge derdi. Ular aşkavak bozayam bitti kellerini kotarı yürüştü. Dedi başını kaşıp Simeon. Bir yakını oylama gene kemmen. Onda benim singilimge uylantırsak ki? Fakat karatalli yiğitler bilen köngül kuşlaşını yaktır edigen Margarita mı? Koy. Ondan begane min marta afzal. Karşılası pır bulgen Simeon'nin biraz asabı bozuldu. Bırak bunu hatınıge bildirmezlik maksadı da ülken televizörünü yaktı. Zangarı ekranda bir-birini abdan yalab yulqab, sevgi raqsi bilen maşğul bulayetken yaşkine kız bilen yiğit tasviri göründü. Simeon ilgarları bunaqa filmlerini can can deyip görerdi. İrt talabgacha tomosha qilib chiqqan paytlari ham bo'lgan. Ammo hozir ko'zi televizorda bo'lgani bilan xayoli boshqa tomonda edi. Anjela bo'lsa filmga berilib ketdi. Butun diqqatini kino tortib olganidan eri bilan bo'lgan suhbat yodidan ham ko'tarilayozgandi. Ba'zan kinodagi yigitning qiliqlariga yutinib qo'yardi. Zero eri anchadan beri bunday ishlarni u bilan birga qilmagan, Anjelaning esa sog'inchi bo'g'ziga kelgandi. Bor yo'g'i bitta yo'li bor ekan, deb qoldi bir mahal Simeon televizordan ko'zini uzmagan holda. Nimaning? Dedi Anjela hech narsaga tushunmay. Ayni damda eriga norozi nigoh tashlab qo'ydi. Rustamni qo'lga olishning. Unga sen turmushga chiqasan. Nima? Kimga men turmushga chiqaman deya ko'zining olakulasi chiqib eriga qaradi Anjela. Eshitmadingmi? Rustamga erga tegasan. O'ylab gapiryapsanmi? Men sening xotiningman-ku, qanday qilib boshqa birovga turmushga chiqaman? Ikkalamizning muhabbatimiz-chi dedi Anjela endi ko'zlari kosasidan chiqqudek bo'lib. Aslida erining bu taklifi unga yoqib tushgan edi. Shu bois bir lahza uning ko'z o'ngidan Rustamning chiroyli tabassumi, mayin so'zlashlari, sochining silliq taralgani o'tdi. Nihoyatda qisqa vaqtga, javzo bo'lsa 6 oy unga xotinlik qilasan. Bu bilan bir joying kamayib qolmaydi. Menga pul kerak, Anjela, juda ko'p pul. Xo'p, sen aytgancha men ko'ndim ham deylik. U rozi bo'lmasa-chi, dedi Anjela eriga yoqirash qilib. Sening husni latofating oldida u jonini berishga ham tayyor bo'ladi. Sen tomondan ozgina istak bo'lsa tamam. Anjela eriga javob qilmadi. U hozir Rustam haqida o'ylayotgan edi. Xotinining jim bo'lib qolgani Semyonning jahlini chiqardi. Zarda bilan televizorni o'chirdi. Erini besh qo'lida yaxshi biladigan Anjela birdan sergak tortdi. "Xo'sh, nima deysan?" dedi Simeon xotiniga o'tkir nigohini tikib. "O'ylab olishim uchun vaqt berarsan, arqalay. Men ham odamman. Birorta ish qilishimdan, ayniqsa birovga turmushga chiqishdan avval o'ylab kelishim kerak-ku. Birovning nikohida bo'la turib, qanday qilib yana boshqasiga erga tegaman?" dedi Anjela o'zini xafa bo'lgan ko'rsatib. "Gapingda jon bor. Lekin o'ylashga fursat yo'q. Senga bunaqangi taklifni aytishim menga oson bo'ldi deb o'ylayapsanmi? Xullas, bugun kechga men Rustamni biron restoranga ovqatlanishga taklif qilaman. Shunda sen bilan murosamiz kelishmayotganligini, yaqin kunlarda ajrashishimiz ehtimoli borligini aytaman. Tabiiyki, u bizni yarishtirib qo'yishga harakat qiladi va sen bilan gaplashmoqchi bo'ladi. Xuddi shu payt sen otingni qamchilaysan. Kelishdikmi?" deb Simeon xotiniga savol nazari bilan qaradi. Anjela xo'p degandek boshini qimirlatdi va o'rindan turib mahzun qiyofada bir-bir qadam bosib ikkinchi qavatga ko'tarildi hamda yotoqxonaga kirdi. U o'zini xo'rlangan his qilmadi, balki toshoyna oldiga borib chiroyini tomosha qildi. So'ng xursandligidan chuqur nafas oldi.
Rustam Semyon'un üyüden çıkkanıdan keyin avvaldan buyurtma berip koyulgan mehmonxonaga keldi. U xafa edi. Shu bois o'ziga yeb qo'ygudek bo'lib tikilgan mehmonxona xodimalarining o'zgacha tavozi bilan bergan salomlariga e'tibor ham qilmadi. Boshqa payt bo'lganda albatta iltifot ko'rsatgan, qizlarga ularning go'zalligi haqida aytgan bo'lardi. O'ziga ajratilgan xonaga chiqqanidan so'ng yechinmasdan ham karavotga cho'zildi. Uni hamon Anjelaning ismingiz osiyoliklarniki o'xsharkan. Asli qayerliksiz? Millatingiz nima? Deb bergan savollari qiynardi. Axir uning o'zi ham shu paytgacha ota-onasi kimligini, kim unga bunaqa ism qo'yganini, qayerda tug'ilganini bilmaydi. Xayolida bori hamma yog'i chakalakzor bilan o'ralgan o'tloq, qoratop bolalarning mol boqishi, o'zining ham shu bolakaylarga qo'shilib 4 ta qo'yining orqasidan yugurib yurgani. Keyin qayerdandir 2 ta kishining paydo bo'lgani va unga konfet berishgani. Tamam. Tug'ilgan joyi haqida boshqa narsa eslay olmaydi. Keyingi voqealar uning xuddi tushida kechganda edi. Rustamga konfet bergan odamlar uni sayr qildiramiz deb aldab, mashinaga mindirishib uzoqlarga olib ketib qolishdi. So'ng o'sha odamlar bilan birga samolyotda uchdi. Rustam qo'rqdi. Ko'zini chirt yumib oldi. Samolyot qayergadir qo'ndi. Rustam haligi odamlar hamrohligida baland-baland imoratlar orasidan mashinada o'tdi. Keyin xuddi o'shanday imoratlarning bir yonida mashinadan tushdi. Uni birinchi qavatning pastiga yetaklashdi. O'sha paytda u yerto'la nima ekanligini bilmasdi. Qishloqning 4 yoshli bolasi qayoqdan ham bilsin. Haligi 2 ta odam Rustamning ustidan qamab, o'zlari qayoqqadir chiqib ketishdi. Shu bo'yi Rustam kechgacha o'tirdi. Qorni ochdi. Yig'ladi, ammo hech kim eshikni ochmadi. Bir payt u nur tushib turgan tuynukni ko'rib qoldi. Borib qarasa, tuynuk hiyla kattagina ekan. 7-8 yoshli bolalar sig'maydi-yu, biroq Rustam bemalol sig'ar ekan. U shu tuynuk orqali tashqariga chiqib ketdi. Avval qayoqqa borishini bilmay turib qoldi. So'ng ochlik xuruj qilavergach, boshi oqqan tomonga ketaverdi. Talay muddat yurdi. Ko'chada u yoqdan bu yoqqa shoshib ketayotgan odamlar unga mutlaqo e'tibor berishmasdi. Oxiri u chidamadi. Qandaydir imoratning yoniga o'tirdi-da yig'lay boshladi. Birozdan keyin uning tepasiga qari bir chol keldi. Alla nimalar dedi. Ammo Rustam hech vaqo tushunmadi. Battar yig'iga zo'r berdi. Shundan so'ng haligi chol uning qo'lidan yetakladi va uyiga olib bordi. Avval cho'miltirdi, keyin ovqat berdi. Rustamning nafsi qongach, yana o'zining tilida bir nimalar dedi. Hech vaqoni tushunmayotgan Rustam bo'lsa unga nuqul, "Uyimga ketaman. Meni uyimga olib boring," dedi. Chol ham uning nima deyotganini anglamasdi. Shu kuni Rustam uning uyida qoldi. Ertasiga chol Rustamni nonushta qildirdi-da o'zi qayoqqadir ketdi. Shu bo'yi peshindan keyin keldi. O'zi ovqat qildi, uylarini tozaladi. Rustam cholning u yog'idan, bu yog'idan o'tib unga yordam bergan bo'ldi. Chol mushtekkini bolaning harakatini ko'rib kulib qo'yar edi. Oradan oy yil o'tdi. Rustam o'zining tilini unuta borib, chol gaplashadigan turkchani o'rganib oldi. Keyin ma'lum bo'lishicha, cholning ismi Olqar ekan. Yoshi 70 dan oshib ketgan, xotini ham, bola chaqasi ham yo'q, so'qqa bosh ekan. Yolg'izlik meni rosa qiynagan edi. Yaxshi ham, baxtimga seni topib oldim. Bo'lmasa ko'p qiynalgan bo'lardim, derdi chol gohida uning boshini silab. Ular Turkiyada uzoq yashamadilar. Chol uyini sotdi. Keyin Amerikaga ko'chib ketishdi. Oradan 4 yil o'tib, chol qazo qildi. Shundan so'ng Rustam yolg'iz o'zi qolib ketdi. Ijaraga olgan uylari Nyu-Yorkning kambag'allar yashaydigan tumanida edi. Bu uy ham chol o'lganidan keyin egalari tomonidan tortib olindi. Rustam endi butunlay boshpanasiz qolgandi. Bu paytda Rustam Frank ismli qora tanli bola bilan do'stlashgandi. U ham kambag'al oilaning farzandi edi. Garchi kambag'al bo'lsa-da, oila boshliqlari Rustamning ko'kragidan itarishmadi. Uylariga qabul qilishdi. O'zlarining o'g'illariga nima berilsa, qip-qizil yetim bolagayga ham shuni berishdi. Kuchlari yetgunicha hisob-kitobdan dars berishdi. Zero maktabda o'qitish uchun ularda pul yo'q edi. Albatta, bu yaxshiliklarning bari yetim bola farzandlarining o'rtog'i bo'lgani uchungina qilinmadi.
Ehtimol ko'zlari porlab turadigan bu bolakayni yoqtirib qolganliklari ham bunga sabab bo'lgandir. Ayni paytda ular Rustamda o'zlari uchun ajab tavr tuyulgan qiziq fe'l-atvor, ko'nikmalarni ham ko'rishdi. Chunonchi Rustam ertalab uyg'onganidan keyin Frenkga o'xshab yotgan joyida biron nima tanovul qilmas. Avval albatta yuzini yuvar va ana shundan keyingina salom berardi. Tamaddi paytida esa bolakay faqat kattalardan keyin taomga qo'l uzatardi. Birorta ayb ish qilib qo'yganida esa Frenkning otasining ko'zlariga tik qarolmas, boshini egib turardi. Holbuki Frenk undan farqli o'laroq bunaqangi paytlari otasiga o'zining haqligini isbotlashga urinar, shu yo'l bilan jazosiz qolishga harakat qilardi. Hamma narsaga qiziquvchan oila boshlig'i Rustamning fe'l-atvoridagi bunaqangi ko'rinishlarni uning go'dakligidan shunaqa tarbiya olganligiga yo'ydi. Avval Rustam bu uyda farzand qatori yashab yurishdan iymanmas edi. Biroq yillar o'tgani sayin shunda ham kunini bazo'r o'tkazadigan oilaga qo'shimcha yuk bo'lgisi kelmaganidan bu oilani tark etdi. Ko'p uzoq ketmadi. Boyvachchalar tumaniga bordi. Yosh bo'lishiga qaramay puldorlarning nimaiki ishi bo'lsa barini bajardi. Hattoki hojatxonalarini tozalashdan orqilmadi. Olgan choychaqalarini avaylab asradi, imkon qadar kam xarj bo'lishga urindi. Oqibatda 500 dollarga yaqin sarmoya to'pladi. Bu paytda yoshi 15 ga yaqinlashib qolgandi. Shundan keyin u ishiga biroz o'zgartirish kiritdi. Boy oilalar bilan gaplashib, ularning kundalik oziq-ovqatlarini o'zining puliga olib kelib beradigan bo'ldi. Mahsulotni qo'liga olganidan keyingina uy egalari u bilan hisob-kitob qilishardi. Bunday usul Rustamning sarmoyasini kundan-kunga oshirib borardi va u ko'cha-ko'yda yurishini bas qilib ijaraga uy oldi. Kunlar o'tishi bilan topayotgan pullari unga kamlik qilayotganday tuyulib qoldi. Shunda u kichkinagina gazeta do'konchasini ochdi va gazeta sotishni yo'lga qo'ydi. Ham xonadonlarga mol tashishga, ham gazeta sotishga biroz qiynalib qolgani uchun qora tanli do'stini olib kelib do'konchasiga o'tkazib qo'ydi. Shundan keyin omad eshigi unga lang ochildi. Reklama bilan shug'ullandi. Kambag'allar tumani bilan boylarnikining o'rtasidagi benzin quyish shaxobchasini sotib oldi. Keyingi ishlari xamirdan qil sug'urganday oson bo'lib ketaverdi. Oradan 8 yil o'tganidan keyin u 1 millionga ega bo'ldi. Shundan so'ng do'konlarining sonini yanada ko'paytirdi. Turli tuman kompaniyalarining aksiyalarini sotib oldi hamda bir kunlik daromadini 100 mingga yetkazdi. Kunlarning birida sinib kuni bitgan kompaniyani suv tekinga qo'lga kiritdi. Bu uning haqiqiy boy bo'lib ketishiga katta turtki bo'ldi va u milliarderga aylandi. Rustam har gal o'tmishini xotirlaganda ko'proq pulni qoplab topgan onlari emas, balki yoshligidagi sarson sargardon, och nahor yurganlari yodiga tushadi. Ichidan zil ketadi. Shunday o'ylar girdobidagi Rustam ko'p o'tmay uxlab qoldi. Tushiga oppoq ro'mol o'ragan, peshonasi tirishgan ayol kirdi. Uni xul jilmayib turardi. Tushidayoq kim ekan bu ayol deb ko'p o'yladi. Biroq baribir kimligini bilolmadi. Ilgari ham bir necha bor tushida bu ayolni ko'rgan edi. Ammo har gal ayol bir og'iz ham so'z aytmas, jilmayishdan nariga o'tmasdi. Tinimsiz jiringlayotgan telefon uni uyg'otib yubordi. Rustam uyqusiragan ko'yi go'shakni ko'tardi. "Uxlab qoldingmi, nima balo?" degan ovoz keldi go'shakdan. Bu Semyon edi. "Ha, biroz uxlabman. Charchaganman shekilli," deya javob qildi Rustam. Sen bilan oqshom birga ovqatlanish niyatim borligini aytib qo'ymoqchi edim. Kechqurunga hech narsani mo'ljallaganing yo'qmi? Har qalay rus ayollari ancha maftunkor bo'lishadi. Ajabmaski, mehmonxonada birontasini ko'z ostiga olib qo'ygan bo'lsang, dedi kulib Semyon. Nimalar deyapsan? Samolyotda ularday charchaganga o'xshayman. Gorka restoranida kutaman. Umuman to'g'risi sen bilan gaplashib o'tirgim keldi. Hasratlashib. Rustamning tashqariga chiqqisi yo'q edi. Shovqindan bezor bo'lgandi. Qolaversa, ertaga bir talay ishlari bor edi. Shunday bo'lsa-da, Nyu-Yorkda orttirgan do'stini xafa qilgisi kelmadi va unga "Boraman", deya va'da berib yubordi. Biroz vaqt o'tganidan keyin yana telefon shovqin-suron ko'tarib qoldi. Rustam erinibgina go'shakni quloqiga tutdi. "Bezovta qilmadimmi?" degan ayol kishining ovozi keldi go'shakdan. Rustamning yuziga tabassum yugurdi. "Sizday sohib Jamal malikaning istagan paytda bezovta qilishi haqqi bor?" dedi u. "Hozirgina Semyon qo'ng'iroq qilgan edi. U haqiqatan ham bezovta qilgandi."
Aha, darrov dardini doston qilgisi kelib qolibdi da dedi Anjela kinoya bilan. Tirishlikmi? Nima bo'ldi deya so'radi Rustam hayron bo'lib. Uning siz bilan do'stligidan xabarim yo'q-ku-ya. Lekin men u bilan yaqin kunlarda ajrashsam kerak. Ha, boyagina apoq-chapoq edinglar-ku. Darrov oralaringdan olamish o'tib qoldimi dedi shunchaki oilaviy janjal bo'lsa kerak deb o'ylagan Rustam. Sizga shunday ko'ringan bo'lsa kerak. Aslida mayli. Qo'ying bu gaplarni. Mehmonxonaga yaxshi joylashib oldingizmi? Rahmat. Shuni sizdan so'ramoqchi edim xolos. Keyinroq gaplasharmiz deya Anjela go'shakni qo'ydi. Rustam esa go'shak qo'lida o'ylanib qoldi. Ko'z o'ngidan Semyon bilan Anjelaning bir-biriga qarab jilmayib boqishlari o'tdi. Yo'q, dedi o'ziga o'zi. Bu yerda boshqa bir sir borga o'xshaydi. Birdaniga bunaqa bo'lishi mumkin emas. Qolaversa, Anjelaning birdan hali yaxshilab tanishib olmasimizdan burun bunday deyishi sal g'alatiroq tuyulyapti. Anjelka, dedi xotinini quchib Semyon. Sen aslida aktrisa bo'lishing kerak edi. Boplading. Endi bu yog'ini ham qotirib tashlaysan. Anjela eriga norozi qiyofada qaradi. O'zimning suyukli erim to'g'risida har xil bo'lmag'ir gaplarni aytish menga oson deb o'ylaysanmi? Bu gaplarni qo'y. Sen ish to'g'risida o'yla dedi Simeon Anjelaning ko'nglini ko'targan kishi bo'lib. Mayli, hozircha shunaqa deb tur. Seni bilaman. Agar kerak bo'lib qolsa, mendan ham voz kechib yuborish mumkin. Rustamni qo'lga olganimdan keyin o'zim bilaman nima ish qilishni. Deya xayolidan o'tkazdi Anjela va bir-bir qadam tashlab tashqariga chiqdi. Simeonning yoshligi juda ayanchli o'tgan edi. Otasi piyonista, onasi esa ko'cha ayoli. Simeon Rustamdan farqli o'laroq ko'cha bolalariga qo'shilib ketdi. Mayda bezorilik bilan shug'ullandi. Buning oqibatida bir necha marta qisqa-qisqa muddatlarga qamalib chiqdi. Qamoqda olgan tarbiyasi uning haqiqiy kallakesar o'g'ri bo'lib yetishishiga maktab vazifasini o'tab berdi. U uyiga har doim yarim kecha kirib kelardi. Ungacha esa bironta buzg'unchilikka qo'l urgan, qaysidir shuring qurg'urning burnini qonatgan bo'lardi. Vaqt o'tgan sayin u asta-sekin atrofiga o'ziga o'xshagan bolalarni to'play boshladi va ko'p o'tmay yaxshigina jinoiy guruh tuzib oldi. Endi u mayda-chuyda o'g'irlik, yo'l to'sarlikni bas qilib, do'konlardagi sotuvchilarga zug'um qilishga o'tdi. Ko'p o'tmay uning nomi katta-katta to'da boshlarining quloqlariga ham yetib bordi. "Hoy, jifraqa," dedi uning yoniga bir kuni yuzida tirtig'i bor Naynov 25 yoshlardagi barzanga kelib. "Shahar 3ga bo'lingan. Bizga 4-chi yemxo'rning keragi yo'q. Senga bir kun muhlat. Itvachchilaringni yig'ishtirib, bu yerdan qorayni o'chir." Bu amrga Semyon bo'ysunmadi. Tirtiqning ko'ziga baqrayib turdi-da, miq etmay, netmay uning qorniga pichoq tiqib oldi. "Men," dedi u pichoqni irg'itib yuborib. Qo'lini qoqar ekan, qaddini g'oz tutib. Istagan joyimda nafas olaman. Uning qilgan ishidan, gapidan kuch olgan atrofidagi o'lak so'xo'rlari murdaga tashlanishib, uni bo'laklarga bo'lishdi-da, axlatga tashlab kelishdi. Semyon bu ishdan keyin nimalar sodir bo'lishini oldindan bilardi. Shuning uchun ham ataylabdan shunaqa qildi. U to'dalardan birining belini sindirib, uning o'rniga o'zi o'tirishni bo'ljal qilgandi. Zero u to'plagan kuch-qudrat boshqalarnikidan kam emasdi. Doim kimdandir pusib, qimtirib yurish uning joniga tekkan, boshqalarning u bilan hisoblashish vaqti yetgandi. Kutilganidek, o'sha kunning o'zidayoq Semyonning yigitlari xabar topib kelishdi. G'ilayning bomba nomi bilan jinoyat olamida mashhur xo'jayini ertaga choshgohda uning shohini qayirib qo'ymoqchi emish. Semyon xabarni eshitganidan keyin yoyilib kuldi. Ko'ramiz, dedi xayolidan o'tkazdi u. Kim kimning shohini qayirar ekan? Semyon ertani kutib o'tirmadi. O'sha kunning o'zidayoq harakatga tushdi. Avval yigitlarni razvedkaga jo'natdi. Ular zumda bombaning qayerdaligini aniqlab kelishdi. Shundan so'ng u hech ikkilanib o'tirmay yigitlarini to'pladi-da o'sha yoqqa jo'nadi. Raqibi bunaqa bo'lishini kutmagan ekan. To'satdan tapur-tupur otishma boshlanib qolganidan dovdirab qoldi. O'ziga kelguncha esa Semyonning qo'liga tushib ulgurdi. Bomba deganlari Semyon kutganidan ham ancha irodali chiqib qoldi. U g'olibga boshini egmadi. G'odayib Semyonni onasidan olib so'kdi. Uning bunday qo'polligi o'zining boshiga yetdi. Semyon bunday qilmoqchi emasdi. Agar u Semyonni avtoritet sifatida tan olganida qo'yib yubormoqchi edi. Shu voqeadan keyin shaharning qolgan ikkita xo'jayini u bilan sulh tuzishdi. Bu paytga kelib mamlakatda parokandalik boshlangan edi. Tezda yangi-yangi guruhlar boyvachchilar bo'y cho'zib qolayotgandi.
Bularının hammasi bilan tortishishga yangi avtoritetning kuchi yetmasdi. Shu bois o'zini tadbirkorlikka urdi. Biroq u kutilmaganda qattiq kasallanib qoldi. 6 oyga yaqin to'shakdan qimirlamay yotishiga to'g'ri keldi. Bu vaqt ichida uning ko'pgina yigitlari boshqa guruhlarga o'tib ketdi. Atrofida o'ziga ishonchli 6tagina odami qoldi xolos. U sog'ayib chiqqach, avvalgi obro'sini tiklamoqchi bo'lib ko'p urindi. Biroq g'isht qolipdan ko'chgan ekan. Shunday bo'lsa-da, avvalgi shahardagi ikkita zavodga ega chiqishga muvaffaq bo'ldi. Restoranlar qurdi, keyin Anjelaga uylandi. Semyon Nyu-Yorkka borganida ittifoqo Rustamga duch kelib qoldi. Gaplari bir joydan chiqqach, hamkorlikda ishlashni taklif qildi. Og'iz ko'pirtirib, Moskvada ayni biznes qilish vaqti kelganligini tushuntirdi. Uzoq mulohazalardan so'ng Rustam rozi bo'ldi. Zero o'zi ham qulochini kengroq yozish vaqti kelganligini o'ylab yurar edi. Aytilgan vaqtdan yarim soat avval Semyon restoranga yetib keldi. İki şişe pivo ochdi. Qilayotgan ishim anchayin xatarli deya o'yladi u. Men bir varakayga ham xotinimdan ham Rustamdan ayrilib ikki qo'limni burnimga tiqib qolishim hech gap emas. Agar Rustam Anjelaga uylansa, ikkilanmasdan uni gumdon qilaman. Keyin Anjelani qo'limda o'ynataman. Albatta, menga birovdan qolgan matohning keragi yo'q. Maqsadimga yetganimdan so'ng undan ham voz kechib qo'ya qolaman. Hali maktabni ham tugatmaganiga uylanib, mazza qilib yashayman. Semyon shirin entikib qo'ydi. Xuddi shu payt yigitlari Rustam kelganligidan xabar berishdi. U erinibgina o'rindan turdi-da, mehmonga peshvoz chiqish uchun restoran eshigi tomonga yurdi. "Oo," dedi Semyon Rustamni ko'rgach quchoqini ochib. "Ko'rishmaganimizga yarim kun ham bo'lmadi-yu, menga yillar o'tib ketganday bo'ldi." Haqiqiy do'stlar har daqiqada bir-birini sog'inib qolishadi, dedi Rustam ham kulib va o'zidan bir buncha pakani Semyonni egilib quchoqiga oldi. Ular dasturxon atrofiga o'tirganlaridan keyin, "Nega tan soqchilaring bilan kelding? Ular Rossiyada dam olishadi. Bundan buyog'iga menikilar senga xizmat ko'rsatishadi degandim-ku," dedi do'stidan o'zini biroz ranjigan ko'rsatib Semyon. "O'rganib qolganman bularga," dedi Rustam. So'ng Semyonning qulog'i tomonga biroz egilib pichirladi. "Bular menga xuddi xotinday bo'lib qolgan." Shu andayoq ikkalasi ham qah-qah otib kulib yuborishdi. Keyin Semyon qadaqlarga to'ldirib aroq quydi. "Bilasanmi, men bu qadaqni ishimizning omadi chopishi uchun ichmoqchiman," dedi. "Albatta," deya Rustam ham qadaqni qo'liga olib, Semyonniki bilan urushtirganidan so'ng xuddi do'sti kabi bir ko'tarishda sipqarmoqchi bo'ldi. Ammo uddalay olmadi. Afti bujmayib ketgan Rustam qadaqdan bor yo'g'i bir qultumgina ich oldi xolos. "Ruslarning yarog'i ana shunday o'tkir bo'ladi. Hech qisi yo'q. Hali o'rganib ketasan," dedi Semyon Rustamning ahvolini ko'rib. Shundan keyin ular ish to'g'risida biroz gaplashib turgan bo'lishdi. Ko'proq Semyon gapirdi. Rustam uning gaplarini ma'qullab, bosh qimirlatib turdi. Ma'qul kelmaganlarga esa ortiq quloq solmadi ham. Keyin gap mavzusi oila tomonga burildi-yu, Semyon birdan xotiradan noliy ketdi. "Ishonasanmi? Anjela uchun hamma narsani muhayyo qilib qo'yganman. O'ziga bir emas, ikkita mer solib berganman. Shu ham kam, qachon qarasang ming'irlagani ming'irlagan. Men ayollarni yaxshi ko'rarmishman. O'zing o'yla, qaysi erkak ayol zotini yomon ko'radi? Hamma ham har-har zamonda sho'xlik qilgisi keladi-da. Shunga endi dunyoni buzib g'avg'o ko'tarish kerakmi? Xullas, u bilan ajrashmoqchiman. Boshqa yo'li yo'q undan qutulishning," dedi Semyon afsuslanib boshini chayqar ekan. "Yaxshi-ku," dedi unga e'tiroz bildirib Rustam. "Ayol bo'lganidan keyin erini qizg'anadi-da. Erim boyvachcha deb to'g'ri kelganga seni berib ketaversinmi? Agar Anjela erkaklarni xush ko'rganida o'zing nima qilgan bo'larding? Chidab tura olarmiding?" "Rustam, do'stim, biz erkaklarmiz, qo'limiz uzun. Ana, arablarning 4tagacha xotini bor. Bizda bor yo'g'i bittagina. Shunga bitta yarimta dugona orttirsak, osmon uzuni tushadimi?" dedi Semyon o'zining gapini ma'qullab. "Men baribir sening gapingga qo'shilmayman. Xotining farishtaday ayol. Agar uning javobini bersang, unga o'xshaganini boshqa topolmaysan. Gapingga qo'shilaman. Lekin, xullas, charchadim. Topganim balki Anjela bo'lolmas. Ammo aniq bilamanki, miyamni bunchalik egovlamaydi. Xotining bilan men gaplashib ko'rishimga ruxsat berasanmi?" dedi Rustam suhbatdoshining ko'ziga qarab turib. Uning bu gapi Semyonning ayni ko'nglidagi edi. Axir bekorga shuncha gapni Rustamga aytmadi-ku. Shunday bo'lsa-da u sir boy bermaslikka harakat qilib,
Gaplaşsan, gaplaşmasan men qat'iy qarorga kelib qo'ydim. Qarorimni o'zgartirish niyatim yo'q, dedi. Sen qaroring haqida gapirma. Dunyoda nimalar o'zgarib ketmayapti deysan? Sening qaroring ularning oldida ikki pul. Ertagayoq Anjela bilan gaplashaman. Mayli, o'zing bilasan. Ke qo'y shu gaplarni. Men o'zimni juda noqulay sezyapman. Xuddi ayollarday g'ibat qilayotganga o'xshab qoldim. Qani, yana bitta otaylik. Rustamning biroz kayfi oshganligi sababli keyingi ichilgan aroqning o'tkirligi sezilmadi. Ular yana picha o'tirganlardan keyin o'rinlaridan turishdi. Semyon har qancha harakat qilmasin, Rustam uning odamlarini qo'shimcha tansoqchilikka olmadi. U do'sti bilan xayrlashganidan keyin qo'l telefoni jiringlab qoldi. Rustam Semyon bironta gapni esidan chiqarib qo'ygan shekilli degan o'yda telefonini yoqib quloqiga tutdi. "Rustamchik!" degan ovoz keldi undan. "Kim bu?" dedi Rustam o'ziga qo'ng'iroq qilgan qizning darrovdan kimligini bilolmay. Xo'jayinning bunday savol berganini eshitgan tansoqchilar bezovtalanib Rustamga qarashdi. Rustam ularga hammasi joyida degandek qo'lini ko'tarib qo'ydi. "Nahotki meni darrov esingizdan chiqarib qo'ygan bo'lsangiz," dedi ovoz egasi. "Oh, Anjela," dedi Rustam yuziga tabassum yugurib. "Yaqinda davlatingiz menikidan ham o'tib ketar ekan. Tanimamman bo'lay agar. Siz erkaklar doim shunaqasiz. Darrov esingizdan chiqarib qo'yasiz," deya erkalangan ovoz keldi go'shakdan. "Bir qoshiq qornidan keching. Men albatta aybimni yuvishga harakat qilaman. Ayting, qilgan aybimni nima bilan yuvsam bo'ladi? Men bilan ko'rishasiz. Unda men tayyorman. Qachon yoningizga qushtay uchib boray?" "Hoziroq," deya sho'x kildi Anjela. "Hozir," deya dovdirab qoldi Rustam. "Qo'rqib ketdingizmi?" "Yo'q, Semyon bilan ko'rishganimizga atigi agar uning nomini yana bir marta tilga olsangiz, men siz bilan gaplashmay qo'yaman," deya birdan Rustamning gapini bo'ldi Anjela. "Mayli, men roziman. Hoziroq boraveraymi?" "Hazillashdim, yaxshisi ertaga ko'rishaylik va mayli xotir o'tiramiz. Nima dedingiz?" "Juda soz. Men o'zim siz bilan ertaga ko'rishni mo'ljallab turgandim. Ertaga peshinda men siz aytgan yerga boraman." "Yaxshi. Unda o'zim sizga qo'ng'iroq qilaman," deb Anjela go'shakni qo'ydi. "O'zi nimalar bo'layapti?" deya o'yladi Rustam. "Anjela mening telefon raqamimni qayerdan olibdi? Yana qo'ng'iroq qilgan vaqtini qarang. Eri bilan xayrlashib ulgurmasindan nega endi oldinroq qo'ng'iroq qilmadi? Bu yerda bir sir bor o'xshaydi." Rustam tuni bilan uxlay olmay chiqdi. Endi uyquga ketishi bilan tushiga qandaydir maxluqlar kirib, unga hujum qilar. Rustam chap berib qochmoqqa tushsa, yana oldidan chiqib kelaverardi. Oxiri bo'lmadi. O'rindan turdi da chiroqni yoqdi. Borib yuzini yuvib keldi da karavotga o'tirgan ko'yi xayol surdi. Tushim nimadan dalolat beryapti? Ilgari hech ham bunaqa tush ko'rmasdim. Balki Semyon bilan Anjelaning ajrashishida hiyla sir yashiringandir. Biroz o'tib Rustam bu o'ylardan butunlay voz kechdi. Chunki Moskvalik do'stlarining oilaviy kelishmovchiligida o'zining daxldorligini ko'rmadi. So'ng biroz charchash, ko'zini toliqtirish maqsadida televizorni yoqdi. Hammasi rus tilidagi ko'rsatuv kinolar. U hech vaqo tushunmadi. Shunday bo'lsa-da ekranga baqrayib o'tiraverdi. Maqsadi biron nima anglash emas, shunchaki ko'zini charchatish edi. Nihoyat tongga yaqin maqsadiga erishdi. Qotib uxlab qoldi. Va shu asnoda ko'rgan tushini butkul unutdi. Rustam ertalab Semyon bilan uchrashdi. Oshnasi uni eski kinoteatr binosiga olib bordi. Rustam bu imoratni sinchiklab kuzatar ekan, 200 ming dollar evaziga qoyil maqom qilib ta'mirdan chiqarishni chamaladi. Albatta, Amerikada bunday binoni odam qurish uchun kamida 1 million ketadi. Rossiyada esa arzon ishchi kuchi evaziga binoidek inshoot tiklasa bo'ladi. U bajarilajak barcha ishlarni Semyon bilan kelishib olganidan so'ng yana mehmonxonaga keldi. Bu safar Semyon tixirlik qilib uni olib qolishga urinmadi. Rustamga ham Semyondan taklif tushmagani ma'qul kelgan bo'lsa-da, ko'nglining bir burchagida g'ashlik paydo bo'ldi. Tushdan keyin Rustamga Anjela qo'ng'iroq qildi va ajablanarli tomoni, u ham Gorka restoranida uchrashsa ma'qulroq bo'lishini aytdi. Rustam ko'ndi. Unga bu tomoshaning nima bilan yakunlanishi qiziqroq edi. Rustam restoranga borganida yoniga bir necha xizmatchi qizlar nima yeyishini so'rab kelishsa-da, buyurtma bermadi. Anjela yetib kelishini kutdi. Juvon kelishilgan muddatdan naq yarim soatga kech qolib keldi. "Meni 100 bora kechirasiz," dedi u restoranchida ko'rinish berishi bilan. "Ishlarim shu darajada ko'pki, sanab o'tishning o'ziga naq bir kun vaqt ketadi."
Rustam onu o'rindan turib, tavozi bilan kutib olarkan qo'lidan o'pib qo'ydi va juvonning kechikishidan aslo xafa bo'lmaganligini aytdi. "Oh, Rustamchi, qani endi hamma siz kabi oliy janob erkak bo'lsa", dedi Anjela Rustamni maqtab. "Sizning xislatlaringiz adoqsiz." Taomnomadan har ikkalasi ham o'zlariga yoqqanini tanlab bo'lishganidan so'ng, "Rus arog'ining eng zo'ridan 2 shisha olib keling", dedi Anjela xizmatchi ayolga alohida ta'kidlab. Buni eshitgan Rustamning kapalagi uchib ketdi. Rus arog'ining shirasi nihoyatda o'tkirligidan xabardor bo'ldim. "Agar undan ikkovlashib 2 shisha ichadigan bo'lsak, meni bu yerdan ko'tarib olib ketasiz", dedi u. "Xavotir olmang", dedi Anjela Rustamga ehtirosli tabassum hadya etib. "Bizda qonun shunday. Stol ustiga albatta bir juft aroq qo'yiladi." Rustam birdan Semyon bilan birga o'tirganini esladi. Unda bir shisha aroq qo'yilgan edi. Hech qanaqangi udum yodga olinmagandi. Taajjublangan Rustam juvon noqulay ahvolga tushib qolmasligi uchun jilmayib qo'ya qoldi. "Birinchi qadahni", dedi Anjela stol usti turli nozi ne'matlar va yeguliklar bilan to'lgach qadahlarni to'ldirar ekan. "Tanishganimiz uchun ichamiz. Bizning uyimizga borganingizda yozilib o'tira olmadik. Mana bugun ochilib chaqchaqlashamiz." Rustam avval ayolning qadah bo'shatishini kutdi. Aroq ichayotganida Anjelaning biror tuki o'zgarmadi. Rustam ham xuddi juvonday qilib ichmoqchi bo'ldi, lekin uddasidan chiqolmadi. Ko'zidan yosh chiqib ketishiga oz qoldi. Qadahni stol ustiga qo'yishi bilan ortidan salqin ichimlik qopladi. "Bilasizmi", dedi Anjela oradan biror 5 daqiqa o'tganidan keyin suhbatlari ozgina qizishgach, "men sizning do'stingizdan xafaman. Albatta, yumshoq qilib aytganimda vaholanki yaxshi aytmaganim ma'qul. Xullas, Semyon bilan ajrashaman." "Nega?" dedi Rustam o'zini go'lliga solib. "Balki Semyon bilan birga xuddi shu joyda o'tirganlaringizda men haqimda u gapirgan va mening ustimdan mag'zava ag'dargan chiqar. Umuman uning gaplari men uchun sariq chaqaga qimmat." "Anjela", dedi Rustam unga tabassum bilan boqib, "siz haqingizda u juda kam gapirdi. Xuddi siz kabi ajrashmasam bo'lmaydi", dedi xolos. "Rustam chek, erkaklar g'iybatga no'noq bo'lishadi deyishadi. Bularning bari safsata. Aynan erkaklar g'iybatda ayollarni ortda qoldirib ketishyapti." "Albatta, bu gaplar sizga taalluqli emas. Sizning olijanobligingiz shundoqqina ko'zingizdan ko'rinib turibdi. Semyon bo'lsa, uning dunyosi mutlaqo boshqa. U bir marta og'ir kasallikka chalinib qolgan edi. Ko'pchilik uni o'lsa kerak deb o'ylagandi. Biroq hali kuni bor ekan yashab ketdi. Tuzalgach atrofida hech kim qolmaganini ko'rib tahlikaga tushib qoldi. O'shanda birinchi marta men yordamga kelganman unga. Ko'rnamak bilmadi shu xizmatlarimni. Mukkasidan xotinbozlikka urdi o'zini. Koshki qo'lidan biror nima kelsa. Men uning xotini bo'la turib, uning bu borada qay darajada ekanligini bilaman-ku. Yalab yulqashdan nariga o'tmaydi. Axir mening ham ona bo'lgim, farzand ko'rgim keladi." Shunday deya Anjela kulib yubordi. So'ng o'zini kulgidan bazor to'xtatib, "qanday qilib xotinbozlikni eplaydi, hayronman", deb qo'shimcha qildi. "Unda nega rashk qilyapsiz?" deya so'radi hayron bo'lib Rustam. "Meni qadrimni yerga urgani uchun. To'xtang, shu yerda bu mavzuga nuqta qo'yib, yana bitta-bitta otaylik", dedi Anjela Rustamga qarab jilmayar ekan. Rustam bu safar aroqni qadaqlarga Anjela qo'yishiga yo'l qo'ymadi. Idishlarni o'zi to'latdi. Navbatdagi qadaqdan so'ng Anjelaning ko'zi suzilib qoldi. Shunday bo'lsa-da, u so'zidan adashmayotgan edi. "Rustamchik, sizga qanaqa ayollar ko'proq yoqadi?" deya so'radi u. Rustam turli davralarda bo'lgan, qayerda nima deb gapirish hadisini olgandi. "Albatta sizga o'xshaydigani. Ya'ni ko'zi moviy, sochi timqora, oppoq yuzli, torshim va ko'ylak kiyadigani", deya javob qildi. "Kompliment uchun tashakkur", deb Anjela o'rindan turdi-da, stolni aylanib o'tib, hech tortinib o'tirmasdan Rustamning labidan o'pdi. "Siz aynan meni ta'rifladingiz." Bu paytda uning eri Semyon ularni qo'shni zalda kuzatib o'tirardi. U xotinining qilig'ini ko'rib g'ijindi va asabiylashganidan oldidagi viskini bir ko'tarishda ichib yuborib, og'zini yengi bilan artdi. So'ng aroq shishasiga termilib qoldi. Peshonasi tirishib, shishadagi yorliqni o'qib o'zini ovutmoqchi bo'ldi. O'qidi-yu, biroq miyasiga hech nima kirmadi. Shundan so'ng u alam bilan shishani stol ustiga to'q etkazib urib o'rindan turdi-da, ikkinchi eshik orqali tashqariga chiqib ketdi. Rustam upshish shunchaki bo'lmaganini, unga ozgina ehtiros ham aralashganini sezgan va bu ayolga nisbatan o'zida ham qiziqish paydo bo'lgandi. Biroq sir boy bermadi. Qanday o'tirgan bo'lsa, shu holicha o'tiraverdi. "Zerikdim", dedi Anjela. "Hamma narsadan bezdim. Uzoqlarga ketgim kelyapti. Ko'zimni yummoqchiman, voz kechmoqchiman baridan." "Ba'zida odam shunday qilgisi kelib qoladi.
Menimcha bu o'tkinchi hoya xavas. Agar xohlagan narsasini o'sha paytning o'zidayoq bajarmasa, keyin bu narsa o'z-o'zidan qolib ketadi. Yo'q, men qolib ketishini istamayman. Uzoq Afrika bo'lsa ham mayli. Semyondan nariroq yursam bo'lgani dedi, ko'ziga yosh olgan Anshela. Rustam atrofiga qaradi. Begona ko'zlar ularni kuzatmayotganiga amin bo'lgach, sekin o'rindan turdi-da, Anshelaning yoniga borib, uning qo'lidan ushlab o'rindan turg'izdi. Biz bu yerga qayg'ularni esga olish uchun kelganimiz yo'q dedi unga jilmayib qarab. Ketdik. Yaxshi, birorta boqqa borib sayr qilamiz. Taklif Anjelaga ma'qul tushganidan indamay Rustam yergashdi. Tashqariga chiqqanlaridan keyin 50 metrlar chamasinarda sportchilarga o'xshab kiyinib olgan bir yigit ularni kuzatib turgani Rustamning e'tiborini tortdi. Biroq parvo qilmadi. O'yladiki, Semyon mening tan soqchilarimga ishonmay qo'shimcha odam yollagan deb. Rustam o'tirgan mashina yo'lga tushganidan keyin haligi yigitning ham mashinasi tomon shoshib qolishi uning gumonini yana bir marta tasdiqladi. Mashina katta tezlikda Pushkin bog'i tomonga yelib ketdi. Anjela Rustamning qo'lini quchoqlab olgan, har zamon ko'ziga ehtirosli qarash qilib qo'yardi. Ular talay muddat bog'ni aylanishdi. Rustam Juonga Amerika haqida gapirib berdi, ammo qizlar haqida biron og'iz ham so'z aytmadi. Anjela esa Rustamning aynan qizlar bilan munosabati ko'proq qiziqtirardi. Shu yoshgacha bironta ayol bilan ham yurmaganmisiz deya so'radi oxiri uning o'zi chidolmasdan gap mavzusini shu tomonga burib. Chunki bu masalada men juda ham nochorman. Ishlarim shunchalik ko'pki, qizlar bilan yurish bu yoqda tursin, hatto bu haqda o'ylashga ham fursatim yetmagan. Mana birinchi bor aylanib yuribman. Shunda ham azbaroy o'rtog'imning xotini bo'lganingiz uchun. Rustam, meni xafa bo'lmasin desangiz, kimning xotini ekanligimni eslatmang, iltimos. Dedi Anjela Rustamning qo'lini qo'yib yuborib. Men sizning dilingizni og'ritib qo'ymoqchi emasdim. Qayerda tug'ilganim, kimning farzandi ekanligimni bilmasam-da o'zimni musulmon hisoblayman. Musulmonlarda oila juda muqaddas hisoblanadi. Shuning uchun sizning oilangizni o'zimga yaqin olib, uning buzilmasligiga harakat qilayotgan edim. Semyon ham, siz ham birga yashamaslikka qaror qilgan ekansizlar, qo'limdan hech narsa kelmaydi. Mening esa ikkalovingiz bilan ham do'stligim abadiy bo'ladi dedi Rustam Anjelaga jiddiy qarab. Rahmat Rustamchik. Men sizdan aynan shuni kutgan edim. Yana bir marta takrorlayman. Siz haqiqiy olijanob erkaksiz, to'g'rog'i yigitsiz. Erkak bo'lishingizga ahvol shu tariqa ketaversa, ko'p borga o'xshaydi. Anjelaning so'nggi gapidan keyin har ikkisi ham qah-qah otib kulib yubordi. Qarangki, so'zni ham shunchalik ustalik bilan aytasizki, osonlik bilan o'zingizga tegishli bo'lgan gapdan chiqib ketasiz dedi Anjela kulgidan to'xtaganidan keyin. Nimani nazarda tutyapsiz dedi Rustam. Ayollar bilan bog'liq gapni chala qoldirib, boshqa tomonga o'tib ketdingiz-ku? Men avval o'zimning qaysi millatga taalluqli ekanligimni aniqlayman. Shundan keyin o'sha millat vakilasiga uylanaman. Mabodo millatingiz lo'li bo'lib chiqsa-chi? Deya so'radi Anjela. Bu gap kutilmaganda uning og'zidan chiqib ketdi. Gapirib bo'lganidan keyin shunday savol bergani uchun o'zini o'zi ichida qo'ydi. Shunday bo'lgan taqdirda ham dedi Rustam biroz so'lish olib va Anjelaga qo'lini uzatdi. Xayrlashish uchun uzatilgan qo'l havoda biroz muallaq qoldi. Anjela Rustamdan buni kutmagan edi. Shu boiski dovdiradi. Keyin noiloj qo'lini Rustamning kaftiga qo'ydi. Rustam jentlmenlarga xos harakat bilan uning qo'lini o'pdi-da, "Meni ma'zur tutasiz. Zarur ishlarim bor edi. Hali siz bilan ko'p ko'rishamiz, gaplashamiz" deb tez-tez qadamlar tashlab juvondan uzoqlashdi. Anjela uning orqasidan qarab qolarkan, "Bir kuni albatta men bilan bitimsizsan, boyvachcha" deya xayolidan o'tkazdi. Rustam mashinaga o'tirgach, haydovchiga odamlar ko'proq joyga olib borishini aytdi. Haydovchi biroz o'ylanib turgach, "Xo'jayin, men Moskvani yaxshi bilmayman. Balki bironta odamdan so'rarmiz" dedi oyna orqali orqa o'rindiqda o'tirgan Rustamga. "Unda haydayver. O'zim qayerda to'xtash kerakligini aytaman" dedi Rustam. Qop-qora so'nggi rusumdagi Mercedes joyidan yengilgina qo'zg'aldi-da darrov tezlashdi. Rustam mashina derazasidan ko'chani tomosha qilib borar ekan, bitta joydan katta-katta sumka ko'tarib chiqayotgan odamlarni ko'rib qoldi va haydovchiga shu yerda to'xtashni buyurdi. Mashinadan tushib, o'sha odamlar chiqib kelayotgan joyga kirdi. Rustam bu yer bozor ekanligini darrov angladi va rastalar oralig'idan asta-sekin yura boshladi. Sotuvchilar o'zlarining mollarini rus tilida maqtashardi. Ularning gapini tushunmagan Rustam jilmayib qo'yardi. U rasta oxiriga yetay deganda birdan gul bozori boshlanib qoldi. Gullar Rustamning joni dili edi. Shu boisdan ham uyining atrofiga dunyoning turli burchaklaridan keltirilgan gullardan ekkan, alohida kolleksiya qilgan edi. Qiziqishi uni gullarni sinchiklab kuzatishga majbur etdi.
U sarık kızıl aralaş açılgen lalanı koliga alıp, mehir bilen kuzeti etken de onun kulağıya karışıdan kelgen iki satı uçunun öz olarak yaplaşı etkenleri çalındı. Ularının yapları Rustam'a nihayette tanıştı. O gününü unutup satı uçlarına termilip kaldı. Sizler Rus mu sizler deyip soradı Rustam İngilizceler. Yiğitler İngiliz diline bilişmesekken. Rustam'ın yapıya düşünmezden Rusçalar bir narsara değişti. Şimdi onların yapını Rustam düşünmedi ve etrafı anayladı. Maksadı Branta İngiliz diliden bu haber adamını topşedi. Hocayının bezovtalanıp kalganını korgan iki tansakçı yugurup geldi. Rustam onlarca İngilizceni biledigen adam tapıp gelişlerini buyurdu. Tansakçılardan biri tez de artıya burulup yürüp gitti. İkincisi ise Rustam'ın yanında kaldı. Satuvçular juda başan kiyingen chet ellikning qilig'idan ajablanib, unga hayron bo'lib qarab turishardi. "Ochil," dedi satuvchilardan biri sheriga. "Menimcha bu ja katta boyvachaga o'xshaydi. Ko'p gul oladigan cho'ti bor-ku. Menimcha buning Moskvada qarindosh-barindoshi o'lgan. Shunga chambarak yasatish niyati bo'lsa kerak," dedi sheriga Rustamdan ko'zini uzmay. "Gullarning narxini 5-6 baravar ko'p aytamiz. Şu bahanada keçevge, anı o ayımçilerge ketken haracat çıkıp getedi," dedi dastlap gap başlakana. "Şuna kalarının tez tez karındaş uruğu ölüp dursa bizge yakşı bolar," dedi açıl isimli yigit. Rustam dilige yakın day gaplarını eşitiyatkeneden hursan bolar. Güllerini koruş bahanası da kulağını din kılıp satıvçilerinin sözlerini köprak eşitişge aşkardı. Rus dilini bilmegeniyem yakşı boldı. Bozorning narxını bilmeydi. Bahanada bizler soqqa qilib olamiz," dedi sotuvchilarning novcharog'i. Bu paytda tansoqchi bir odamni yetaklab kelib qoldi. Rustam u odam bilan qo'l berib so'rashdi-da, ozgina yordam kerak bo'lib qolganligini aytdi. Tansoqchi bilan birga kelgan ko'zoynakli odam, "Jonim bilan yordam beraman," dedi. "Unda sizdan iltimos, mana bu," dedi Rustam qo'li bilan sotuvchilarga ko'rsatib. "Mana bu yigitlarning qaysi millatdan ekanligini so'rab bering." Kuzaynakli adam Açıl bilen onun şerigiden kayırdan kilişkenini soradı. Açıl cevap bergeniden keyin hamrohiga xavotir bilen karab. "İşçi adak okşaydım değil mi? Çet ellik nege bizning kayırdan kelganimiz bilen kızıqıp kaldı," dedi. "Bilmeyim ben," diye yelkesini kıstı navşarak yigit. "Demek milletlerin Özbek şunday mı?" diye soradı Rustam. Onun yapını tercüman Rus diliye okurup yigitlerge aitti. İkkala satuvchi ham baravariga boshini qimirlatib tasdiq ishorasini qildi. "Mening ismim Rustam. Bu ism sizlarga hech narsani anglatmaydimi?" deya so'radi Rustam. "Oddiy ism. Bizning yurtda bunaqa ismli odamlar tiqilib yotibdi," dedi ochil. Bu gapni eshitgan Rustamni hayajon bosdi. Ko'zida yosh paydo bo'ldi. "Demak, Rustam degan ism sizlarda ko'p," dedi u quloqlariga ishonmay. "Siz gul olmaysizmi?" deya so'radi Rustamdan novcha yigit. "Bizga sizning ismingizdan ko'ra ko'proq gullarni sotish muhimroq." U gapirib bo'lganidan keyin Rustam ko'zoynakli yigitga qaradi. Tarjimonning qiyofasida sotuvchilardan xafa bo'lganlik alomatlari paydo bo'lgan edi. Bu yigitlarning hozir vaqti juda ziq ekan. Ertaroq mollarini sotib yurtlariga ketishi zarurmish," deya Rustamga yigitlarning gapini boshqacha tarjima qildi tarjimon. Keyin esa, "Mehmonga ham shunaqa gap aytadimi?" dedi yigitlarga o'zining ranjiganini oshkor qilib. "Bu hozir qanday kelgan bo'lsa, shunda yana iziga qaytib ketadi. Biz bo'lsak orqasidan termilib qolaveramiz. Gap sotgandan ko'ra 5-6 gul sotib olsa shunisi bizga yaxshi. Bu shaharga u mehmon bo'lsa, biz ham mehmonmiz. Xo'sh, shunga nima qildi?" dedi ochil ko'zoynakli yigitga ola qarab. Rustam ularning so'zlariga tushunmay, bir unisiga, bir bunisiga qarab turardi. Tarjimon xijolatdan chiqish uchun Rustamga qaradi-da, "Bular juda uzoqda yashashar ekan. Shuni menga aytdi," dedi. "Gullar, gullarni men sotib olaman. Mana bu, mana pula," dedi Rustam tansoqchi ko'tarib turgan charm sumkaning ichidan bir dasta 100 talik dollar chiqarib, ochilning qo'liga tutqazdi. Ochilning hayratdan ko'zi olayib ketdi. U bunaqa bo'ladi deb umuman o'ylamagan edi. "Sizlar men bilan restoranda tamaddi qilinglar, iltimos. Ketishga shoshilmanglar, sizlardan so'raydigan gaplarim bor," dedi Rustam yigitlarining yuzlarida xursandchilik paydo bo'lganini ko'rgach. "Bu bachchag'ar," dedi novcha o'zbekchalab ochilga, "bizni chuv tushirib ketsa nima qilamiz?" "Bozor tashqarisidagi yo'lning narigi betidagi restoranga boramiz. U yerning oshpazlari o'zimizdan," dedi xaridorning taklifini rad etsa, u aynib qolib pulini qaytarib olishidan qo'rqqan ochil. Anjela kayfiyati tushgan holda uyiga qaytib keldi. Uni noqulay ahvolga tushirgan erini bir yanib olmoqchi edi. Vaqtiga qarshi u ham yo'q ekan.
U o'zining xonasiga chiqdi-da, kiyimlarini ayovsiz yechib otib, yumshoqqina karavotga o'zini tashladi. Biroz ko'zini yumib yotdi. Asablari tinchlanmadi. Qaytanga xayoliga xo'rlangani kelaverib, battar jig'ib irani chiqdi. So'ng o'rnidan turdi-da, shkafdan konyak olib, uni qadaqga to'ldirib quydi-yu, bir ko'tarishda ichib yubordi. U ichgan Napoleon konyagi birdaniga ta'sir qila qolmadi. İçi bir küydü xolos. U qadaqni yana bir marotaba to'ldirdi. Har tugul bunisi uning boshini darrov aylantirdi. Tag'in karavotga cho'zildi va chuqur nafas olib, "Ah, Rustam, Rustam," deya o'ziga o'zi gapirdi. "Sen faqat boy emassan, maftunkorsan ham. Sen uchun odam hamma narsadan voz kechishi mumkin. Lekin sen meni yerga urding. Buning uchun men seni kechira olmasligim mumkin. Ah, kamsitilish qanchalik og'ir bo'tadi odamga." U sekin oppoq, silliq badanini siladi. Qanchalik yomon ko'rib ketgan bo'lmasin, yonida Rustam paydo bo'lib qolishini istadi. So'ng uning muhabbatga bo'lgan xohishi o'rnidan turg'azib yubordi. Anjela baland bo'yli tosh oyna ro'parasiga keldi va o'zining qaddi-qomatini tomosha qildi. O'ziga o'zi oshiq bo'lganidan sekin oynaga yaqin borib, aksini o'pdi. Mana shu qaddi-qomatimni bir marta ko'rgan Simeon darrov o'ziniki qilib olgan edi. Ungacha bo'lganlar esa menga egalik qilishga kuchlari yetmagandi, deya xayolidan o'tkazdi u. Va birdan xayoliga shaharning qoq markazidagi hech kim, hatto Simeon ham bilmaydigan uyi esiga tushib qoldi. Hamda yuzi yorishib, toshoynadagi o'z aksining burniga astagin urib qo'ydi-da, "Bizda imkoniyatlar juda ham ko'p," deya pichirladi. Uning ruhi biroz tetiklangach, qaytadan karavatiga cho'zildi-da, ko'zini yumdi. Biroz o'tgandan keyin uxlab qoldi. Oradan 2 soat o'tgach eshik taqiladi. Mast uyqudagi Anjela eshitmadi. Eshikning 2-3 marta chertilishiga ichkaridan javob bo'lavermagach, u qiya ochildi. Ostonada paydo bo'lgan xizmatchi yigit uy malikasining qip yalang'och uxlab yotganini ko'rdi-yu, joyida sehrlanganday qotib qoldi. Bolishda sochilib yotgan qop-qora sochlar, oppoq badan uni o'z jodisiga tortganida. U bunday manzarani qandaydir kartinada ko'rgandi. Rassom ayolning uxlab yotganligini shunchalik ustalik bilan chizgandiki, uni ko'rgan odam joyidan ancha vaqt qimirlanmay qolardi. Hozirgi holat esa qog'ozga chizilmagan. Uni ko'rgan erkak qanday qilib chidab tursin? "Qayoqqa yo'qolib qolding, Vasya?" degan ovoz pastdan eshitildi-yu, yigit xuddi uyqudan uyg'onganday cho'chib tushdi hamda teskari o'girilib, "Xonim," dedi yumshoq ovozda. Anjela istar-istamay ko'zini ochdi va qanday holatda yotganidan bexabar, "Nima deysan?" dedi. "Pastda sizni eringiz kutayotgandi," dedi yigit dovdiragan kuyi. "Hozir boraman," deb Anjela endi o'rnidan turmoqchi bo'lib boshini ko'tardi-yu, o'zining qanday ahvolda yotganini sezib qolib, xizmatkorning beruxsat kirganiga jahli chiqib ketdi-da, "Nega kirding bu yerga?" deb baqirdi. "Malikam, men kirmoqchi emasdim. Eshikni ko'p taqillatdim, uyg'onmadingiz. Eringiz esa asabiylashayotgandi." "Yo'qol!" deya baqirdi Anjela. Xizmatkor yugurganicha xonadan chiqib ketdi. Anjela erinchoqlik bilan ko'zini ishqaladi-da, o'rindan turib xalatini kiyib eshik tomonga yurdi. Divanda bir nuqtaga tikilib, sigareta chekib o'tirgan Simeon xotinining yoniga kelganini sezmay qoldi. Anjela erining yuzidan o'pib qo'yarkan, "Salom jonim," dedi. Simeon unga qarab yasama jilmayish qildi. "Ishlaring zo'r bo'lib ketganga o'xshaydi," deb u Anjelaning belidan qushdi. Anjela ham uning yoniga o'tirdi va erining qo'lidagi sigaretani olib, o'zi 3 marta tortdi-da, keyin kuldonga qo'yib, "Men juda qiynalib ketdim," deb erining yelkasiga qo'lini qo'ydi. "Ish ham o'ylaganimizda emas. Rustam ko'proq ikkalamizni yarashtirib qo'yish to'g'risida qayg'uryapti." "Jonam," dedi Simeon xotinining yuzidan o'pib qo'yib, "hech bir ish birdaniga hal bo'lib qolmaydi. Shuning uchun hech ham qayg'urma. Eng asosiysi, sen birinchi qadamni qo'yding. Endi ortga qaytish yo'q. Boshqa hamma ishlarni yig'ishtirib qo'yib, faqat Rustam bilan shug'ullanishimiz kerak." "Tushunaman," dedi Anjela boshini qimirlatib. "Senga osonmasligini ham bilaman. Shuning uchun ham sen uchun har qanday qurbonlikka tayyorman." Juvonning bunday gapidan so'ng Simeon uni mahkam quchoqlab, labidan bosa oldi va "O'zimning mehribonim," deya erkaladi-da, xizmatkorni chaqirib, shampan vinosi olib kelishni buyurdi. Rustam stol ustini to'ldirib tashladi.
to'rt xil ovqat, gazak, salqin ichimliklar va konyak aroqlar ikkita savdogarni shoshirib qo'ydi. Illo restoranda ovqatlanish cho'ntak isitmasini oshirib borishini bilgan hamyurtlar doim ijaraga olingan uyda ovqatlanishardi. Buning ustiga tansoqchilar ichimliklarni ularning qadahlariga quyib berishlari har ikkovining hayratini battar oshirdi. Ular xizmatning bunaqa turini kinolarda ko'p ko'rishgan edi. Biroq aynan o'zlariga shunday iltifot ko'rsatishlarini hech ham kutishmagandi. Rustam gapni nimadan boshlashni bilmas, o'zining ham ro'parasida o'tirgan ikki yigitga millatdosh ekanligini qanday aytish chorasini topolmasdi. Nima desin? To'g'ridan-to'g'ri men ham o'zbekman, men ham O'zbekiston degan diyorda tug'ilganman desinmi? Ishonchsizroq chiqib qolmaydimi? Mana bu yigitlar qanday qabul qiladi? Bizning millatda Amerikaga borib sanqib yuradiganlar yo'q demaydimi? Bu savollar uning boshida g'ujg'on o'ynar, 2-3 marta so'zlashga uringan tilini bog'lab qo'ygandi. U ro'paradagilariga odatiy jilmayib qo'yar, nazarida bu jilmayishi har doimgiday samimiy chiqmayotganga o'xshar edi. Bundan u battar noqulay ahvolga tushardi. Savdogar yigitlar stol ustidagi to'kin sochillikdan hayratga tushsa-da, taomga o'zlari avval qo'l uzatishdan tiyilib turishdi. Oraga biroz sukunat cho'mganida, qishloqqa borganimda rosa maqtanadigan bo'ldim-da, dedi ochil sheriyiga sekingina. Ularning shivirlashlaridan tansoqchilar bezovtalanishib tarjimonga qarashdi. Yigitlar, sizlardan bitta iltimos, bunaqa joylarda boshqalar tushunmaydigan tilda gaplashmanglar, dedi tarjimon ochil bilan uning sheriyiga. Rustam tarjimondan nima gapligini so'raganida, u yigitlarni ovqatga undaganligini aytdi. Milliarder tarjimonga kulib unga, iltimos, mening gaplarimni tez-tez ularga tarjima qilib turing. Ularning og'zidan chiqqan narsa menga, dedi. Tarjimon xo'p degandek boshini qimirlatdi. Shundan so'ng Rustam, men ham o'zbekka o'xshaymanmi? Deya so'radi ochildan. O'zbekka? Dedi ochil hayratini yashira olmay Rustamga tikilib. Ha, o'zbekka. Mening ismim sizlarning millatingizda ko'p ekan. Sizlarning ona tillaring menga juda tanish tuyulyapti. Shunga so'rayapman, dedi Rustam. Bunaqa ism tojiklarda ham bor, qirg'izlarda, qozoqlarda, hatto tatarlarda ham tiqilib yotibdi, dedi ochilning yonida o'tirgan hamrohi. Tarjimondan bu gaplarni eshitgan Rustamning kapalagi uchdi. Nahotki bular mening millatdoshim bo'lmasa degan xavotirga tushdi. Men, deb u tarjimonga qaradi. Yoshligimda yo'qolib qolganman. Keyin Amerikaga borib, "Ey", dedi ochilning yonida o'tirgan yigit hayajonlanib. "Rustam, tog'amning biz qatori o'g'li bor edi. Ismi Rustam. Mol boqqani akalariga qo'shilib chiqqanida ikkita odam mashinasiga o'tkazib o'g'irlab ketgan. Uni olib ketishayotganini ikkita bola ko'rib qolgan. Keyin tog'amlar o'g'lini rosa qidirishdi, lekin hech qayerdan topisholmadi. O'g'irlaganlarni militsiya ushlabdi, ammo bola yo'g'imish." Rustam chidolmay o'rindan sakrab turib ketdi-da, yigitni quchoqlab oldi va baralla yig'lab yubordi. O'tirganlarning hammasi taajjubda. Rustamning quchog'idagi yigit esa noqulay ahvolda edi. "Otingiz nima, birodar?" dedi nihoyat biroz o'ziga kelgan Rustam yigitni quchog'idan bo'shatib, ko'z yoshini artar ekan. "Fozil," dedi yigitning ko'ngli ham allanechuk bo'lib. "Fozil, men o'sha bolaman. Meni aynan mol boqib yurganimda o'g'irlab ketishgan, tushundingizmi? O'g'irlab ketishgan. Mening ota-onam hozir tirikmi?" shunday deya Rustam yuragini ushladi. Tansoqchilar Rustamning ikki yonidan mahkam tutishdi-da, joyiga o'tirishga ko'maklashdi. Ulardan bittasi ichki cho'ntagini kavlab, validol oldi-da, xo'jayiniga berdi. Dori ta'siridan biroz o'ziga kelgan Rustam yana hamyurtlariga tabassum bilan boqib, oldidagi shampan vinosini oldi. "Olinglar," dedi u hayajoni hamon tarqamaganidan qaltirab. "Bugungi kun uchun ichamiz." Hamma unga qo'shildi. Qadahlardagi vino tugaganidan keyin Rustam tan soqchilar xizmatidan voz kechib, ularga eshik yonida kutib turishlarini aytdi-da, stol ustidagi aroqni ochib, o'zi hammaga quyib chiqdi. "Bugun," dedi u quvonchdan ko'zi porlab, "men hammaga xizmat qilaman. Bugungi kun hamma kunlardan ustun, hatto har qanday bayramdan ham." Ikki yigit o'zlariga millatdosh, hatto qarindosh chiqib qolgan amerikalik boyning gaplarini eshitishgach, biroz noqulay ahvolga tushishdi. Ammo yaxshigina choychaqa olish umidida Rustamning kiprik qoqqaniga ham e'tibor qilib turgan ko'zoynakli tarjimon qarsak chalib, "Bravo! Bravo!" deya baqirib yubordi.
Rustam yelib yugurib yurgan xizmatchi qizlardan birini yoniga chaqirib, unga restoran egasini chaqirib kelishni iltimos qildi. Qiz tezda boshliqni yetaklab keldi. Boshliqning ko'zi bezovta boqar, bironta xizmatchim ayib ish qilib qo'ydimi deya o'ylardi. U stol yoniga kelgach, Rustam uning belidan quchdi-da, "Do'stim, bugun sizning restoraningizda hamma tekin ovqatlansin. Mening hisobimdan" deya xitob qildi. Buni eshitgan restoran egasining yuzida tabassum paydo bo'ldi. U darrov yonida jilmayib turgan xizmatchi qizga restoranga kiraverishga "Bugun restoranimizda barcha ovqatlar va ichimliklar tekin" degan yorliq osib qo'yishni buyurdi. Va Rustam quyib bergan qadahni bir ko'tarishda ichib, gazagiga yengini hidladi hamda yana bittadan ichishni taklif qildi. İkinci qadah ham bo'shaganidan keyin Rustam restoran egasiga 100 ming dollarga chek yozib berdi. Tashqariga ilingan yorliqni tezda ko'pchilik ilg'igan shaklli tezda 150 kishiga mo'ljallangan joy xo'randalar bilan to'ldi. Hamma xursand, hammaning yuzida tabassum. O'shanday bayramona kayfiyatda restoranga ikkita alkash kirib keldi. Kelboq xizmatkor qizlardan birini yonlariga chaqirishib, tezda o'zlari uchun joy topib berishini buyurishdi. "Joy yo'q" dedi ularga qo'rs muomala qilgan xizmatkor qiz. "Shuncha odamga joy topilganda bizga yo'qmi?" dedi alkashlardan biri alamzadalanib. "Bu yer sizlar kiradigan joy emas. Tezda tuyoqlaringni shiqilatib qolmasalaring, men qorovullarni chaqiraman" dedi ularga g'ijinib qarab turgan qiz. "Unda biz xov ana u joyga o'tiramiz" dedi alkashlarning novchirog'i va kiyimi sherigininkiga nisbatan picha tozarog'i hamda ulfatini aynan Rustam o'tirgan joyga yetakladi. "U yoqqa mumkin emas sizlarga" deb ofitsiantga qancha aytmasin, ular quloq ham solishmadi. To'g'ri Rustamning yoniga borib, aynan unga "Tekin ekan deb o'tiraverasanlarmi? Qani, o'rinlaringdan bir turib yuboringlarchi" dedi. Rustam ajablanib tarjimonga qaradi. Tarjimon unga nima deyishini bilmay turganida ochil, "Yo'qol bu yerdan ikki o'ngam" deya do'qurdi alkashlarga. "O'zlaring maishat qilib o'tiribsizlar, tekin deb. Nega bizga xo'jayinlik qilasanlar? Undan ko'ra joyini bo'shatib qo'ylaring" deya qichqirdi yana o'sha novcha piyalisi. "Qayoqdandir bu yerga kelib xo'jayinlik qilasan?" Rustam shunday kunni uvol qilgisi kelmagani uchun tan soqchilarni chaqirishga majbur bo'ldi. Ular tezda ikkala alkashning surobini to'g'irlashib, tashqariga chiqarib tashlashdi. Oraga tushgan noqulaylik uchun Rustam hamyurtlaridan uzr so'rab, bazmni davom etkazishini aytdi. Shu kuni u haddan ziyod 5 qadah aroq ichdi. U odatda ko'pi bilan 1 qadah aroqqa qanoat qilar edi. Ochil va uning sherigi Fozil esa tinimsiz ichib turishganlaridan mast bo'lib qolishdi. Biroq ko'zoynakli tarjimon 1-2 qadahdan keyin ichishni bas qilib qo'ygandi. Uning xayolida Rustamdan unishi kerak bo'lgan pul g'ujg'on bo'lib aylanishni to'xtamasdi va u bazm nihoyalanganidan keyin maqsadiga yetdi. Rustamning imosi bilan tan soqchilardan biri yon cho'ntagidan ikkita 100 kupyuralik dollar chiqarib berdi. Rustam hamyurtlarini mashinaga o'tkazib, yotog'iga olib borib qo'ygach, mehmonxonaga qaytib keldi. Uning kayfiyati shu qadar chog' ediki, mehmonxonada qoldirilgan kiyimlari titilganiga e'tibor ham bermadi. Kelasola kostyumini yechib, shkaf ichiga ilib qo'ydi-da, o'zini divanga tashladi. "Ertagayoq O'zbekistonga uchaman. Ota-onamni topaman. Qanchalik sog'inib ketganman men ularni. Akalarim bor edi. Bittagina singlimni ham eslayman. Ularning bari ulg'ayib ketishgan bo'lsa kerak. Ajabmaski, oila ham qurishgan bo'lsa. Meni qanday qabul qilisharkan" degan xayollarga berilgan mahal telefon asabiy sayrab qoldi. Shunday paytda ham odamni bezovta qilishadi-ya deya xayolidan o'tkazgan Rustam go'shakni ko'tardi. "Alo, Rustamchik" degan Anjelaning ovozi keldi go'shakdan. "Anjela, kutmagan edim" dedi Rustamning birdan yuzi yorishib. "Ana shunaqa, men kutilmagan paytda bezovta qilaman, Rustamchik. Men hozir boshqa joyda, o'zimning kvartiramdaman" dedi Anjela. "O'zingizning kvartirangiz ham bormi?" dedi Rustam hayron bo'lib. "Men hamma narsa Simyon ikkovlaringizniki bo'lsa kerak deb o'ylagandim." "Yo'q, mening qizlik davrimda qolgan uyim bor. Uni Simyonning koshonasiga hech qachon almashmayman. Hozir yolg'iz o'zim o'tiribman. Iltimos, keling, sizga aytadigan bir dunyo gaplarim bor" dedi Anjela o'ksik ovozda. "Menda ham sizga aytadigan xushxabarlar paydo bo'ldi. Sizni qanday topsam ekan degan xayolda edim, lekin sizning ovozingiz go'shakdan boshqacharoq chiqdi. Tinchlikmi?" "Umuman olganda tinchlik, birikta gaplar bor. Ularni kelganingizdan keyin gaplashamiz." "Yaxshi, manzilni ayting" deya Rustam qalam qog'oz oldi-da Anjela aytgan manzilni yozib oldi.
Keyin qaytadan kostyumini shkafdan oldi. Biroq bu safar ham boshqa kiyimlarga e'tibor bermadi. Anjela Semyonga aytmasdan o'zining kvartirasiga ketgandi. Ammo xotinida paydo bo'lgan o'zgarishni anglagan er tan soqchilariga Anjeladan ko'z uzmasliklarini buyurdi. Ular xo'jayinning xotini kirgan uy haqida Simonga ma'lumot berishgan, endi bu uyga yana kim kirishini kutishayotgan edi. Anjela o'zining kvartirasiga Rustam hali restorandaligidayoq kelgan va uning qo'l telefoniga qo'ng'iroq qilgandi. Ammo telefon o'chirilganligi bois Rustamning mehmonxonaga kelishini kutishga majbur bo'ldi. Telefondagi qisqa muddatli suhbat juvonni ruhlantirib yubordi va u go'shakni qo'yganidan keyin sevgan qo'shig'ini xirgoyi qilib tosh oyna qarshisiga bordi-da o'ziga abdon aro bera boshladi. Chiroyli qilib bo'yanib olgach, sochlarini orqasiga yoyib tashladi. So'ngra kiyim tanlashga o'tdi. Ikkita ko'ylakni kiyib ko'rdi, bo'lmadi. Ko'kragi unchalik ochiq emas ekan. U bo'liq ko'krakning momiqqina qirg'og'i ko'rinib turishi erkaklarning jonini sug'urib olishini yaxshi bilardi. Simyon ham aynan Anjela shunaqa ko'ylak kiyganida unga oshiq va beqaror bo'lgandi. O'zining ko'rinishidan ko'ngli to'liq xotirjam topgach, yumshoq divanga o'tirganicha sigareta tutatdi. Anjela asli kashanda emas, faqat mana shunday hayajonli daqiqalarda ko'zi sigareta qidirib qolardi. Chamasi oradan yarim soatga yaqin vaqt o'tgani eshik qo'ng'irog'i chalindi. Anjela xursand bo'lganidan o'rindan sap tushib turib eshik tomonga yugurdi. Rustamni ko'rishi bilan esa bo'ynidan quchib, erkak labining bir chetidan o'pdi. Undan taralgan xushbo'y atir hididan mast bo'layozgan Rustam sarosimalanib qoldi. "Kiring," dedi Anjela uning qo'lidan ushlab ichkariga tortgan holda. O'zining holatini juvonga bildirmaslik maqsadida Rustam yana tabassumga zo'r berdi. Ilgari ham 4-5 marta bunday ahvolga tushgandi u. Ayniqsa uning mashhur aktrisa bilan tunni birga o'tkazgani hech yodidan chiqmaydi. Gollivud yulduzi xuddi Anjela kabi qo'ng'iroq qilib, "Tezda yetib kelmasang ahvolim chatoq" deb aldagandi. Borsa mutlaqo boshqacha manzara. Mehmonxonada chiroyli qilib stol bezatilgan, nim qizil chiroq yoqib qo'yilgan, xonadagi buyumlar, devorga osilgan turli rasmlar hammasi ehtiros uchun mo'ljallangan. O'shanda Rustam aktrisaning ko'nglidagi ishni qilib bergan edi. Shundan keyin esa undan qutulish uchun naq 1 yil va 1.5 million dollar sovurdi. Rustam mashinada kelayotib bu haqida o'ylagandi hamda Anjelani ko'rsatishi mumkin bo'lgan hamma kirdikorlarga o'zicha tayyorgarlik ko'rgandi. Ehtimol u meni maslahat uchun chaqirgandir. Axir uning eri bilan yaqinligimiz bor. Bu ikkalamiz oramizda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan ishqiy mojarolarga to'siq bo'lib turadi degan o'y ham o'tgandi uning xayolidan. Ammo Anjelaning Rustam bilan uchrashuvga alohida tayyorgarlik ko'rgani uni yanada sergaklantirdi. "Mana shu katalakdagi uy mening haqiqiy boshpanam hisoblanadi. Qalay, yoqdimi?" deya so'radi Anjela ular stol atrofiga o'tirganlaridan keyin oyog'ini sonigacha ochib qo'ygach. "Umuman olganda yomon emas, lekin sizday ayol uchun biroz torliq qiladi. Siz qasrlarga munosib xonimsiz," dedi Rustam. "Ta'rifingiz uchun katta rahmat. Rustam, bilasizmi, siz bilan xuddi begonalarday sizlashib gaplashish menga noqulaylik tug'diryapti. Keling, yaxshisi sellashamiz," dedi Anjela noz bilan gapirib. "Juda soz," dedi Rustam uning gapini ma'qullab. "Rahmat," deya Anjela o'rindan turdi-da Rustamning yoniga kelib, uning labidan sekingina ehtirosli qilib o'pib qo'ydi. "Bu quloq bizni yanada ham yaqinlashtirib qo'ydi," dedi unga Rustam. "Har tuyul menga ancha o'ng'aysiz. Seni boshqacha o'pish umuman mumkin emas. Bu yerda sen bilan men o'tiramiz. Boshqa hech kim yo'q, bo'lmaydi ham. Shunday ekan, ko'ngilga bemalol erk berishimiz mumkin. Albatta, buning uchun boshqa hamma narsani unutishimiz shart. Men senga boshqa narsani aytmoqchi edim," dedi Rustam gapni boshqa tomonga burishga urinib. "Qanaqa gap ekan?" deb Anjela yana joyidan qo'zg'aldi-da Rustamning tizzasiga o'tirib oldi va uzun barmoqlari bilan uning sochini silay boshladi. "Esingdami, xiyobonda sen menga balki sening avloding lo'lidir deganding. Afsuski, unday bo'lib chiqmadi. Mening ham o'zimni maqtasa arziydigan millatim bor ekan," dedi Rustam biroz Anjelani o'z xohishiga qo'yib. "Rustamchik, men senga unaqa demoqchi emasdim. Og'zimdan chiqib ketdi. Iltimos, shu qo'pol gapim uchun meni kechir. Men sendan xafa emasman. Qaytanga shu gaping yaqinlarimni topishimga yordam berdi. Rostdanmi?"
deb Anjela boyagidan sag'al uzoqroq Rustamning labiga labini bosib turdi. Endi ayt, qanaqa qarindoshlaringni topding? Garchi Anjela kulib turgan bo'lsa-da, Rustamning gapidan keyin ichidan bir narsa chirt etib uzilganday bo'ldi. Chunki u Semyonning ishini bitirish bahonasida Rustamga tegib olmoqchi, keyin u bilan Amerikaga ketmoqchi edi. Bozorda gul sotadigan ikki o'zbek yigiti bilan tanishdim. Ular aynan mening xotiramda saqlanib qolgan tilda gaplashar ekan. To'g'ri, men bu tilni mutlaqo esimdan chiqarib yuborganman. Ammo tilning ohangi yodimda. Ulardan bittasi hatto menga qarindosh chiqib qoldi. Ertagayoq men ular bilan birga O'zbekistonga ketaman. Tezroq yaqinlarimni ko'rsam deyman, dedi Rustam Anjela o'ta nazokat bilan yuzidan o'payotganiga ham e'tibor qilmay. Rustamning Anjelanikiga kirganligini eshitgan Semyon mamnun jilmaydi-da, ancha yildan beri qadrdoni bo'lgan Tarasga qo'ng'iroq qildi. U Moskva ostonasida turardi. 2 gektar yer olib, shu yerda chorvachilik qilar, topilayotgan 4-5 tangaga qanoat qilib yashardi. Uning bittagina yomon odati bor, ichishga suyagi yo'q edi. Aynan o'sha odati sabab xotini ketib qolgandi. Semyon u bilan kasalxonada bir palatada yotgan, o'sha kezlari tanishib, ko'p gaplari bir joydan chiqqanligi bois do'stlashgandi. Mana oradan 6 yildan mo'lroq vaqt o'tibdiki, Semyon unikiga kamida 2 oyda bir boradi. Faqat shu yerdagina u o'zini erkin his qiladi, charchog'i yoziladi. Qayoqlarga yo'qolib ketding? Dedi Taras Semyonning ovozini eshitganidan. So'rama, ishlarim boshimdan oshib ketdi. Ertaga sening yoningga bormoqchi edim. Bir mazza qilaylik. Bilasan-ku, sening kelishingni intizorlik bilan kutaman, dedi Taras do'stining kelishini eshitganidan keyin xursand bo'lib. Bu safar boshqacha bo'ladi. Xotining ketib qolganiga ancha bo'ldi. Har zamon erkakligingni eslab tursang yomon bo'lmasdi, dedi Semyon yayrab kulib. Sening bu yerga olib keladigan odating yo'q edi-ku? Yoki Anjela Branjaga ketib zerikib qoldingmi? Umuman shunday, qolgan gaplarni keyin gaplashamiz, dedi Semyon go'shakni xayrlashmasdan qo'ydi. Chunki Anjelaning nomini eshitib asab o'ynadi. Hozir u Rustamning qo'ynida ehtirosdan og'ozi bog'layapti. Qonuniy ish qilish bunchalik ham og'ir. Anjela harom bo'ldi. U bilan bir to'shakda yotish kerakmas, ishim bitaversin-chi, u yog'ini o'zim bilaman, deb xayolidan o'tkazdi-da, o'rindan turib tashqariga yo'naldi. Ochiq osmonga qaradi. Yulduzlar xira ko'rinardi, yuragi siqildi. Uyga qaytib kirdi, yana bo'lmadi. Shaharning o'rtasida sodir bo'layotgan voqealar xayoliga kelaverdi. Oxiri chidamadi. Yugurdaklardan birini chaqirib, doim o'zi silab siypashadigan Natashani olib kelishlarini buyurdi-da, yotog'i tomonga ketdi. 2 qadah qaynoq ichganida ko'nglidagi g'ubor biroz yozilganday bo'ldi. Xayoliga qo'lga kiritishi mumkin bo'lgan pullar keldi. Siqilgan yuragi endi xabr qilib ketdi. O'zicha dunyoning 5ta eng go'zal maskanida qasr qurishni, har qasrga bittadan qiz qo'yib, obdan rohatlanishni o'yladi. Va kutilayotgan lazzatli onlarni orzu qilishga shu darajada berilib ketdiki, Natasha kirib kelganini ham sezmay qoldi. Ko'zi ochiq holda uxlayotgan odamni birinchi marta ko'rishim, dedi Natasha eshik yonida turib. "Oho, mening jannatim, kel bu yoqqa", deb Semyon o'rnidan turdi. Ertalab soat 8:00 yaqin Anjela kelganida, hali Semyon uxlayotgandi. U yerga ijirg'anib qarargan Rustamni esladi. Uning harakatlari Anjelaning jonini sug'urib olishiga ozgina qolgandi. Ammo Semyon bilan Anjela shuncha yildan beri birga yashagan bo'lsa-da, hech qachon bunaqa lazzat ololmagan edi. U Semyonning yonginasiga keldi va o'zi yotadigan bolishda 3 dona sariq sochni ko'rib qoldi-da, "Bu hech qachon zerikib qolmaydi", deb xayolidan o'tkazdi. So'ng erini sekin turtdi. Semyon ko'zini ochgan edi. "Men keldim", dedi jilmayib. "Yaxshi", dedi Semyon ko'zini qilib. "Ancha bo'ldimi?" "Hozirgina. Tur, senga aytadigan muhim gapim bor", dedi Anjela. Semyon darrov sergaklanib o'rnidan turdi-da, "Nima gap?" deya so'radi. "Rustam kecha millatdoshlarini topdi." "Nima?" deb baqirib yubordi Semyon. "Qanaqa millatdoshlari?" "Kecha u bilan xiyobonga borganimizda balki millating lo'lidir deganimdan xafa bo'lib qolgandi. To'g'ri, bozorga boribdi. U yerda 2ta o'zbek yigiti bilan tanishibdi. Ularning gaplashish ohangi Rustamga tanish tuyulibdi." "To'xta,
O yerde Uzbek yigitleri nimiş kılışarken dedi Semyon. Hatiniga yep koyuydu karab. Anjela daim erining mana şu karışıdan korkadı. Uzice Semyon'nin hamma kudreti közüde deb oylaydı. Hazır ham vücuduga yengilgina titroq kirdi. Gül furuşlar eken. Isımları nima eken? Diye soradı tobora tutaqib ketayotgan Semyon. Bilmayman, aytmadı dedi. Eridagi o'zgarishni ko'rgan Anjela battar qo'rqib. O'zi ayol zotiga hech narsani ishonib bo'lmaydi, deb baqirib yuborgan Semyon karavatidan sakrab tushib, eshik tomonga endi qadam tashlaganida Anjela uni to'xtatib qoldi. Hamma ishni rasvo qilib, yana nima demoqchisan? Deb o'kirdi Semyon xotiniga. Hech qursa kalta ishtoningni kiyib olgin, dedi Anjela yuzini chetga burib. Tutab turgan Semyon ahvoliga bir qaradi-yu irjaydi. Parişan hatırlışının bundan battarı bulmaydı diye oylab, keçi keçesi uloqtirgan kalta iştahını kıtıra başladı. Baraka Topkur tez de tapılak olmadı. Bundan Semyon battar tutakıp gitti. Kıdırışsan amelinden şukalasan mı? Dib bakırdı hatınıge. Belki mallasoç istelikki alıp gitkendir, dedi Anjela kovağını salgınca urundan tırarken. Kanaka mallasoç, dib okuraydı Semyon. Sen bilen bırakı yotken mallasoçtı? Kayaktan aldığın bırakı yapma. Ana, mening yostig'im ustida yotibdi. Men sening Rustam bilan yotganingni yuzingga solayotganim yo'q-ku. Men bu ishni xohlamagandim, o'zing majburlading. Bo'pti, deya qo'lini siltadi Semyon. Ishtonimni topshib yubor. Zinadan uchkuday bo'lib pastga tushgan Semyon xizmatkor qizga tezda odamlarini aytib kelishni buyurdi. O'zi esa uyning u boshidan bu boshiga asabiy tarzda borib kela boshladi. U bunaqa bo'lishini umuman kutmagan edi. Rustamni osonlik bilan qo'lga tushirmoqchi edi. Biroq o'zi tushib qoldi. Anjelasdan ayrildi. Axir u xotinini yaxshi ko'radi. Ammo manfaat yo'lida uni qurbon qilsa-yu, natija mutlaqo teskari bo'lib chiqsa, bundan battar ko'rguli ham bo'lishi mumkinmi? Buncha imillaysizlar, baqirdi eshikdan kirib kelgan 5ta barzangida yigitga. Chaqirganimga qancha vaqt bo'ldi? Shifning kayfiyati ertalabdan buzuq ekanligini ko'rgan yigitlar bir-birlariga qarashdi. Hozir bozorga borasanlar-da, gul sotayotgan 2ta o'zbek balani olib kelasanlar. Qo'l tekkizmanglar, ular menga juda kerak. Garchi xorigan uyquga to'ymagan esa-da Rustamning kayfiyati a'lo edi. Shu boiski mehmonxonaga kelgach, qaytadan to'shakka yotmadi. Vaqtni o'tkazish uchun qog'ozlarni birma-bir titkilashga tushib ketdi. Shu payt unga Nyu-Yorkdan qo'ng'iroq bo'lib qoldi. Sizga xalaqit berganim uchun uzr, dedi ish boshqaruvchisi, lekin qo'ng'iroq qilmasdan chidab tura olmadim. Kunigacha 2 oy mobaynida turib qolgan mollarning hammasini sotdik. 10 million dollar hisobimizga tushdi. Azor bo'pti-ku, dedi quvonganidan Rustam. Biroq shuncha pul kelib tushgani ham tug'ilgan yurtiga borishdek quvonchdan ustun emasdi. Men borishim bilan sizga mukofot puli beraman. U go'shakni qo'yganidan keyin kaftlarini bir-biriga ishqilab, qog'ozlariga termildi. Boshiga hech narsa kirmadi. Soatiga qaradi. Soat millari 8 dan 15 daqiqa o'tayotganligini ko'rsatib turardi. Vaqt bo'lib qolibdi, deya xayolidan o'tkazib, qog'ozlarni yig'ishtirdi-da, tan soqchilaridan birini chaqirdi. Va unga aeroportga qo'ng'iroq qilib, O'zbekistonga 3ta chipta buyurtma berishini aytib, o'zi shkafni ochdi. Ochdi-yu, kiyimlariga tikilib qoldi. U endigina kostyum shimu ko'ylaklari titkilanganligini ko'rib turardi. Tezda shkafning tepadagi ko'zini ochib, chamadonini olib ko'rdi. Uning ham ochilib yopilgani shundoqqina ko'rinib turardi. Kim qilishi mumkin? Deya oyladı u. O'zimdan bo'lak bu xonaga hech kim kirmasa. Farrosh xotin ham faqatgina o'zimning borligimda keladi. Meni bu yerda taniydiganlar Semyon bilan Anshela. Ularning qo'lidan bunaqangi pastkashlik kelmasa kerak. To'xta, to'xta. Nega endi ular shu paytgacha inoq yashab kelib, men kelishim bilan ajrashish tadorigiga tushib qolishdi. Anshela eriga xiyonat qildi. Unga qo'shilib men ham qadrdonlashib qolgan odamning yuziga oyoq bosdim. Lekin men buni istamagandim-ku, Anjelaning o'zi yopishgan bo'lsa, bizning bunday ish qilishimizni Semyon bilmagan. Bilgan bo'lsa-chi? Bilganidan keyin bu yerga yigitlarini jo'natib, tekshirish o'tkazganmikin? Bo'ldi. Moskvada hech qanday ish qilmayman. Nyu-Yorkdagi ishlarim ham yetib ortadi. Ketishim kerak. Agar yurtimga borib, qarindoshlarimni topsam, o'sha yerda biron nima qilishim mumkin. Rustam o'zidan o'zi xafa bo'lgan ko'yi xonasidan tashqariga chiqdi va yigitlaridan chipta so'radi.
Hammasi joyida ekanligini bilgach, uning xonasidagi buyumlarni mashinaga ortishlarini buyurib, o'zi sekin-asta pastki qavatga qarab keta boshladi. Ularning orqasidan ikkita timqora Mercedes tushdi. Buni avval mashina boshqarib borayotgan tansoqchi sezib qoldi. Bu haqda Rustamga aytdi. Rustam orqasiga o'girilib qaradi-da, keyin haydovchiga tezlikni oshirishni buyurdi. Mashina tezlashgani bilan orqadagilarni ortda qoldirib keta olmadi. Svetoforlardan birida to'xtaganlarida esa orqadagi Mercedesning bittasi yondariga kelib to'xtadi. Va deraza oynasi avtomatik tarzda ochilib, ko'zoynakli yigit boshini chiqardi-da Rustamning tan soqchisiga: "Mashinani bizning orqamizdan hayda. Xo'jayiningni shefimiz kutib o'tiribdi", dedi. Haydovchi orqasiga o'girilib, xo'jayiniga nima qilay ma'nosida qaradi. "Uning aytganini qil", dedi Rustam. Yashil chiroq yonishi bilan mashinalar harakati keldi. Boshi qotib qolgan Rustam nima qilishini bilmay orqa o'rindiqqa suyanib ko'zini yumdi. U hamma narsani taqdirning izmiga qo'ygandi. Oradan 5 daqiqa o'tar-o'tmas qarama-qarshi tomondan kelayotgan oppoq Volga tikkasiga Rustam o'tirgan mashinaga kelib urildi. Ochil Fozilga nisbatan biroz oldinroq uyqudan uyg'ondi. Uning boshi juda qattiq og'rirdi. Bunday holga avval ham u ko'p bora tushganligi uchun o'rindan turib muzlatgichni ochdi. Qora kunga deb asrab qo'ygan aroq shishasining tubida bir piyola qolganini ko'rib, afti turlashdi. Harna yo'qdan ko'ra deya xayolidan o'tkazib, uni qultillatganicha piyolaga qo'ydi va bir ko'tarishda supqardi. Shundan keyin bosh og'rig'i picha kamayib, yuvinish xonasiga ketdi. U hali yuvinib ulgurmasidan orqasidan Fozil keldi. U avtini tirishtirib, ochilga qarab turdi-da, "Kecha toza uchib qolmiz-ku", dedi. Ochil og'zidan tish cho'tkasini olmay, deb javob qildi. "Boshim yorilay deyapti, bo'l tez, boshimni yuvaman", dedi Fozil, ochilning erinmasdan tishini yuvayotganidan ich qizib. "Kechagi boyvachcha kim ekan o'zi?" dedi ochil og'zini chayib bo'lganidan keyin. "Men qayoqdan bilay, gullarni hammasini sotib oldi, haqini berdi." "Pul qayerda?" deb so'radi ochil sochiqni qo'lga olib. "Bilmayman, kecha o'zing cho'ntagingga solgandingku", dedi unga baqirayib qaragan Fozil. "Esimda yo'q", deb ochil sherigini chetlab o'tdi-da yotoqxona tomonga yugurdi. Uning ortidan Fozil ham g'izirlab yetib bordi. Cho'ntagidan bir dasta dollarni chiqargan ochil o'shshaydi-da, "Kapalagim uchib ketay dedi-ya", dedi. Fozil yuvinishga chiqib ketdi. Ochil esa oshxonaga o'tib choy damladi, dasturxon yozdi. Muzlatgich bo'shab qolganini ko'rganidan keyin, "Hamma vaqt men narsa tashiyman. Bu bachchig'ar tuya qilishdan boshqaga yaramaydi", deb sherigini yanadi. "Kecha sen ana bu boyvachchaga tog'amning ismi Rustam edi, yoshligida o'g'irlab ketishgan dedingmi?" so'radi ochil og'ziga bir-birdan non solib. "Haqiqatan shundaymi? Men hech eshitmagan ekanman." "Be, qayoqda? Boyvachcha shuncha muruvvat ko'rsatganiga bir ko'nglini ko'tarib qo'yay dedim-da. Lekin haqiqatan ham yoshligimda bizdan 4-5 qishloq narida bola o'g'irlanganligini eshituvdim", dedi Fozil og'zidagi luqmasini erinchoqlik bilan chaynab. "Tog'amning o'g'lini mol boqib yurganida o'g'irlashgan dedim-ku. Shunday deb eshituvdim. Eshitganimni aytdim-da. Yur, o'sha yoqqa olib bor meni. Deb kelib qolsa nima qilamiz?" dedi bir zum chaynalishdan to'xtagan ochil. "Moskva katta shahar bo'lsa, bizni qayerdan ham topardi", dedi bamayli xotir Fozil. "Jinni, kecha uning mashinasida keldik-ku", dedi jahli chiqqan ochil. "Kelib qolsa yana ham yaxshi", dedi pinagini ham buzmagan Fozil. "Toshkentgacha bilet tekin bo'ladi. Xayrlat senga, ilgari ham xo'jayinni bog'lab tushirganding. Bunisi undan ham o'tib tushdi. Endi hamma senga o'xshagan emas. Agar men bo'lmaganimda qotgan noningni ham topib yeyolmasding. Lo'lining eshagini sug'arib pulini ol deyishgan. Bunday boylar hamma vaqt ham duch kelavermaydi. Vaqtida foydalanib qolmasang, burningga ikki qo'lingni tiqib qolaverasan oshna", dedi Fozil g'ururlanib. "Qaraginda ish qilib, asal deb zahar yutib qo'ymagin", dedi o'zining kamsitilganidan xafa bo'lgan ochil. "Choyingni ich, keyin men senga zo'r gap aytaman", dedi Fozil. Ammo u zo'r gapini aytishga ulgurmadi. Eshik asabiy taqqilab qoldi. Hamxonalar bir-biriga tikilishdi. "Kim bo'lishi mumkin?" dedi Fozil qo'rqib aralash. "Kim bo'lardi? Bor, eshikni och. Endi hammasiga javob berasan", dedi ochil. "Eshik temirdan-ku. Glazokdan sekin qarayman. Agar o'sha boyvachcha bo'lsa, uyda hech kim yo'qday jim o'tiraveramiz", dedi pichirlab Fozil va asta o'rindan turib, oyoq uchida yurib bordi-da eshikning ko'zidan mo'raladi.
eşik ortada yoshgina qiz bilan bo'la turardi. Ularni ko'rgach, biroz o'ziga kelgan Fozil sharaq shuruq qilib eshikning zulfunini tushirdi. Biroq eshikni ochishga ulgurmadi. Nargi tomondagilarning o'zlari ochib qo'ya qolishdi. Fozil ne ko'z bilan ko'rsinki, qiz bilan bola yo'qolib, ularning o'rinda barzangiday 3ta yigit turardi. Fozilning yuragi shuv etib ketdi. Sizlarga kim kerak? Deya so'radi u bazo'r tilaylanib. Albatta sen bilan sheringda, dedi ulardan biri irja. Nega? Dedi doldirab qolgan Fozil. Negaligini keyin bilasan, deb haligi barzangi Fozilni itarib uyga kirdi va uyning shuvog'i ko'chgan, lampochkasi qorayib ketganligini ko'rib, namuncha isqirtib yashaysizlar, dedi o'dag'aylab. Bu paytda Ochil ham oshxonada bu yoqqa bostirib kelgan barzangilarni ko'rib angrayib qolgandi. Sizlarga 3 daqiqa vaqt, tez kiyinib biz bilan ketishga shaylaninglar, dedi yana o'sha barzanga. Faqat uning gapirayotganligini ko'rgan Fozil uni uchalasining kattasi deb o'yladi. Qayoqqa boramiz, dedi u yig'lamoqdan beri bo'lib. Ezmalik qilma, borganda ko'rasan hammasini. Hozir bo'lsa, sening vaqting ketyapti. Ochil bilan Fozil apil-tapil kiyinishga tushib ketishdi. Xuddi o'sha daqiqada Ochilning kallasi ishlab qoldi. U oshxonadan narsalarini olish bahonasida cho'ntagidagi pullarni yashirib qo'ydi. Ular qora Jiguliga chiqishdi. Agar menga biror narsa bo'lsa, sen javob berasan, dedi Ochil o'zbekchalab Fozilning sonidan chimnib qo'yarkan. Xavotir olma, hammasi ko'ngildagidek bo'ladi. Menimcha bizni Rustamning oldiga olib borishadi. U yer o'chiravozingni, dedi oldingi o'rinda o'tirgan yigit. Yana men tushunmaydigan tilda gaplashsalaring, ikkovingni ham kallangni olaman. Bu gapni eshitganlaridan keyin ikkita savdogarning ham nafasi ichiga tushib ketdi. Rustamning odamlari ruscha gapirishmasdi. Bular boshqaga tegishligiga o'xshaydi deya xayolidan o'tkazdi Ochil. Yarim soatning ichida ular Semyonning uyiga yetib kelishdi. Bu paytda Semyon uyining oldidagi maysazorda golf o'ynayotgan ekan. U darvozadan kirib kelgan ikkala begona yigitni ko'rib iljaydi. Aziz mehmonlarni ham shunday olib keladimi, dedi u yigitlarga kinoya bilan. Ularni kaftimizda ko'tarib kelsak, kela hurmatini joyiga qo'ygan bo'lamiz, azizlarim. Ikki yigit Semyonning yoniga borganlaridan keyin boshlarini ekkancha to'xtadi. Isming nima, deya so'radi Semyon avval Ochildan. Ochil aytishi bilan Semyon rus tilidagi izohini so'radi. Yigit labi kezarib pichirlaguday bo'lib, "Otkroysa", dedi. Bu so'zni eshitib Semyon xandon otib kulib yubordi. Uning kulgisi uy ichida sigaret chekib o'tirgan Anjelaning ham quloqiga eshitildi va u o'rnidan turib tashqariga chiqdi. Eri uni ko'rgach, "Xonim, zo'r tomoshaga guvoh bo'lay desangiz, bu yoqqa keling", dedi. Anjela uning yoniga borib yigitlarga birma-bir qarab chiqdi. "Senda gapim bor", deb erining qo'lidan ushlab chetga suradi. Xotinining qilg'idan Semyonning jahli chiqqan bo'lsa-da, tishini tishiga bosdi. Alamini ichiga yutdi. U bunaqa paytlarda ishiga birovning aralashishini yomon ko'rardi. "Kecha Rustam tanishgan yigitlar shularmi?" dedi Anjela past ovozda. Semyon ortiga o'girilib, Ochil bilan Fozilga bir qarab qo'ydi da boshini qimirlatib tasdiq ishorasini qildi. "Hozir sen bularning ustidan kulmasdan izzat-ikrom ko'rsatishing kerak. Shunda Rustam o'zining yurtdoshlariga qilgan hurmatingni eshitib xursand bo'ladi va senga ishonchi yanada ham ortadi", dedi Anjela past ovozda. "Lekin senga uylanmaydi, to'g'rimi? Bu yog'ini menga qo'yib ber. Hamma ish ko'ngildagidek bo'ladi", dedi Anjela erining ko'ziga tikildi. Ikkala makkor nigoh to'qnashdi. Rustam yoniga ag'nab ketdi. Tan soqchilari esa sakrab mashinadan tushdi. Shu payt Volgadagilar ularga o'q uza boshladi. Bitta tan soqchi peshonasiga tekkan o'qdan quladi. Ikkinchisi esa mashina orqasiga o'tib yashirindi. Mashina avariyasidan hech joyib lat yemagan bo'lsa-da, Rustam karaxt ahvolda edi. U nima voqealar sodir bo'layotganligini idrok etolmasdi. Volgadan tushgan ikkita yigit Rustam o'tirgan mashinagacha yetib kelish olmadi. Ularni Mercedes'dagilar otib tashlashdi. Biroq shu ondayoq qayerdandir paydo bo'lgan mikroavtobusdan 10 dan ziyod yuziga niqob tutganlar birin-ketin sakrab tushdi, ko'z ochib yumguncha ikkala Mercedes'ni kunpoyakul qilib tashlashdi hamda Rustamni mashina ichidan sug'urib olib kelgan tomonlarga quyunday uchishdi. Shundan so'nggina mashina ortiga yashirinib olgan tansoqchi Edvard sekin boshini ko'tarib mikroavtobus ketgan tomonga qarab miyig'ida kulib qo'ydi va yonidan qo'l telefonini chiqarib shoshilmasdan raqam terdi-da, "Alo, Pavel,
Hammasi okey, dedi İngilizce telaffuzda. Xabarim bor. Ertaroq kelishgan joyimizga yetib kel, dedi go'shakning narigi tomonidan Edvard qo'ng'iroq qilgan odam. Bu gap Edvardni battar shodlantirib yubordi va u telefonini qayta joyiga solib, yugurganicha yo'l chetiga o'tdi. Xuddi o'sha mahal tepasidagi chiroqini aylantirib yoqqanicha militsiya mashinasi yetib keldi. Bu yog'ini endi o'zlaring tozalab olasanlar, deya xayolidan o'tkazdi Edvard militsionerlarga bir qarab qo'yib. Keyin yugurmasa da ildam qadamlar tashlab ko'p qonlarga guvoh bo'lgan joydan uzoqlashdi. Simeon Anjela bilan gaplashib bo'lganidan keyin bozordagi yigitlarga mehri iyib, miyig'ida kulib borayotganida yonidagi telefoni asabiy jiringladi. U telefon raqamiga nazar soldi-da quloqiga tutib, "Nima gap?" dedi. "Shef," dedi qo'ng'iroq qilgan odam. "Ahvolimiz chatoq. Bizga hujum qilishdi. Rustamni olib qochishdi." "Kim?" deya birdan baqirib yubordi Simeon. "Tinchlikmi?" deya so'radi Anjela erining bezovtalanib qolganini ko'rib. Mashinalar raqamini yozib qoldim, lekin bizga tanish bo'lganlarda bunaqangi raqamlar yo'q, degan ovoz keldi go'shakdan. Smirnovga qo'ng'iroq qil, aniqla kimligini, tez bo'l, deya baqirgan Semyonning bo'yin tomirlari bo'rtib ketdi. Keyin telefonini o'chirdi-da, asabiy tarzda atrofiga biroz alanglab turib, qo'lidagi telefonini savdogarlar tomonga uloqtirganicha, "Onangni," deya so'kindi. "Semyon," dedi eriga achinib qarab turgan Anjela, "o'zingni bos. Nima gap ekan, menga tushuntiribroq gapir." "Piva!" deya bo'kirib yubordi Semyon. "Menga piva keltiringlar!" Xizmatkorlar yugurib qolishdi. Shundan keyin Semyon xotiniga o'qrayib qarab, "Sen bilan meni chuv tushirishdi. Og'zimizdagi luqmani o'g'irlashdi," dedi. "Tushuntirib gapirsang-chi, nima balo bo'libdi?" deya qichqirdi Anjela. "Nima bo'lardi? Rustamni o'g'irlab ketishdi." Anjelaning rangi oqarib ketdi. U eridan battar sarosimaga tushib qoldi. Barcha qilgan orzu niyatlari birpasda sarobga aylanib ketganday edi uning nazarida. "Kimning haddi sig'ibdi?" dedi u pichirlab. "Bilmayman, bilmayman," deya baqirgan Simeon asirlari yoniga yugurib borib, ochilning yuziga musht tushirdi. "Senlar aybdorsanlar, senlar!" deb tomoq yirtgan ko'yi Fozilning qorniga tepdi. Zarba unchalik ham kuchli emasdi. Biroq bunaqa odam urganda yiqilish kerakligini yaxshi bilgan ikki savdogar yigit o'zlarini yerga tashlashdi. Simeon ularni bir ikki marta tepganidan keyin olib kelingan pivoni yutoqib simirdi-da shishasini uloqtirib yubordi. Ichi o't bo'lib yonayotgan Anjela erining harakatlariga e'tibor ham bermas, o'rindiqda sochini g'ijimlagancha o'tirardi. Simeon uning holatini ko'rib achchiq chilmaydi. Agar qandaydir o'ynash uchun Anjelaning bunchalik kuyinishini u bir hafta burun ko'rganida bormi? Xotinining terisini shilib, ichiga somon tiqqan bo'lardi. Biroq hozir u bunday qilolmaydi. Ko'nglida Rustamni yana qo'lga kiritish ishonchi butunlay yo'q bo'lmagan. Simeon qaltirab, dovdirab turgan xizmatkorning qo'lidan ikkinchi shisha pivoni oldi-da Anjelaning narigi tomonidagi o'rindiqqa o'tirdi va Rustamga yana kimning nazari tushganligi haqida o'ylay boshladi. Eskilardan hech kim bu ishni qilmaydi. Birinchidan, ulardan birontasining milliarder mening changalimda ekanligidan xabar yo'q. Ikkinchidan, ularning hech biri mening ovimga aralashmaydi. Kim bo'ldi ekan bunaqa o'z bilarmonlik qilgan? Simeon cho'ntaklarini paypaslab telefonini qidirdi. Keyin otib yuborgani esiga tushdi-da xizmatkorlarga baqirib, telefon olib kelishlarini buyurdi. U avval Vadimga qo'ng'iroq qildi. U shaharning markaziy qismini idora qilardi. Birinchilardan bo'lib Simeonga tan bergan hamtovoqlik bitimini tuzgan shu edi. Vadim Simeonning gaplarini diqqat bilan tinglaganidan so'ng, "Hozirgina bu haqda eshitdim. Mashinalar notanish, ular shaharning janub tomoniga ketgan. Meni ham asabim o'ynab turibdi. Besoroq mening hududimda kim bunaqa zo'ravonlik qilganligiga aqlim yetmayapti," dedi. "Sendan iltimos, Vadim, boshqalardan ham bir so'rab ko'r. O'zim surishtirsam ham bo'lardi-yu, o'zicha menikiligi odamni noqulay ahvolga solib qo'yadi. Yana har xil xayollarga borib yurishmasin. Lekin nima bo'lgan taqdirda men ularni topaman. Kallasini bittama bitta uzaman," dedi Simeon asabini jilovlay olmay. Shundan so'ng Vadim harakat qilishini aytib go'shakni qo'ydi. Edvard shahar chekkasidagi vayronaga aylangan to'rt qavatli binoning hovlisiga yetib kelgach, hech kim yo'qligini ko'rib hayron bo'ldi. "Shu yerda kutishlari kerak edi-ku. Nahotki ular meni aldashgan bo'lsa," deya o'yladi u. Edvard bu ish bilan shug'ullanganiga 6 yildan oshgan edi. U Amerikada bironta boyvachchaga tansoqchi bo'lar, keyin uni Rossiyaga olib kelishga ko'ndirar, bu yerda esa eskidan tanish bo'lgan Pavelning qo'liga topshirib, o'zining haqini undirganidan keyin yana qanot qoqib, Amerikaga yangi ovga uchar edi.
Bu safargi avu başkalardan anca başkası. Çünkü Rustam sanaklı milyarderlerden bittesiydi. Şu bayıstan Edward Pavel'ge özüge tegişli ulüşünün çoğunu balantıra kılıp aytkendi. Oradan yarım saat ötkeneden keyin Edward asabiyleşe başladı. Hatta ki alam kılgeneden yerde yatken 2-3'te gışt parçalarını tepti. Kızışma degen avaz keldi uşa payt bina içiden. Edward yalt etip avaz kelgen tamamen yakaladı. Binanın derazası yok joydan her daim onun ulüşünü alıp geledigen Alexander tırcayıp karaptırardı. Ağayını bu sefer keçip kaldıyım mı değil mi? Soradı Edward. Senden avadrağa kelgendim. Ben asabini sınıp görmekçi buldum dedi. Alexander halatını uzgatırmayı. Alıp geldiyim mi? Bolmasam şey. Biz hiç kaçan hiç kimge hıyanat kılmayımız deyip Alexander taşkarıya çıkış için eşik tamamen yurdu. Yol ölekeyi şiminin arkasıya kıstırılgen top pançasını okladı. Bunu Edward eşitip kaldı ve özü hem tayar geldi körüp koydu. Bu senin ölüşün ağayını deyip koludaki kapını Edward'ın yanıya yetmezden ulaştırgen Alexander top pançasını endi olayetken mahal iki koşu ortasıya tekken temir parçasından arkasıya kuladı. Kapını algen Edward buradan bina içiye karab yugurdu. O Alexander'ını yalgız emas deyip oylagandı. Bu oyu doğru çıktı. Buzulgen binanın kaysıdır burçakiden atılgen ok onun kolunu yaralı bıttı. Yaramaslar hayvandan tarkagallar diye pişirledi o yarasını ikinci kolu bilen çengellep. Son biraz nefesini rastlap kulağını din kıldı. Binanın gayredendir kadem tavuşları eşitildi. O arkasını devar getirip avaz kilgen tamange topancasını ok talip durdu. Rakip Edward'ını yakşıgına yaradar kıldım. Hazır baramanı asfala safırınca cönetemendi hamma pulunu alıp cüftnakını rastlayman. Alexander'ın ölgeniyem kumilimdeki iş buldu. Şimdi milyon buzulmaz da menge kaladı degen oydu. İhtiyatkarlıkını biraz yokatıp Edward'a yakınlaşardı. Edward avaz cüdayam yakınlaşıp kolgerliğini sezgeneden keyin kolunun ağrıgıya hem okayatken kange hem etibar vermeyi topancanı iki kollab üşlegen içe düşmanının karası konuşunu kütüp durdu. Şu payet kere etken kimse yürüyüşten tuhtadı. Vakt cüde sekillik bilen öter, her bitte tık etken tavuş vahimali eşitilerdi. Nemanı kutu yapsan it, diye içi de sökülerdi Edward. Yanavaz güne yor, bar yoku bir kadam güne. Ama onun kümülden keçken gaplar bulmadı. Düşmanı taş bulup katken de cahiden cilmas idi. Bu ise onu battar cığı bir an kılar, bakırıp bir barıştan uzunu bazor tiyip durardı. Aksiga olib qon oqishi kuchayib boshi aylana boshladi. Shu holat cho'zilsa hushidan ketib qolishi hech gap emasdi. Ehtiyotkorlikni yo'qotgan raqib Edvardga yaqin qolganida bino yorug'idan inglizning ahvoliga bir qarab qo'ymoqchi bo'ldi hamda yaralangan sherning hali bardamligini ko'rgach biroz kutishga qaror qildi. Kutganidek Edvardning boshi egilib ketavergach u inidan chiqdi. Shu andayoq birdan ikkala to'pponcha ham ishga tushdi. Edward yuragidan tekkan o'qdan o'tirgan joyda boshi yoniga qiyshayib qoldi. Raqib esa yelkasini ushlagancha ingrar, najot istab atrofiga qarardi. U biroz yotgach og'rig'i susaygandek bo'ldi va asta-sekin emaklab Edwardga yaqinlashdi. Ammo qopni mahkam changallagancha qotib qolgan inglizning changali tezda ochilavermadi. Raqib so'kindi. Jonsiz qo'lni devorga urdi. Shundan keyingina maqsadiga yetdi. U shaytonlar makon qilgan joydan chiqqanida tobora tinkasi qurib borayotganidan oyog'ida bazo'r turardi. Qop ushlagan qo'li esa qaltirab ketayotgan edi. Raqib yana 4 qadamni bazo'r bosdi. Mashinasiga yetib olish uchun hali 20-30 odim tashlash kerak. Necha chaqirim yo'llarni yugurib bosadigan yigit bor yo'g'i shunchagina masofaga madori yetmay qoldi. U 5-chi qadamni bosmoq uchun oyog'ini ko'tardi-yu ag'anadi. Onun ağanaganını sen neredeki ahlatxonanı titib yürgen piyanista xatın körüp kaldıyu, yıkılgen yigit orundan turmasından burun onun çöntagidagi pullarını tinçtiş maksadı da çapıp geldi. O, rakibinin qonga bilenib yotkarligini körgeç, tirikmi yoki ölüklügini biliş üçün turtup gördü. Yigit ağır nefes alayotkarligini bilgeç, onun çöntagigi kolun tıktı. Bırak hiç nime ilinmedi. Piyanista ayolga birden alam kılıp, erkeklerden utkazıp sökündü. Ve rakibinin korudagi qopni ister istemeyi tartıp aldı da içini açıp kuruşu bilen kuzu kınıdan çıkıp gete yazdı. Ya Rabbim! Dedi o açık keflerini Osmanga çözüp. Bergen nimetin için min katla şükür.
Pavel endi yine 40'ka kirgandi. Millati juhud bo'lgan bu odam o'ta ehtiyotkor. Har birta qadam bosishdan avval atrofga qayta-qayta razm solardi. Unga jinoiy to'da tuzish rejasini Shvetsariya xususiy banklaridan birining egasi bo'lmish amakisi bergandi. Jaydari Rossiyada degandi u. Madaniy yo'l bilan boylik orttirishdan ko'ra kuch bilan katta mablag'ga ega bo'lish osonroq. Har xil mafiyozlar tutgan yo'l o'ta ahmoqona. To'dani shunday boshqarish kerakki, sening borligingni eng yaqin odaming ham bilmasin. Pavel amakisining gapiga qattiq amal qildi. U bironta do'konni o'marishga tushmadi. Bironta odamga zo'ravonlik o'tkazmadi. Rizqini chetdan, boy mamlakatlardan qidirdi hamda Edvardga o'xshagan 5-6 odamni topdi. Ular mijozni Rossiyaga olib kelishar hamda Pavelning qo'liga topshirishardi. Pavel esa qo'lga tushgan ohuga shunday zug'um o'tkazardiki, u qanday qilib kompyuter orqali Shvetsariyaga Pavelning hisob raqamiga yarim boyligini o'tkazib berganini bilmay qolardi. Amakisi u yoqda kelib tushgan pulni pok-pokiza qilib, jiyaniga rasmiylashtirib qo'yishni yaxshi bilardi. Albatta, o'zini esdan chiqarmagan holda. Hamma ishlar xamirdan qil sug'urganday bitgach, Pavel boyvachani qo'yib yuborar edi. Ammo mijoz kutilmaganda baxtsiz hodisaga uchrar va olamdan o'tardi. Shu bilan qozon yopilar edi. Pavel hech qachon Edvardni xafa qilmagan, har doim olib kelgan moliga qarab uning haqqini bergan. Shu safar ham u bergan va'dasining ustidan chiqdi. Ammo qopning 1 millionligini eshitgan Aleksandrning fe'li aynidi. Oqibatda esa "Men sizni qattiq hurmat qilganimdan kallakasar qo'lidan ozod qildim" dedi Dmitriy ismli yigit Rustamga irjayib qarab. Pavel o'rgatgan gaplarni aytar ekan. "Semyon Rossiyada, ayniqsa Moskvada o'zining bezoriligi bilan nom qozongan. Sizday olijanob odam qanday qilib uning qarmog'iga ilinib qolganiga hayronman." "Siz kimsiz?" deya so'radi Rustam asabiylashganidan yonidan sigareta olib labiga qistirar ekan. "Men sizday odamlarga yordam beradigan tashkilotning rahbariman. Mening vazifam mamlakatga kelgan sarmoyador kishilarni sog'-salomat vataniga yetib olishga ko'maklashish" dedi o'ta muloyimlik bilan Dmitriy. "Yaxshi tashkilot ekan" dedi hamon qo'li qaltirayotgan Rustam. "Evaziga qancha to'layman?" "Voy, sizni qarang-a, darrov xizmat haqida gaplashasiz. Avval yaxshilab tamaddi qilib olaylik. Uyog'ini gaplashish qochmaydi. Vaqtimiz bemalol. Hech qayerga shoshayotgan joyimiz yo'q. Qani, yuring men bilan" deya Dmitriy o'rindan turdi. Rustam istar istamay unga ergashdi. Ular boshqa xonaga o'tishdi. Darhaqiqat uzun stol turli tuman noz-ne'matlar u yegulik, ichkiliklar bilan to'la edi. Dmitriy Rustamni to'rga o'tkazib, o'zi poygakdan joy oldi. "Janob Rustambek" dedi Dmitriy fransuz konyagining og'zini ochar ekan. "Futbolga qiziqasizmi?" "Jinim suymaydi" deya javob qildi Rustam qisqagina. "Bekor qilasiz. Futbol bu falsafa. Undan juda ko'p narsalarni o'rgansa bo'ladi. Mana, men futbol boshlandi deguncha har qanday ishimni yig'ishtiraman. Agar xotinim suykalayotgan bo'lsa, uning xohish istagini futbolga almashib qo'ya qolaman. Keyin shunchalik jon dilim bilan futbolni tomosha qilamanki, natijada bir dunyo ma'no topaman. Menga kim yutishining qizig'i yo'q. Asosiysi 22 ta odam u yoqdan bu yoqqa yugurib yursa bas." Ular bir qadaqdan konyak ichganlaridan keyin Rustam biroz o'ziga keldi va o'yinni cho'zib o'tirmaslik uchun "Qancha berayin?" deya so'radi. "Himmatingizga yarasha" dedi Dmitriy qadaqni aylantirib o'ynarkan. "Aniqroq ayting" dedi Rustam toqati toq bo'lib. "Mayli, agar siz summani shunchalik tez bilishni istasangiz aytganim bo'lsin. Biz har doim 50% ishlaymiz, chunki mehmonlarni qattiq hurmat qilamiz." "Nimaning 50%ga?" dedi hayron bo'lgan Rustam. "Semyon olishi kerak bo'lgan summaning 50%. U mendan bir tiyin ham olmoqchi emasdi. U meni birga ishlashga taklif qilgan xolos." "Yosh bola emasligingizni o'zingiz yaxshi bilasiz, janob. Lekin birovning ichidagi narsani bilishdan og'ir narsa yo'q dunyoda. Balki haqiqatan ham siz Semyonning butun boyliklaringizni o'ziniki qilib olmoqchi bo'lganidan xabaringiz yo'qdir." "Nimalar deyapsiz?" dedi hayratlangan Rustam. "Butun sarmoyangiz qanchaligidan yaxshi xabarimiz bor. Shuning 50%ini biz sizga hisob raqami beramiz, o'shanga o'tkazasiz." Bu gapni eshitib Rustam toshdek qotib qoldi. Anjela boshida qattiq og'riq paydo bo'lganidan keyin o'rnidan turib uy tomonga keta boshladi. Semyon uning orqasidan qarab turganida telefon jiringlab qoldi. Go'shakni ko'targanida undan Vadimning ovozi keldi. "Semyon, men seni xursand qila olmayman.
Odamlarının haber verişçe mikro avtobus ve Volga'daki rakamlar soxtayken, onların nomerleri avval bitti Zaporojets ve Moskvich'ke verilgen. Uşa maşinelerinin egeleri bundan iki gün mukaddam rakamları uğurlap getirgenin ait işte dedi Vadim. Ahır ular su emas ki yer geçsin gip gitse. Kayer gedir kirgendir. Kimliğindir haberi bordur dedi Huna Başı Simeon. Volga'dakilerden biri trik kolgen, hazır kasalxonada öledigen bolib yotibdi. Agar uşa uziga kelsa bironta ma'lumot olish mumkin. Qaysi kasalxonada? Deya so'radi Simeon. Markaziyda, mening odamlarim u yerda navbatchilik qilyapti. Yaxshi, hozir men u yerga yetib boraman, dedi Simeon va go'shakni qo'yib tan soqchilarni chaqirdi-da, ularga mashinaga o'tirishlarini buyurdi. Erining qayoqqadir ketayotganligini ko'rgan Anjela uydan yugurib chiqdi. Simeon unga o'qrayib qaradi, ammo xotini bunga e'tibor ham bermadi. Yangilik bormi? Deya so'radi. Arzimas. Lekin unga sening borishing shart emas. Men o'zim hal qilib kelaman. Anjela birdan bo'shashib qoldi. Uning xayolidan ish qilib tirik bo'lsin-da degan o'y keldi. Mana ularni dedi Simeon jirkanganicha ikkita savdogarni ko'rsatib. Podvalga qamab qo'yinglar, kerak bo'lib qoladi. Uchta mashina birin-ketin uydan katta tezlikda chiqib ketdi. Eriga nisbatan umuman hurmati qolmagan Anjela shu topda unga omad tiladi. Simeon kasalxonadagi boshi doka bilan bog'langan, hanuz hushiga kelmayotgan yigitga qarab turdi-da, "Buni o'ziga keltirishning iloji bormi?" deya so'radi shifokordan. "Afsuski," dedi boshini chayqab shifokor, "balki umuman hushiga kelmasligi ham mumkin. Jarohati og'ir." Shunda Simeon birdan shifokorning yoqasidan oldi-da, "Menga u tiriklayin kerak. Agar o'lsa, sen ham o'lasan," dedi o'shqirib. Ko'zlaridan o't chaqnab turgan Simeonning vajohatini ko'rib, vrach qaltirab ketdi va boshini qimirlatib, "Xo'p," degan ishorani qildi. Simeon uning yoqasini qo'yib yuborib xonadan chiqdi hamda hushsiz yotgan yigitni aravachada olib kelayotgan ikkita oq xalatli yigitga urilib ketay dedi. "Eshakka o'xshagan, o'lasanmi ko'zingga qarasang?" deya o'shqirdi u oq xalatli doktorlarga va yo'lak bo'ylab ketayotib bir narsa esiga tushib qolgan odamday joyida taqqa to'xtadi-da ortiga o'girildi. Bemorni olib ketayotgan shifokorlar Simeon chiqqan xonaning yonidagi palataga kirib ketishdi. Biroz o'ylanib turgan Simeon darrov ularning ortidan bordi. Eshik yonida yana boyagi oq xalatliga urilib ketishiga sal qoldi, ammo bu safar uning jahli chiqmadi. "Nima qildi bunga?" deya so'radi shifokordan. Shifokor ortiga bir qarab oldi-da, "Yelkasidan o'q tekkan," dedi. "Tirikmi?" deya so'radi Simeon ko'zlari katta-katta bo'lib. "Hozircha tirik. Ko'p qon yo'qotib, hushidan ketgan," dedi shifokor. "Qanaqa qon kerak? Hozir avtobus beraman," dedi Simeon birdan hovliqib. Bunday muruvvatli odamning bu yerda qanday paydo bo'lib qolganligiga hayron bo'lgan doktor Simeonning orqasida rangi gezarib turgan shifokorni ko'rsatib, "Bu kishi aniqlab aytadi," dedi. Simeon boyagina o'zi yoqasidan olgan odamga o'qrayib qaradi. "Hoziroq qon gruppasini aniqlaymiz," deya shoshgancha shifokor palataga kirdi. Oradan 5 daqiqa ham o'tmasdan yarador qonining guruhi ma'lum bo'ldi. Bu haqda shifokor Simeonga aytishi bilan u 4 yigitni unga ro'para qildi. "Bularniki to'g'ri kelmasa, boshqa yana istagancha odam topib kelaman," dedi Simeon yo'lakdagi o'rindiqqa o'tirib. Yaradorga qon quyilganidan keyin yarim soatlar chamasi vaqt o'tib, u ko'zini ochdi. Shifokor bu haqda darhol Simeonga xabar berdi. O'rindan sapchib turgan Simeon shoshilganicha palataga kirdi. Yarador yigit shiftga tikilganicha yotar edi. "Isming nima?" deya so'radi yelkasiga oppoq xalat tashlab olgan Simeon muloyimlik bilan. Yarador nigohini shiftdan olib Simeonga qaratdi va biroz jilmayib, "Meni bekorga bu yerga olib kelishibdi," dedi. "Asosiysi joning yomon qolibdi. Shunisiga shukr qil. Ismingni aytmading?" "Boriya," dedi yigit biroz afti bujmayib. "Boriya, kim seni bu ahvolga soldi?" deya so'radi Simeon endi mehribon tovushda. "Siz prokuror emasmisiz?" deya suhbatdoshining savoliga savol bilan javob qaytardi yigit. "Men senga yaqin odamman. Prokuror endi keladi," dedi Simeon tutaqib ketayotgan bo'lsa-da o'zini bosib. "Hech kim, o'zim yiqildim," dedi yigit qo'rslik bilan. "Hov, itdan tarqagan," dedi birdan jon poni chiqib ketgan Simeon. "Men sendan so'rayapman, kim seni bunday ahvolga soldi? Bo'l tez ayt, yo'qsa hozir qaytib kelgan joyingga qarab jo'naysan. Faqat bu safar qaytib kelmaydigan bo'lib." "Sizni men tanimasam," dedi qo'rqib ketgan Boriya. "Yaxshilab esingdan chiqmaydigan qilib tanitib qo'yaman. Agar mening savollarimga javob bermasang," dedi Simeon g'azabdan afti bujmayib. "Ingliz yigiti oti Edward, qandaydir milliarder bilan Amerikadan kelgan ekan.
Uning dolyasini olib borgandik. Kelish olmadik. Otishmada mening sherigim bilan ingliz o'ldi. Men yaralandim deya tez-tez javob bera boshladi Borya. Milliarder qayerda deya so'radi Simeon Boryaning tezda tilga kirganidan xursand bo'lib. Uni Dima asir olgan. Leningradskiy ko'chasining oxiridagi uyning podvalida qurilgan tungi klubda hozir, dedi Borya xansirab. Bu gaping boshqacha bo'ldi, dedi uning yelkasiga qoqqan Simeon. Endi xudo xohlasa ko'p yashaysan. Yo'lakka chiqqan Simeon yigitlariga Boryani hoziroq bu yerdan olib ketishlarini buyurib, o'zi tashqariga ketayotganda uni shifokor to'xtatib qoldi. Nima gaping bor? Deya so'radi Simeon aftini bujmay turib. Yaradorning bu yerga olib kelinganligi haqida ichki ishlarga xabar berilgan. Hali zamon kelib qolishadi. Shuning uchun yarador shu yerda qolgani ma'qul, dedi qo'rqapsa. O'lgin kelyaptimi? Deya so'radi bamaylo xotir Simeon. Unda ularga o'zing gap top berasan, deb Simeon tez-tez yurganicha kasalxonadan chiqib ketdi. U mashinaga o'tirishi bilan qo'l telefoni jiringladi. Alo, dedi telefonni qo'liga olib borgan Simeon. Ishlar qalay, birodar, degan ovoz keldi telefondan. Vadim, hammasini aniqladim. Faqat men bir narsaga hayronman. Dima degan tipni taniysanmi? Dima? Dima, ha, sal esladim. Bir safar yigitlarim Dima ismli churvaqa paydo bo'lganini aytganda. O'sha mashinaga hujum qilibdimi, dedi Vadim. Shunaqaga o'xshaydi. Hozir boraylikchi, keyin ko'ramiz, dedi Simeon mamnun qiyofada. Yertoliga qamalganlaridan keyin ochil yig'lab yubordi da, hammasiga sen aybdorsan, deya qichqirdi Fozilga. Sening laqmaliging kasofatiga bu yerda o'tiribmiz. Nima qilibman laqmalik qilib, deya baqirib yubordi Fozil ham. Men boshlab keldim o'sha boyvachani. Sen tog'amning o'g'li yo'qolib qolganda demaganingda shu kunlar yo'q edi boshimizda, dedi ochil beton joyiga o'tirar ekan. Gap mening shunaqa deb gapirganimda emas. Sen bilan men tushunmaydigan o'yinga tasodifan qo'shilib qoldik. Bor yo'q aybimiz shu oshna. Boya ana ularning telefonda gaplashganlarini eshitmadingmi? Ochil boshini egdi. Xotini, 3 ta bolasini esladi. Xotini ochil yo'lga chiqayotganida dadasi, ko'nglim juda g'ash, sal keyroq boring degan edi. Ochil uning gapiga quloq solmadi. Hozir sezon. Agar sezondan kechga qolsak, hamma qilgan ishlarimiz chippakka chiqadi, dedi. Shu bo'yi xotini jimib qoldi. Ortiqcha so'z aytmadi. Ammo ochil darvozadan chiqar payti ortiga o'girilib qaraganida xotini yig'lab turardi. Unga qo'shilib 3 ta bolasi ham ko'z yosh to'kishardi. Ochilning ko'ngli o'sha payt alla nechik bo'lib ketdi. Bolalarning yoniga yugurib borgisi, ularni bag'riga bosqisi keldi. Ammo o'zini bosdi. Ularning yig'lab qolishini odatiy hol deb tushundi. Endi bo'lsa, o'shanda xotinining dilini og'ritgani uchun ichidan ezilib o'tiribdi. Oradan 1 soatlar chamasi vaqt o'tib, yertolaning eshigi ochildi. Ikkala savdogar yigit ham birdan o'rinlaridan turishdi. Taq-tuq etkazib, zinalardan pastga Anjela tushib keldi. "Yaxshi o'tiribsizlarmi?" deya so'radi u yigitlardan. Ochil bilan Fozil boshini egdi. "Xafa bo'lmaysizlar. Shunaqangi holatlar ham bo'lib turadi. Qorilaringga birosa ochqagandir. Hozir men sizlarni ovqatlantiraman. Orqamdan yuringlar," deya yigitlarning ko'nglini ko'targan Anjela ortiga burildi-da, yana zinadan tepaga qarab chiqa boshladi. "Haqiqat bor ekan-ku, mana bizni ham odam qatoriga qo'shishdi," deya o'yladi Fozil. Ochilning xayoli esa boshqacha edi. "Nega endi Dabdurustdan bu oyimcha bizga muruvvat ko'rsatib qoldi? Buning tagida boshqa gap yo'qmikin? Eri bunga o'zing bularning adabini ber deb aytgan bo'lsa-chi? Hozir bu muloyim supurgi ovqatimizga zahar solib bersa nima qilamiz? Bekordan bekorga o'lib ketaveramizmi?" degan xayolga borgandi u. Eriga yordam berish uchun hamma odamlar uning yoniga ketganidan Anjela ustalik bilan foydalanib qolmoqchi edi. Rustam bular bilan gaplashgan. Shundan keyin uning fe'li aynib qoldi. Bular unga nimalarnidir aytib berishgan. "Men Rustamni o'zbek emasligiga ishontirishim kerak. Shunda u to'laligicha meniki bo'ladi," degan o'y uning miyasiga o'rnashib qolgandi. "Yigitlar," dedi Anjela yeguliklar bilan to'ldirilgan stolning bir chekkasidagi stulga o'tirib. "Mening sizlarga rahmim kelib ketdi. Erimning ahvolini ko'rdinglar, bo'riday odam. Hech narsadan qaytmaydi u. Boya sizlarni urayotganida bazo'r to'xtatib qoldim. Endi sizlarning menga yordamlaring kerak bo'lib qoldi. O'ylaymanki, bizning fikrimiz bir joydan chiqadi." Fozil Anjela gapirgunicha dasturxonga qo'lini uzatgan edi. Anjela o'tirishlari bilan ovqatga ham taklif qilmasdan birdan gapirib yuborganidan keyin sekin qo'lini tortdi. Ochil unga o'qrayib qarab qo'ydi-da, "Qani,
bizni nima deb laqillatishni o'ylab qo'yibsan? Bir eshitaylikchi deb xayolidan o'tkazdi. Sizlar bemalol olaveringlar, tortinmanglar. Mening odatim shunaqa, ovqatdan oldin ko'p gapiraman dedi. Ularning jim turganlariga ajablangan Anjela. Yigitlar dasturxondagi turfa noz ne'matlardan cho'qina boshlashdi. Ularning bunday ovqatlanishini ko'rgan Anjela yigitlarni xijolatga qo'ymaslik uchun tashqariga chiqib ketdi. Shundan keyingina behad ochiqqan ikkala savdogar ham haqiqiy erkakchasiga ovqatlanishga tushib ketishdi. Turli taomlarning hidi tomog'ini qitiqlab, ochil xayolida boya paydo bo'lgan o'yini esidan chiqarib yuborgandi. Shu boisdan ham kavshashda sherigidan ortda qolmasdi. Tashqarida Anjela bekorga yurmadi. U yigitlarni qanday qilib butunlay o'ziga og'dirib olish, keyin ularning xizmatidan ustalik bilan foydalanish rejasini tuzdi. Anjela oshxonaga kirib kelganida Fazil bilan Ochil to'ygan qo'zday bo'lib o'tirishardi. Dasturxon ham ancha ochilib qolgan edi. Buni ko'rgan Anjelaning labida tabassum paydo bo'ldi. Juvon avval sal engashib, keyin stulga sekin o'tirdi. Uning shundoq ham ko'rinib turgan oppoq bo'liq sinalari battar o'zini o'zi ko'z-ko'z qilardi. Buni ko'rgan Fazil o'rindan turib ketayozdi. Ochil esa yutinib qo'ydi. Anjela yigitlarda paydo bo'lgan o'zgarishni sezdi va oyoq tomoniga noz bilan qarab ko'ylagini biroz tortib, oppoq sonini boldiriga chochib qo'ydi. Ochilning ko'zi yarchi keyingi jodiga tushmagan esa-da Fozilning yuragi qinidan chiqib ketayozdi. "Hali men sizlarga aytgandim," deya gap boshladi qadahga shoshmasdan shampan vinosini o'zgacha bir nazokat, ehtiros ila quyayotgan Anjela. "Menga yordamlaring kerak. Qanaqa yordam bo'lsa tayyormiz," deb yuborganini Fozil hatto o'zi ham sezmay qoldi. "Ah, siz erkaklar," dedi juvon qadahdagi shampan vinosidan bir qultum yutarkan. "Har doim mard va shoshqaloqsizlar." Rag'bat Fozilga xush yoqdi. U lablunjini umuman yig'ishtira olmay qoldi. Agar hozir imkon bo'lsa, Anjelaga qapishib o'tirib olgan bo'lardi. Ochil esa biroz sergaklandi. Jodolanib qolmasligi uchun boshini egdi. "Sizlarga aytmoqchi bo'lgan xizmatim unchalik ham og'ir emas. Istasanglar, hamma ishni shu yerning o'zida bitirib qo'yish mumkin." "Yo'g'a," dedi Fozilning ko'zi yonib. "Bo'lmasa, tezroq boshlaylik, vaqtni cho'zmay. Balki undan keyin ham boshqa ish chiqib qolar." Anjela savdogar yigitning shamasini birdan tushundi va sekin etagini tortib, ikkinchi jodoni berkitib qo'ydi-da, "Gap bunda, yigitlar," dedi birdan jiddiy qiyofaga kirib. "Rustam bilan qanday tanish chiqib qoldinglar? Meni shu narsa qiziqtiryapti." Fozil bilan Ochil bu gapdan keyin birdan bir-biriga qaradi va ma'noli ko'z urishtirib qo'yishdi. "Tanishligimiz," deya gap boshladi zumda boyagi shayton xayollari puchga chiqqanini sezganidan hafsalasi pir bo'lib Fozil. "Tanishligimiz umuman bizning u bilan tanishlik joyimiz yo'q." "Ha, shunday," deya birdan Fozilning gapini bo'ldi Ochil. Sherigi o'ylamay yana bironta gapni laqillab qo'yishdan cho'chib. "Biz u bilan gul bozorida tasodifan tanishib qoldik. Gulimizni sotib oldi-da, ko'nglida bizga bir yaqinlik sezdi. So'ng restoranga taklif qilib qoldi. Yeb ichib mas bo'lib qolamiz. Bo'lgan gap shu." "Yaxshi," dedi Anjela jilmayib. "Unda qaysi birlaring unga qarindosh chiqib qoldilaring?" Fozil Anjelaning so'rog'idan duv etib qizarib ketdi. "Bitta qarindoshimiz yoshligida yo'qolib qolgan ekan. Shuni aytdim, u o'sha menman deb qoldi. Bo'lmasa uni umrimda birinchi ko'rib turishim. Menga umuman o'xshamaydi ham," dedi u tutilib. "Shu xolosmi?" dedi Anjela taajjubga tushib. "Bironta gap kam bo'lmadimi?" degan o'yda Fozil Ochilga qaradi. "Bori shu," dedi Ochil. "Aynan men kutgan narsa, endi bularning barini Rustam kelganidan keyin uning o'ziga aytib berasizlar. Kelishdikmi?" deya Anjela o'rindan turdi. "Endi sizlarni kuzatib qo'yaman," dedi. Yana qamalib qolganlaridan keyin burchakka o'tirgancha ikki tizzasi orasiga boshini tiqib olgan Fozil sekin bordi-da, "Oshna, lekin zo'r narsa ekan ha," dedi. Asabiy ravishda boshini ko'targan Ochil ovsar sherigiga yeb qo'ygudek tikildi-da, "Zo'rligini pishirib yeysanmi? Ertaga Rustamga shunaqa seni aldagandek desak, bizni o'ldirtirib yubormaydimi eshakmiya?" "Vahima qilaverma, balki qo'yib yuborishar. Har qalay biz ularning kissasiga o'g'irlikka tushmadik-ku," dedi rangi o'chib ketganligini bildirmaslik uchun boshqa yoqqa qaragan Fozil.
Anjela savdogar yigitlardan o'zi kutgan javobni olgan edi. Endi u Rustamni qo'yib yubormaslik uchun hamma chorani qo'llashga tayyor. Faqat buning uchun eri uni olib kelishi shart edi. Semyon osonlik bilan Rustamni qo'yib yubormaydi. Buning uchun men hiyla ishlatishim kerak. Agar bunda erim qattiq jabrlanib qolsa ham hech narsa qilmaydi. Shunga loyiq u. Ammo o'sha hiylani qanday amalga oshirish lozim, deya o'ylagan Anjela o'zining savoliga o'zi javob izlab topolmay xuno boshdi. Xuddi shu payt uning qo'l telefoni jiringlab qoldi. U telefondagi raqamga qarab hayron bo'ldi. Unda mutlaqo noma'lum raqamlar yozilgan edi. Juan telefon tugmachasini bosib quloqiga olib bordi-da, "Alo?" dedi. "Anjelka!" degan ovoz keldi undan. "Dugonachon? Margarita?" deb yubordi birdan Anjela ham. "Seni bazor topdim, Anjelka. Odam shunaqa ham bo'ladimi? Bir yildan oshib ketdi-ya ko'rishmaganimizga. Hech ko'rsa bir marotaba qo'ng'iroq ham qilib qo'ymaysan-a?" "To'xta, to'xta," dedi birdan kulib yuborgan Anjela. "Indamasam hozir pulamod bo'lib ketasan. Avval salomlashib olaylik-chi. Salomdan oldin hamma gaplarimni aytib olmasam seni hozir ering chaqirib qoladi, xuddi avvalgilariday. Keyin gaplarim ichimda qolib ketadi." "Erim hozir uyda yo'q," dedi Anjela va boyagi savoliga javob topilganday bo'ldi-yu yuziga tabassum yugurdi. "Rita, bugun sen bilan ko'rishishning iloji bormi?" "Bo'lmasam-chi," degan ovoz keldi go'shakdan. "Senga xuddi shuning uchun qo'ng'iroq qilayotgan edim. Belli nochiga kelgin, shu yerda ko'rishamiz." Anjela shoshilganicha go'shakni joyiga qo'ydi-da kiyinish uchun xonasiga yurdi. U restoranga yetib kelgunicha oradan bir soatga yaqin vaqt o'tdi. Margarita allaqachon kelib ulgurgan, dugonasi ko'rinavermagach bitta shampan vinosini ermak qilib o'tirar edi. Ular o'pishib ko'rishdilar. Margarita dugonasiga boshdan oyoq qarar ekan, "Anjelka, namuncha ochilib ketding. Yosharibsan-am. Hoziroq menga buning sir asrorini aytasan, yo'qsa bu yerdan seni qo'yib yubormayman," dedi. Deya ko'rsatkich barmog'ini labiga bosdi Anjela. "Erkaklar shu gaplaringni eshitishsa, meni sendan tortib olishadi." Ikki dugonaga ham gap nasha qilib, xandon otib kulib yuborishdi. So'ng ular stolga bir-biriga qarama-qarshi o'rnashib, ozgina uyoqdan buyoqdan gaplashib o'tirishdi. Margarita ermak qilgan shampanni tugatishib, boshqa olib keltirishdi. Keyin Anjela bu yerga kelgunicha miyasida pishitgan gaplarini dugonasiga birma-bir ayta boshladi. "Shohona yashayapman. Ko'nglim tusagani muhayyo," dedi u hazillik bilan. "Lekin haqiqiy baxtni yaqindagina uchratdim." "Yo'g'e," dedi unga tikilib qolgan Margarita. "Gapir-chi, qanaqa baxt ekan?" "Bir odam." "Eringmi?" Anjela dugonasi bergan savoldan piq qitib kulib yubordi. "Qiziqsana, Margarita. Yoshligingda qanday bo'lsang, bir gram o'zgarmagansan. Buning uchun menga emas, senga havas qilish kerak. Agar o'sha baxt erim bo'lganida senga aytib ham o'tirmasdim. Umuman boshqa odam, tushunyapsanmi, Rita, boshqa." "Xo'sh, keyinchi?" "Nima keyin? U odam qanaqa, qanday qilib tanishib qolding? Hammasini birma-bir gapiraver. Bilasan-ku, bunaqa gaplar mening jon edim. U bilan tanishuv uchrashuvlarni hammasini erim tashkil qilib berdi." "Nahotki," deya Margarita o'rindan turib ketdi. "Nimalar deyapsan? Qanday qilib bering?" "Rita, dugonajon, o'tirsang-chi," dedi Anjela past ovozda. Dugonasining hovliqib ketganidan yasama ranjib va qadahidagi shampan vinosini oxirigacha ichdi. Keyin biroz o'ylanib turgach, Rustam haqida batafsil gapirib berdi. "Qoyil," dedi Margarita Anjela hikoyasini tamomlagach. "Butun boshli romantika. Endi nima qilmoqchisan?" "Buyog'iga sening yordaming kerak. Erimni qo'lga tushirishda ko'maklashmasang bo'lmaydi. U meni bekordan bekorga Rustamga tortiq qilgani yo'q. Ertaga maqsadiga yetadi-yu, keyin mendan voz kechib qo'ya qoladi. Undan keyin ahvolimga bayvullar yig'laydi. Xullas, mening rejam bunaqa. Sen chiroyda mendan o'tsang o'tasan-u, lekin ortda qolmaysan. Demak, erimni bemalol o'zingga bog'lab olishing mumkin. Men uchun yoshlikdan birga katta bo'lgan dugoning uchun u bilan birga bo'lasan. Men esa o'sha xonaga kamera o'rnatib qo'yaman. Bo'ldi. Shu bilan ishing bitadi, evaziga quruq qo'ymayman." Margarita o'ylanib qoldi. Anjelaning erining qo'yniga kirib chiqish uning uchun xamirdan qil sug'urganday oson ish. Shu kungacha ne erlarning tanobini tortmadi. Uni hozir boshqa masala qiziqtirardi. Ya'ni evaziga beriladigan xizmat haqi. "Xo'sh, qancha bermoqchisan, dugonajon?" deya kulib qaradi u Anjelaga. "Bitta limon yetadimi?" dedi Anjela dugonasining ko'ziga tik qarab.
Bitta limon millionlar oldi, nima degan gap? Sal oshirsang yaxshi bo'lardi, dedi miyig'ida kulib Margarita. Bir yarim yetadimi? Chidasa bo'ladi. Yaxshi, dedi Angela, xizmatchi ayolni chaqirib, unga konyak keltirishni buyurdi. Simeonning odamlari Dima o'tirgan uyning atrofini o'rab olishdi va bu haqda xo'jayinga xabar berishdi. Shundan so'ng Simeon bor yo'g'i bitta soqchisini olib, mashinada o'sha uyning yoniga bordi-da, yertoliga tushmoqchi bo'lganida uning yo'lini ikkita barzangi to'sdi. Qayoqqa? Dedi ulardan biri og'zidagi saqichini chaynab. Simeon bir muddat ularga qarab turdi-da, "Xo'jayinlaringning yoniga," dedi. "Kimsan?" dedi haligi barzangi og'zini chapillatishda davom etib. "Xo'jayiningga borib ayt. Simeon bor yo'g'i bitta yigiti bilan kelibdi-da." Tanishnom eshitilishi bilan barzangi besaramjon bo'lib qoldi hamda yonidagi telefonni olib, darrov Dimaga qo'ng'iroq qildi. Dima Simeonning bu yerga kelishini xayoliga ham keltirmagandi. Chunki uning o'zi Rustamni tinchitishda ishtirok etgan va hech kim bu ishning hidini olmaganligiga ishonchi komil edi. Balki, deya o'yladi, boshqa ish bilan kelgandir. Birdan vahimaga tushib qolish menday odamga yarashmaydi. Agar men Rustamni bir yoqli qilganimda ham bitta odam bilan nima qila olardi? Bir pasda o'zini ham tinchitib qo'ya qolaman. Ichkaridan "Kirataver" degan buyruqni eshitgan barzangi darhol Simeonga yo'l bo'shatdi. Simeon yurtiliga kirayotib qo'lidagi sigaretani oyoq ostiga tashladi. "Bu ishni boshlanglar" degan buyruq edi. Dima avtoritetni quchoq ochib kutib oldi hamda o'zining mana shunday ko'rimsiz joydan idora ochganligi uchun uzr so'radi. "Sichqonlar shunaqa joyda yashaydi," dedi Simeon kulib. "Sening bunaqa joydan in qilganingning hech ajablanarli joyi yo'q." Bu gapdan Dima gezarib ketdi. Boshini u yoqdan bu yoqqa bokschilarday chayqab, "Odamni tuzlashicha hadisini olgansiz-da, o'rtoq qariya," dedi va sal narida turgan yigitiga qarab labini tishladi. Bu unga "tayyor tur" degan ishora edi. Tan soqchi yigit qo'yniga qo'lini tiqdi, to'pponchasini mahkam ushladi. "Men seni tuzlash uchun kelganim yo'q. Bunga vaqt bor. Menga Rustamni ber, men ketaman." "Kim sizga qanaqangidir Rustamni menda deb aytdi?" dedi Dima o'zini hayron bo'lganday tutib. "O'zingni go'llikka solma," dedi Simeon o'qrayib. "Tuhmat qanday jazolanishini o'zingiz mendan yaxshiroq bilasiz degan umiddaman," dedi miyig'ida kulimsiragan Dima. "Yolg'on esa undan ham battarroq. Sen yirikroq odam bo'lganingda men allaqachon tanigan bo'lardim. O'zing mayda ekansan, lekin gapni mayda qilma. Haqoratlar soni ortib bormayaptimi, muhtaram Simeon aka," dedi Dima kinoya bilan. "Aytganimni qilmasak bundan battari ham bo'ladi," deya Simeon yoniga qo'lini tiqdi. Shu zahoti unga tan soqchi to'pponchasini o'qtaldi. "Bu yer mening joyim, shunday ekan bu yerning qonuni ham meniki. Ortiqcha harakat qilmasdan o'zingizni qo'lga olib o'tiring," dedi Dima qovog'i osilib. "Sen maydagina bola ekansan desam, quyon bilan oshnoliging ham bor ekan-ku," deya Simeon yonidan papiros qutisini chiqarib, undan bitta dona oldi-da labiga qistirib, endi tutatganida eshik tomonda shovqin suron bo'lib qoldi. Birozdan keyin Simeonning ketma-ket 5 ta yigit kirib keldi. Ular qo'llaridagi to'pponchalarini Dima bilan tan soqchining peshonasiga tirashdi. "Aytdim-ku, aka, hali biz bilan gaplashishga maydalik qilasan," deb. "Yolg'onchiliging uchun jazoni esa agar aybingni yuvmasang, albatta hozirning o'zidayoq olasan," deya Simeon o'rindan turdi va papirosni chuqur tortdi. "Rustam qayerda?" Garchi peshonasiga o'qtalgan to'pponchadan Dimaning badanidan sovuq ter chiqib ketgan esa-da, u vaziyatdan silliq chiqib ketish uchun Simeonni yana bir marta aldab ko'rmoqchi bo'ldi. "U bu yerda emas, qo'shni kvartaldagi 35-chi uyning 26-chi kvartirasida." "Shunaqa degin," dedi Simeon miyig'ida kulib va yonidagi yigitga, "bolalardan ikkitasini olib ko'rib kelinglar," deb buyurdi. Dima, "meni ham qo'shib jo'natadi, yo'lda amal taqal qilib qochib qolaman," deya o'ylagan edi. Ammo o'ylagani ro'yobga chiqmadi. U chuqur tin oldi. "Yigitlaringiz kelguncha o'tirishga ruxsat berarsiz?" dedi Dima Simeonga imkon qadar iljayib qarashga harakat qilib. "Uzr," dedi Simeon qo'lini ikki yonga yozib. "Sening mezbon ekanliging esimdan chiqib qolibdi." U Dima bilan uning odamiga to'pponcha o'qtalib turganlarga bir imo qilgan edi. Ular xavfdan vaqtincha ozod bo'lishdi. Dima aylanma stolga borib o'tirdi va stol tagidagi kichkina tugmachani bosdi. Pavel amakisi bilan gaplashar ekan, ko'zi yonib o'chayotgan qizil chiroqqa tushdi. Bu Dimaga hujum bo'lganlik belgisi edi. U amakisiga keyinroq qo'ng'iroq qilishini aytib, go'shakni joyiga qo'ydi-da, "Qo'riqchilar!" deya baqirdi.
Pavel oturgan xonaga birin-ketin ikkita barzangi yugurgancha kirib keldi. Dimaga hujum bo'lgan, tezda hammani yig'ib uning yoniga boringlar dedi asabiylashgan Pavel. Oradan 5 daqiqa ham o'tmasdan Pavelning hovlisidan ketma-ket 4 ta mashina qushdayin uchib chiqib ketdi. Dima ishqilib Pavel uyda bo'lsin, tezroq yigitlarni jo'natsin deya o'yladi. Ammo xuddi o'sha payt Semyonning orqa tomonidan yo'tal tovushi eshitildi. Semyon o'rindan turdi-da naqshinkor devorga yaxshilab rasm soldi va unda eshik borligini sezib qoldi. "Oh!" dedi u ortiga burilib Dimaga qarar ekan. "Xazinang bu yoqdagi o'xshaydi, ha? Och, bir ko'raylikchi, nimalarni yashirib qo'yibsan?" "Yigitlar qaytib kelishguncha zerikmasdan muzeyingni tomosha qilib turamiz." Dimaning ichi shig' etib ketdi. Nima qilarini bilmay dovdirab qoldi. "Och!" deya baqirib yubordi Semyon Dimaning qizarib bo'zarib ketganini ko'rgach. Dima birdan stol tortmasini tortib, yashirgan to'pponchasini olmoqchi bo'ldi, lekin ulgurmadi. Uning yonginasida turgan Semyonning odami biqiniga tepib yubordi. Semyon pinxona xonada kim yashiringanini tusmonlab bildi va g'azabdan qaltirab Dimaning yoqasidan ushladi-da o'rnidan turg'azib, "Marras, agar hozir eshikni ochmasang, itning kunini boshinga solaman," deya bukirdi. Dimadan sado chiqmadi. U ichida Pavel ertaroq yetib kelsin deya duo qilib turardi. "Tarzan!" deya baqirdi Semyon. "Eshikni bos!" Qorachadan kelgan, ko'zining tubigacha jum bosgan barzangi yigit devorning yoniga keldi-da sinchiklab qarab eshikning qayerdaligini aniqlashga kirishib ketdi. U tezda aytilgan buyruqni bajaravermagach, Semyon Dimaning jag'iga bir mush tushirdi-da "Nega buncha cho'zding? Ko'zing ko'rmay?" deya o'zi borib eshikni ko'rsatdi. Barzangi 1-2 marta tepdi, ammo eshik ochilmadi. Shunda u qo'lidagi to'pponchadan eshikning qulfiga 3-4 marta o'q uzdi. So'ng bir tepkanida eshik sharaqlab ochilib ketdi. Semyon narigi xonaga o'tdi-yu, hang-mang bo'lib qoldi. Rustam stolga oyoq qo'lidan bog'langancha o'tirardi. "Do'stim, seni ne kuylarga solib qo'yishdi?" deya baqirgancha u Rustamni quchoqlab oldi. So'ng uning qo'llarini tezlik bilan yecha boshladi. "Aytgandim-ku senga qo'riqchi beray deb, quloq solmading." Semyon Rustamni ozod qilib bo'lgach, avvalgi xonaga yugurib o'tdi-da mung'ayib o'tirgan Dimaning peshonasidan otib tashladi. "Itdan tarqagan haromalar," deya so'kindi u. "Ular hali menga ziyon yetkazishmagandi," dedi Rustam Semyonning ishidan norozi bo'lib. "Ulgurishmagan," dedi Semyon va Rustamni belidan quchib tashqariga boshladi. Yerto'ladan birinchi bo'lib ko'tarilgan tan soqchi ko'kragidan o'q yib orqasiga quladi. U Rustamning ustiga yiqilishiga oz qoldi. "Kim ular?" deya birdan baqirdi Semyon ratsiyani qo'liga olib. "To'rtta qop-qora mashinada niqob kiyganlar kelishdi. Men sizga xabar berishga ulgurmasimdan chiqib qoldilaring," dedi ro'paradagi uyning tomidagi yigit Semyonga axborot berib. "Vadimga xabar ber, keyin o'zing ularni nishonga ol. Balki o'zimiz ham chiqib ketarmiz," deya Semyon ortiga burilib yigitlariga qaradi. Vadik tomdan o'q uzishni boshlashi bilan bitta-bitta chiqib podyezga yashirasanlar. Pavelning yigitlari ham anoyilardan emaslar. Tomdan otilgan o'qdan ikkitasi ag'anaganidan keyin mashinalarning orqasiga yashirinishdi-da yerto'ladan chiqmoqchi bo'lganlarni o'q yomg'iri ostida qoldirishdi. Yaxshiyam ko'p o'tmasdan Vadimning yigitlari yordamga yetib keldi. Aks holda Semyon ham shu yerning o'zida jon taslim qilishi hech gap emasdi. Qisqa muddatli otishmadan keyin Semyon Pavelning 3 ta yigitini asirga oldi. Qolganlar esa qoniga berandi. Asirlarni yigitlarining ixtiyoriga bergach, Vadimga qo'ng'iroq qilib, rahmat aytishni unutmagan Semyon xursand bo'lib, Rustamni mashinaga mindirganicha uyiga olib ketdi. Hovliga kirib kelgan Mercedesdan Rustamning tushayotganini ko'rgan Anjela yugurib kelib, uning bo'yniga osildi. "Xayriyat," dedi u pichirlab. "Tirik ekansan?" "Rustamning ozod bo'lishi biz uchun bayram," deya xitob qildi xotini uyalmasdan Rustamning labiga lab bosganligini ko'rgan Semyon. "Istalgan erkakni rom qilib olishingni bilmagan ekanman," deya xayolidan o'tkazib. "Tezda dasturxon tuzalsin, bazm uyushtiramiz." Rustam juvonning qilig'idan noqulay ahvolga tushdi, qizardi va Anjelani muloyimlik bilan o'zidan itardi. Ayol buni sezdi va Rustamga nozli, norozi qarash qilib, "Qayoqqa borsang ham seni topib olaman," dedi past ovozda. Darrov dasturxon turli noz ne'matlaru yegulik, ichkiliklar bilan to'ldi. Dasturxon atrofiga Margarita ham o'tirdi. "Bu xonim," deya gap boshladi Anjela dugonasi uni bir turtib qo'ygach, "mening yoshlikdan birga o'sgan yakkay yagona dugonam bo'ladi." "Nahotki," dedi Semyon ko'zi chaqnab, "men sening ering bo'la turib yaqin dugonang kim ekanligini bilmasam?"
Ruhsat etin hanım. Margarita Simeon'ga yüzünü tutuş bilen birge, özü ham onu öpüp aldı. Öpüşme halı ihtiraslı kılıp, deyişini ham unutmadı. Bu ses Simeon'nin kulağını kıtıklap öttü. Bazım nihayette kızı bırar, Rustam'dan başka hamma keyfini tarak kılıçta uzara musabakı oynaşıyordukken de, arak kadaklarına kuyulgen zahatı bir kurtarışta içip yuvarar idi. Simeon'nin buyruğuna binaen musika koyuldu. Bazım devamında özüge naz işve kılıp durgen Margarita'nı Simeon rakske taklif kıldı. Taklifini can can deyip kabul kılgen Margarita, Simeon'nı boynudan kuşaklar egen düganasıge. Ereğini çarç yatıp koysam hafa bolmazsan, dedi ilceyip. Bu gapdan keyin birdan kulgu ko'tarildi. Hatto dasturxon atrofida qo'l qovushtirib xizmatga tayyor bo'lib turgan tan soqchilar ham iljayishdi. Faqat Rustam sof rus tilida aytilgan gapga tushunmaganligi bois hammaga bir-bir qarab qo'yish bilan cheklandi. Garchi kayfi taroq esa-da Anjela o'zi yoqtirib qolgan odamga nisbatan diqqatini bir daqiqa bo'lsin susaytirmagandi. Shu boisdan Rustamning hayron bo'lganligini darrov ilg'ab, dugonasining gapini tarjima qilib berdi. Shundan keyin Rustamning ham labida tabassum uchqunlari paydo bo'ldi. "Meni raqsga taklif qilmaysanmi?" deya so'radi Anjela Rustamning chiroyi ochilganligini ko'rgach. "Bajonidil," dedi Rustam va o'rindan turdi. Anjela dugonasidan o'tkazib Rustamni qushdi. Uning labi erkakning tomog'ida o'rmalar, bundan Rustam battar xijolatga tushar edi. Garchi yaxshigina kayf bo'lib qolgan esa-da xotinining qilayotgan ishlari Simeonning nazaridan chetda qolmasdi. U az baroyi tan soqchilar oldida noqulay ahvolda qolmaslik uchun musiqani to'xtatishlarini buyurib, hammadan qadah ko'tarishlarini so'radi. So'ng tan soqchilar tashqarida qolishib, ikki juftlik uyga kirdi. Endi u yerda hech kimdan tortinmasdan bazimni davom etkazish mumkin edi. Shunda ham bo'ldi. Simeon xotiniga parvo ham qilmasdan Margaritani yotog'iga olib kirib ketdi. "Sizlar haqiqatan ham butunlay ajrashmoqchimisizlar?" dedi Simeonning orqasidan qarab qolgan Rustam. "Bunga o'zing ham guvoh bo'lib turibsan. Endi ishonching komil bo'lgandir. U bilan mening ishim yo'q. U ham menga parvo qilmaydi," dedi Anjela Rustamdan bo'sa olish uchun uning bo'yniga osilarkan. "Men o'zimni noqulay his qilyapman," dedi Rustam Anjelaning lablaridan labini bazo'r ayirib. "Men tufayli oralaring buzilib ketayotganga o'xshaydi nazarimda." "Hech ham unaqa deb o'ylama. Men senga aytgandim-ku, sen kelmasingdan burun munosabatlarimiz sovuqlashib ketgandi. Sening kelishing mening ko'nglimdagi muhabbat olovining qayta alanga olishiga xizmat qildi, xolos. Men hozir tun uchun sen tug'ingda bo'layapman," dedi Anjela Rustamning yelkasiga boshini qo'yib. Rustam boshini orqaga tashlab ko'zini yumdi. Ikki savdogarning gaplarini esladi va entikib ketib o'rindan turdi. "Nima gap?" dedi erkakning bunaqa harakatini ko'rgan Anjela. "Anjela, sen nihoyatda maftunkor ayolsan. Lekin mening hozir muhabbat haqida o'ylashga vaqtim yo'q. Qutqarib qolgan uchun Simeondan minnatdorman. Meni qo'lga olishganlarida pul haqida mutlaqo o'ylaganim yo'q. Yurtimga borolmaslikdan, ota-onamni ko'rolmasligimdan ko'proq qo'rqqandim," dedi Rustam boshini ko'tarib Anjelaga qararkan. Anjela qadahiga aroq to'latib, bir ko'tarishda ichib yubordi-da, "Yolg'on," dedi chuqur nafas olib. "Nima yolg'on?" dedi Rustam hayron bo'lib. "O'sha senga yurtdoshmiz deb aytgan odamlar senga yolg'on gapirgan. Ular senga hech qanaqangi qarindosh emas." Anjelaga termilib qolgan Rustamning ko'zidan yosh chiqib ketayozdi. "Nahotki yolg'on gapirishgan bo'lsa, qayerga kelib qoldim? Har qadamda aldov, firibgarlik. Bular mendan nima kutishyapti o'zi? Kimga ishonay? Kimdan yordam so'ray? Yo'q. Bo'lishi mumkin emas. Axir o'sha yigitlarning gaplari menga tanish-ku. Men qancha davlatlarni kezib, o'zimga bunchalik tanish bo'lgan so'zlashuvni uchratmagan edim. Qarindosh bo'lmasligi mumkin, lekin mening o'sha yurt vakili ekanligimga gumonim yo'q. Balki bu ko'zlarini suzib turgan ayol ham o'zining manfaatini o'ylab menga shunday deyayotgandir," deya o'yladi u. "Ishonmayapsanmi?" dedi Anjela o'rindan turishga harakat qilib. "Yur, ko'rsataman o'sha bolalarni." Anjela bilan Rustamga tan soqchilardan biri hamrohlik qilayotgandi. Ayol uni jerkib berdi. "Yo'qol! Senga pishirib qo'ygani yo'q." Yer to'laga tushganlaridan keyin Rustam hayratdan qotib qoldi.
Aynı çoğda Fazıl bilen Açıl ham hayratlarını yaşıralmazdı. Ular Rüstem'le aynı şu yerde uçurtamız deyip mutlaka oylaşma genede. Kanı, yigitler, dedi Anjela közü yumulup ketkudik bölüp. Rüstem çıkke, bayağı geplarını aytıp berilerçi. Yigitlerinin ikkalası ham şalgam dayın kızarıp getişti. Ularının başları baravarıge egildi. Dilleri kelimege kelime kaldı. Beni aldıgandılarım mı? Diye soradı Anjela. Yok dedi Açıl başını kımırlatıp. Rüstem'nin millettaşımız ekelliği belki rastır. Bunge bir nasıl diye olmayımız. Lekin fazla bilmeyi karımdaşımdan deyip koyup da kayıp üstü de. Anjela darru Açıl'nin geplerini Rüstem'ye tercihime kılıp verdi. O karımdaşımdan deyip aitkeni de halı içmegeni de dedi Rüstem. Mast bulgeni de işemmastım. Anjela'nın yoğuzdan Rüstem'nin geplerini içtiken Açıl battar muzzam buldu. Şu yağı yiyem rahmati gitler. Men sizlarga qarindosh bo'lmagan taqdirimda ham sizlardan xafa emasman. Har tugul vatanimni topdim-ku deya Rustam ortiga burildi-da zinalardan tez tepaga ko'tarilib ketdi. Anjela bilan milliarder tashqarida talay muddat aylanib yurishdi. Anjela Rustamni qo'ltiqlab olgan, bir-bir qadam bosgancha xayolga cho'mib borardi. Uning nazarida hamma narsa yakun topganday va ayni paytda hayoti endi boshlanayotgandek edi. Semyon'un başlayan işiden köngülü hırat artken bulsa, Rüstem'ni uçuratkeninden başı osmandı. Nege anavi yigitlerini bir yerge kamap koyupsular deyip sorap kaldı bir mahal Rüstem. Ular mı? Deye Anjela biraz oylanıp kaldı. Seni uğurlap yetişkellerden keyin biz kimler bilen yaplaşgeliğini anıklaştırdık. Yaplaşgellerin arası da şu iki yigit ham bor idi. Bu hakta sen menge aytgandin. Her ihtimali karşı olup geldik. Ularga zoom qildilaring mi deya soradi Rüstem to'xtab Anjelaga qararkan. Yo'q, dedi juvon ko'zini olib qochib. Sen meni yaxshi ko'rib qolganingni aytganding. Odatda yaxshi ko'rgan odamga hech ham yolg'on gapirilmaydi. O'ylaymanki, menga aytayotgan gaplaringning hammasi rost. Rüstem ayni mo'ljal ko'rgandi. Anjela bu gapdan keyin butunlay dovdirab qoldi. Hayajonlanganidan hatto vujudiga yengil titroq kirdi. Aldadim. Gaplarimga ishonma. Ikki o'zbek yigiti ittay qilib kaltaklandi deb aytishga og'iz ham juftladi. Biroq bunday qilsa butun rejalari chippakka chiqishini o'ylab tilini tishladi. So'ng boshini qimirlatib, "Ishonishing kerak," dedi. "Yaxshi," dedi Rustam qiyofasi yana ham jiddiylashib. "O'zi nimalar sodir bo'lyapti? Mendan nima istaysizlar?" "Boshqalar nima istashini bilmayman-u, lekin menga faqat sening muhabbating kerak. Sening sevgingni uyg'otalsam bo'ldi. Bor yo'g'i shu kerak menga," dedi Anjela endi Rustamning ko'ziga tik qarab. Rustam o'ziga kerakli bo'lgan javobni ola olmagach, maysa ustiga chordoni qurib o'tirib oldi. Uning kayfiyati butunlay tushib ketgan, hamma narsadan sovib ulgurgandi. Hech kimga ishonmasdi. Hatto mana bu o'zini Rustam uchun istalgan narsaga tayyor ko'rsatayotgan juvonga ham bu yerda yurishiga bittagina sabab bor edi. U ham bo'lsa yurtiga borish, tuprog'ini ko'rish, ilojini qilib yaqin qarindoshlarini topish. "Qachon qo'yib yuborasizlar anavi yigitlarni?" deya so'radi Rustam boshini quyi ekkancha. "Bilmadim," dedi Anjela, "menga bog'liq emas. Bularning hammasini Semyon hal qiladi." Rustam juvonning gapidan keyin birdan o'rindan turib ketdi va tez-tez qadam tashlab uyga keta boshladi. Uning maqsadini taxminan bilgan Anjela orqasidan qarab qolish bilan cheklandi. Hozir u uyga kira olmasdi. Chunki erining dugonasining quchog'idan chiqib kelishini ko'rishni istamas edi. Uyga kirgan Rustam xizmatkorlardan Semyonni chaqirib berishlarini so'radi. Ammo ular bu iltimosni bajara olmasliklarini aytishdi. Shundan keyin u butunlay asabiylashib ketdi va o'zi Semyon yotgan xonaga ko'tarila boshladi. Biroq zinadan ikki pog'ona ham ko'tarilmasdan tan soqchilardan biri uning qo'lidan ushlab oldi. "Hozir shefni bezovta qilish mumkin emas," dedi u imkon qadar yumshoq gapirishga urinib. "Mening esa haqqim bor uni bezovta qilishga," dedi Rustam qo'lini tortib olib. "Menga qilgan odobsizliging uchun esa jazolanasan." Tan soqchi Rustamga qarab turdi-da, "Nima bo'lganda ham men buyruqdan chetga chiqa olmayman," dedi jilmayib. "Shunaqami?" deb Rustam hafsalasi pir bo'lganicha orqaga qaytdi.
U hech qachon, hatto yoshligida yolg'iz qolib ketganda ham bunchalik nochor ahvolga tushmagandi. Boshi qovlab ketgan, bironta rejani tuzuk quruq oxirigacha yetkaza olmasdi. Rustamning ortiga qaytib ketayotganligini ko'rgan tansoqchi ham joyiga keta boshladi. Xuddi o'sha payt Rustam orqasiga qaradi va tansoqchi zinani bo'shatib qo'yganligini ko'rdi-yu, o'g'irlib ikki zinani bitta qilganicha tepaga yugurdi. Tansoqchi uning ortidan otildi-yu, ammo yetib ololmadi. G'arq terga botib, shiftga qarab yotgan Simon eshikning tuyqusdan ochilishidan cho'chib tushdi, birdan o'rnidan turib, choyshab bilan berinyapti. "Tinchlikmi?" dedi Rustamning avzoyi buzuqligini ko'rib. "Senda gapim bor, tez pastga tush," deb Rustam ortiga burildi. Oramı buzilganidan qattiq ranjigan Simon bitta-bitta qadam tashlab pastga tushib keldi. "Simon," dedi divanda o'tirgan Rustam uni ko'rishi bilan o'rnidan turib. "Sening yordaming suv bilan havodak zarur menga. Bilasan-ku, sen uchun hamma narsaga tayyorman. Hozir damingni olib, ertalab aytganingda ham tezda bajarib tashlagan bo'lardim. Yoki shunchalik zarurmi?" dedi yaltiroq xalati cho'ntagidan sigareta olib, labiga qistirgan Simon. "Ana bu ikki o'zbek yigitini qo'yib yuborsang, keyin menga O'zbekistonga uchishim uchun samolyotga chipta kerak," dedi Rustam shoshib. "Bor yo'g'ishimi?" dedi Simon. Va Rustamning yoniga kelib divanga o'tirdi. Hamda maroq bilan sigareta tutunini ichiga yutdi. "Yigitlarning endi menga umuman keragi yo'q. Hoziroq ularni qo'yib yuboraman. Lekin sening masalangda ozgina muammo bor." "Qanaqa muammo?" dedi Rustam hayron bo'lib. Simon uning gapiga birdaniga javob bermay, avval xizmatkorlarga pivo olib kelishlarini buyurdi. "Muammo shuki," dedi keltirilgan pivodan ozgina ichgan Simon. "Sen bilan Anjelaning orasida qandaydir ittifoq paydo bo'libdi. Men ochig'i bunday bo'lishini kutmagan edim. To'g'ri, senga hamma dardimni aytgandim. Anjela bilan haqiqatan ham ajrashmoqchiman. Ajrashishimga sening aloqang yo'q. Lekin hali hamma ishni bitirmasimdan burun u bilan don olishgani meni juda ham yomon ahvolga solib qo'ydi." Rustam bu gapni eshitib, nima deyarini bilmay qoldi. Yuzi qizarib, olovdek yora boshladi. "Men aybdormasman," dedi o'zini oqlamoqchi bo'lib. "Bilaman, uning o'zi seni xolijoningga qo'ymagan. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham sen erkak kishisan. Istamasang hech narsa ro'y bermagan bo'lardi," dedi Simon pivodan yana bir marta xo'pladi. "Xo'p," dedi boshiga og'riq kirgan Rustam. "Men aybdor ekanman, bu yoq nima bo'ladi endi? Do'stga xiyonat, bilmadim, buning uchun nima qilish kerak. Kel yaxshi, shu haqda ertaga gaplashaylik. Ungacha men o'ylab ko'raman," deya Simon o'rindan turib yana yotog'iga qarab ketdi. Rustam butunlay boshi berk ko'chaga kirib qolgan edi. U o'zini Simonning yonida aybdordek his qilar, o'zidan o'zi xafa bo'lardi. Bir mahal uning yelkasiga nozikkina qo'l tegdi. Rustam qaramasdan ham bildi uning kimligini. "Nega bunchalik xomsan?" dedi Anjela uning orqa tomonidan quchoqlab. Rustamning g'ashi keldi. Uni siltab tashlamoqchi bo'ldi. Lekin bu o'rinsiz ekanligini sezib indamay turaverdi. "Men seni shunchalik xafa qilib qo'yaman deb o'ylamagandim." "Sendan xafa emasman, hammasiga o'zim aybdorman," deb Rustam o'rindan turdi va xizmatkordan o'zi qayerda yotishini aniqlab olgach, birinchi qavatdagi eng chekka xonaga ketdi. Bir soatlar chamasi uyqusi kelmay, shiftga qarab yotdi. Tushib qolgan og'ir vaziyatdan chiqib ketish yo'llarini qidirdi. U shunchalik o'yga berilib ketgan ediki, xonaga Anjela kirib kelganini ham sezmay qoldi. Faqat chiroq o'chganidan keyingina u boshini ko'tarib eshik tomonga qaradi. "Sen boshqa xonada uxlashing kerak shekilli," dedi Rustam tungi ko'ylagini yechayotgan Anjelaga. "Sen bilan birga bo'lishimni istamaysanmi?" dedi Anjela qoshlarini chimirib. "Yolg'iz qolmoqchiman. Men esa seni hech ham yolg'izlatib qo'ymayman," deb Anjela Rustam yotgan karavat yoniga keldi-da barmoqlarining uchi bilan erkakning ko'kragini sipalay boshladi. Bundan Rustamning g'ashi keldi. Juvonning qo'lini siltab tashladi. Har qanday vaziyatda ham Rustamdan bunday qo'pollikni kutmagan Anjela avval hayratlandi. So'ng Simon ikkisining o'rtasida jiddiy gap o'tganligini tusmol qilib, erkakning ko'nglini ko'tarish maqsadida chilmaydi. Rustam teskari o'girilib olgach, sekin uning yoniga cho'zildi va yelkasidan o'pdi. "Bu harakatlarning hammasi ortiqcha.
Yaxshi chiqib ketdi dedi Rustam. Yoqsa sharmanda bo'lamiz. Bir marta sharmandalik bo'ynimga ilingani ham yetar. Simyon nima dedi? U hammasidan xabardor. Tushunarli. Men seni yolg'izlatib qo'ymayman dedimmi? Tamam. Nima yuz bergan taqdirda ham birga bo'lamiz. Simyon yotog'iga kirgach, Margarita bilan ham ishi bo'lmay, shiftga qarab ancha vaqt yotdi. Vaqt keldi. Endi unumli foydalanish kerak deya o'yladi u. O'zi ham bitta o'q bilan ikkita quyon urdim. Endi Rustamga qo'shilib, Anjela ham g'ing deya olmaydi. Degandachi, menda odam uning surobini to'g'rilab qo'ya olmaymanmi? Jonim, dedi xuddi o'sha payt Margarita uning ko'kragini silab. Nega buncha xomush bo'lib qolding? Qaytanga xursandman, dedi Simyon irjayib. Ishlarim bunchalik tez bitib ketadi deb o'ylamagandim. Qanaqa ishlar? Bunisiga sening ishing bo'lmasin. Bir so'rading, qaytib bunaqa gapni og'zingga olma. Mening vijdonim qiynalyapti. Anjela eng yaqin dugonam. Nima qildi? Men u bilan orani ochiq qilganimgancha bo'ldi. Bundan buyog'iga o'zing ko'nglimni ushlab yurasan. Undan keyin Anjela ikkovimizning oramizda negadir hech narsa o'xshamaydi. Mana masalan, sen bilan hamma narsa bo'ldi-ku. Sen ham ko'ngling to'ldi, meniki ham. Yoqdimi? Deya so'radi Margarita. Bo'lmasam-chi, deya Simyon uning labidan uf qo'ydi. So'ng yana shiftga qarab xayol surgancha yotaverdi. Agar Vadim qo'ng'iroq qilib qolmaganida, balki shu holicha uxlab ham qolardi. Senga zo'r yangilik bor, dedi Vadim. Aytsam ishonmaysan. Qaraqa ekan o'sha men ishonmaydigan yangilik, dedi Simyon ko'zini qilib. Bugun tinchitilgan Dima aslida hech kim emas ekan. Buni men yigitlaring olib kelib bergan 3ta asirdan bilib oldim. Asli ularni Pavel degan odam boshqarar ekan. Uni Shvetsariyada qandaydir homiysi qo'llab turar ekan. Xullas, o'sha Pavel mijozini tinchitgan. Bilasanmi qanday qilib? Rustamin bilan birga Amerikadan kelgan tansoqchilardan biri ilgaridan Pavel bilan aloqa bog'lab kelgan. U Amerikadan ko'zi ko'ringan boyvachalarni Moskvaga olib kelib, Pavelning ixtiyoriga topshiradi. Bu yo'q esa ma'lum, dedi Vadim. Shunaqa degin, dedi Simyon hayrat toshib. Yarim yil avval bir amerikalik biznesmen bu yoqqa kelib, keyin ishsiz yo'qolganda. Bularning hammasi shu marazning ishi ekanda. Uning ini qayerda ekan? Hech kim bilmaydi. Qo'lga tushganlar uning nomini eshitishgan, ammo o'zini ko'rishmagan. Hamma ishni u Dimaning qo'li bilan qilgan. Yesiz, dedi Simyon sochini qo'li bilan tarab. Bekor uni tinchitgan ekanman-da. Ha, men ham shundan afsusdaman. Lekin qayerda bo'lmasin, men uni topaman. Topsang, sendan iltimos. Menga xabar ber, bir gaplashib ko'raychi, qanaqa ekan o'sha ko'rinmas odam, dedi Simyon. Shundan keyin Vadim xayrlashib go'shakni qo'ydi. Uf! Degancha Simyon o'rindan turdi va shkafning yoniga bordi-da, biroz o'ylanib qolgach, bir shisha pivo olib og'zini ochdi-yu, xuddi cho'li biyobonda qolib ketgan odamday yutoqib-yutoqib ichdi va Margaritaga qaradi. Vadim bilan gaplashayotganida uning borligi esidan chiqqandi. Shuncha gaplarni Margaritaning bilishi esa mumkin emas edi. Shu bois u juvonga qarab turgan paytining o'zidayoq uning taqdiri qanday yakun topishini belgilab qo'ydi. Simyon karavatga o'tirgach, Rustam bilan Anjelaning ishini ortiqcha cho'zgisi kelmadi. Shu bois xalatini yelkasiga tashlab xonadan chiqdi va tansoqchidan Anjelani so'radi. "U Rustamning yoniga ketdi", dedi tansoqchi ko'zini yerga tikib. "Zo'r bo'pti-yu", dedi birdan tirjaygan Simyon. "Sen yigitlardan biri bilan anavi ikki o'zbek balani shaharning tashqarisiga olib bor-da, tinchitib kel. Aytib qo'yayin, avvalgi safargidek o'ligi tashqarida qolib ketmasin. Ko'mib tashlaylar", deya buyruq berdi u. Keyin o'zi tashqariga chiqdi-da, hovlida stol ustiga narda qo'ygancha o'ynab o'tirgan ikki odamini chaqirdi. Ular yugurganicha yetib kelishgach, "Video kamera olib kelinglar", dedi Simyon. Anjela Rustamni o'ziga qarata olmaganidan, uning sochini silash bilangina kifoyalanib qolgan edi. Rustam esa goh-gohida chuqur nafas olib qo'yar, endi bu yog'i qaysi tomonga qarab ketishini bilolmay xalak edi. Chiroq birdan yonganidan ikkisi ham sapchib o'ralardan turishdi. "Oho", dedi Simyon qo'llarini bir-biriga ishqalab. "Jo'l vaqtida kelinmiz-ku, ha? Qani, o'rinlaringdan bir turlaringchi?"
Yaxshilab kinoga olib qo'yaylik. Nima qilib bu? Semyon dedi Anjela yig'lamoqdan beri bo'lib. Erotik film ishlayapmiz. Bosh qahramonlar bor. Vaziyat nihoyatda romantik. Shunday imkoniyatni qo'ldan boy berib bo'lar ekanmi? Qani, ustinglardagi yoponchani bir olib tashlarchi? Deb Semyon Anjela bo'ynigacha yopinib turgan ko'rpani tortib oldi. Juan qip yalang'och bo'lsa-da, Rustamning kalta ishtoni bor edi. Buni ko'rib Semyon aftini bujmaydirdi. Obbo, dedi u ikkala qo'lini ham yuqoriga ko'tarib. Bunaqasi qiziq bo'lmaydi, Rustam. O'zing onadan tug'ilganday bo'lasam yoki yordamlashib borishsanmi? Esingni yig', shuncha ustundan kulganing yetar. Kimga kerak bor bunaqa maynavozchiliklarning? Menga qara, qadrli do'stim, menga. Men kino ishlab biznes qilaman. Gazetaga ikkalaning ham rasmlaringni chiqarib, amerikalik milliarder Rossiyada deb sarlavha qo'yaman. Zo'ra! Nima, sen meni ahmoq, osongina og'zidagi oshini oldirib qo'yadi deganmiding? Chuchvarani xom sanabsan. Men bunaqangi xiyonatni kechiradilik ellar xilidan emasman. Uqtingmi? Deb baqirdi Semyon. Qani, yechin! Anjela yig'lab yuborib, yuzini kafti bilan bekitdi. Semyon, kerak emas, iltimos, dedi u yig'lab. Endi tushundim, dedi Rustam, Semyonning o'qraygan ko'ziga tikilib. Sen bularning barini uyushtirgansan. Hatto meni olib qochishlarini ham o'zing tashkil qilgan ekansan. Hammasini ochiq-oydin aytsang bo'lardi-ku. Shartmi shuncha odamning qonini to'kib? Men hech nima tashkil qilganim yo'q. Men sen ablohni bir o'limdan saqlab qoldim. Evaziga esa mana senga sovg'a, deya Semyon Anjelani ko'rsatdi. Endi mening aytganimni bajar. Chiqinglar bu yoqqa. Deb tansoqchi baqirganidan keyin Fozil bilan Ochil o'rinlaridan sakrab turishdi. Hali tolmayapman shekilli, dedi Fozil Ochilga qarab. Shu paytdan nega uyg'otishdi? Yana so'roqqa bo'lsa kerak, dedi Ochil o'zicha tusmol qilib. So'ng ikkalasi ham oldinma keyin zina tomonga yura boshlashdi. Tashqariga chiqishganlaridan keyin ularni mashinaga o'tirishga buyurdi ikkala sherikni uyqusidan uyg'otgan tansoqchi. Qayerga boramiz? Deya so'radi undan Ochil. Onlaynikiga, dedi tansoqchi va o'zining sherigiga qarab kulib qo'ydi. Sizlarni qo'yib yuboramiz. Endi keraklaring yo'q. Xayriyat, dedi chuqur nafas olgan Fozil va endi yashash manzilini aytmoqchi bo'lganida Ochil yangidan tortib qo'ydi. Shu bilan uning gapi bo'zda qolib ketdi. Mashina charog'on ko'chalardan yeldek ketib borar ekan, Ochil o'zlarini qo'yib yuborishlariga ishonmay qoldi. Qo'yib yuborsa, uydan chiqarib orqamizga bir tepardi. Ja bo'lmasa bir ikki ko'cha beriroqqa olib kelib tashlardi. Lekin bunchalik uzoqqa borishmasdi. Bu yerda bir gap borga o'xshaydi. Agar ilojini topib quyon bo'lmasak, kim biladi bizlarni yana nima kutib turibdi, deya o'yladi u. Va sekin Fozilni turtdi. Nima deysan, dedi Fozil o'zbekchalab. Bizlarni qo'yib yuboratganga o'xshamaydi bular, dedi Ochil pichirlab. Men ham shunday deb o'ylayapman. Nima qilamiz? Bitta uchirib olaylik deb so'rab, keyin juftakni rostlab qolamizmi, dedi Fozil. Bular bizning aytganimizni baribir qilishmaydi. Yaxshisi sakrab tushib qolamizda, keyin qochamiz, dedi Ochil ovoziga vahimali tus berib. Shunday tezlikda sakrasang o'lib ketishing aniq. Undan ko'ra men haydab ketayotganning qo'lini burib yuboraman. Biron nimaga uriladi. Keyin qochamiz, dedi Fozil. Nima deb valdirayapsanlar, dedi haydovchining yonida o'tirgan barzanga orqasiga bir qarab olib. Biz tushunmaydigan tilda gaplashmalaring. Xo'p, dedi Ochil va Fozilni bir turtib qo'ydi. Bu boshla degan ishora edi. Shu onda Fozil haydovchiga tashlandi va uning bo'ynidan bo'g'di. Ochil esa uning sherigiga hujum qildi. Bir pasda mashina yo'ldan chiqib ketib, kutilganidek yo'l yoqasidagi bahaybat daraxtga urildi. Mashina ichidagilar siltanib, old o'rindiqdagi ikki barzangi baravariga peshonasi bilan oldingi oynaga urildi va hushidan ketdi. Ochil ham ozroq muddat nima bo'layotganini anglolmay qoldi. Fozilni esa jin ham urmagan edi. U pachog'i chiqqan mashinadan bir amallab tushib oldi-da, Ochilning ham chiqishiga yordam berdi. Ochil tashqariga chiqib biroz gangib turgan palla yo'l chekkasidan tosh olgan Fozil ikkita farzangining boshiga bir martadan urib chiqdi-da, "Ketdik endi", dedi va sherigining boshidan oqayotgan qonni ko'rib qoldi. Ular kvartirasiga yetib kelgunlaricha oradan 2 soat o'tib ketdi. Yurak hovuchlab kvartira eshigini ochdi. Har tugul ular chiqib ketishganidan keyin bu yerga hech kim, hatto uy egasi ham kelmabdi.
buyumlar ketayotganlarida qanday sochilib qolgan bo'lsa, xuddi shu ahvolda turardi. Ochil yugurib borib, pulning bor yo'qligini tekshirdi. Baxti bor ekan. Qanday yashirgan bo'lsa, xuddi shu holatda turar edi. U pulni cho'ntagiga solib, ortiga qaytgach, Fozilga tezda bu yerdan ketishlarini aytdi. "Ozgina dam olaylik," dedi uning gapidan norozi bo'lgan Fozil. "Damni endi uyinga borganda olasan." Xotinining quchog'ida deb uni siltab tashladi Ochil. Ularning narsalarini yig'ishtirib olishlariga 10 daqiqadan sal ortiqroq vaqt ketdi. "Qayerga boramiz?" dedi Fozil ko'chaga chiqqanlaridan keyin. "O'lyanikiga," deya unga beparvo javob qaytardi Ochil. "Faqat o'zingnikiga boshlaysan-a?" dedi Fozil norozi bo'lib. "Sening ahmoqliging orqasidan o'lib ketishimizga sal qoldi. O'lya, sening anavi alkash bashara Natashanga qaraganda tuzuqroq. Unga ishonsa bo'ladi. Hali u joy beradimi yo'qmi xudo biladi." Fozil indamadi. O'lyaning uyi 20 chaqirimlar chamas kelardi. U bilan Ochil gul bozorida tanishgandi. O'lya gul olish uchun shoshilib kelgandi-yu, ammo qaysi gulni tanlolmay garang bo'lib qolgandi. Shunda Ochil yordam berib yuborgandi. "Tug'ilgan kunga bunaqa gul olib borsa bo'ladi. To'yga bunaqasi yaxshiroq qabilada." Yetning nozik didli ekanligidan qiz unga tabassum hadya etgancha, "Bir haftadan keyin bitta tug'ilgan kun bor. Unga ham o'zingiz gul tanlab berasiz," degan edi. Bir hafta o'tib qiz haqiqatan ham keldi. Bu safar vaqti bemalolroq ekan shekilli, Ochil bilan birga ancha vaqt gul tanlashdi. Bahonada ikkalasi tanishib ham olishdi. O'lya Ochilning qochirimli gaplariga munosib javob bergach, yigit uning uy manzilini, telefon raqamini olib qoldi. Oradan 2 kun o'tib, Ochil unga qo'ng'iroq qildi. "Agar gul olib kelsangiz, sizni mehmon qilardim," dedi O'lya unga kulib javob berar ekan. Ochil uning aytganini qilib bordi. Qiz yolg'iz o'zi 2 xonali uyda yashar ekan. Hamma yoq saromjon, sarishtaligidan Ochil bildiki, O'lya ko'cha qizlaridan emas. Ular ancha vaqt gaplashib o'tirishdi. Ochil uning oilasi haqida so'radi. Shunda O'lya ko'ziga yosh oldi. "Sen," O'lya uni birdan sellashga o'tgandi. "Hech narsani bilmaganing uchun aytaman. Lekin qaytib bu haqda mendan so'rama," degandi u. "O'zim rastovlikman. Bu yerga ko'chib kelganimga 10 yildan oshib qoldi-yo. O'shanda men endigina 20ga kirgan soddagina qiz edim. Shaharni yaxshi bilmasdim. Shunga qaramasdan ishga joylashdim Atrupa firmasiga. Shu yerda Pasha ismli yigit bilan tanishib, so'ng sevishib qoldim. Nihoyatda pokiza, ishbilarmon yigit edi. U bilan turmush qurdik. Bir kuni uni o'ldirib ketishdi. Nega, qaysi aybi uchun o'ldirishdi, hanuzgacha bilmayman. Shundan keyin onam menga yana Rostovga qaytib kel, dedi. Lekin men bormadim. Shu mening qisqacha tarixim." O'shanda Ochil uni nima deb yupatishni bilmay garangsib qolgandi. Har tugul qiz bir qadah shampan vinosini ichdi-yu, darrov o'ziga keldi. Keyin o'rindan turib, sho'x musiqa qo'ydi. Ochilni raqsga taklif qildi. Yarim tun bo'lganida esa ular bitta xonada tunashdi. "Ochil," dedi sumkasining qayishi qiyib ketganidan goh u qo'liga, goh bunisiga olib kelayotgan Fozil. "Kirishmasa qayerga boramiz?" "Natashanikiga. Uning eshigi erkak zotiga hamisha ochiq-ku," dedi Ochilning negadir asab o'ynab. "Bo'lmaydi. U bilan urushib qolganman. Oxirgi marta uyiga borsam odam bor ekan. Bo'lmasa oldindan qo'ng'iroq qiluvdim. Kelaver," degandi. "Shuncha avoray sarson bo'lib borsam ertaga kel," deydi. Dedi Fozil to'xtab, peshonasida paydo bo'lgan terni artarkan. "Boyagina faqat senikiga borarkanmiz-da, degandim-ku," dedi Ochil kinoya bilan. "Aytdim, qo'ydim-da. Lekin to'g'risi shu yerda yuraverish jonimga tegib ketdi. Amallab ketib olsam, qaytib qoramni ko'rsatmayman. Yana kelsang, kallangni uzib olishadi-da." "Ochil," dedi Fozil yana yurishdan to'xtab. "Lo'kilab ketaveramizmi? Taksi-paksi to'xtataylik. Qo'limning dabdalasi chiqib ketdi-yu." Piyoda yuraverish Ochilning ham joniga tekkan edi. Fozilning og'zidan shu gap chiqishi bilan yo'lashidan katta yo'l tomonga burildi. "Namuncha?" dedi O'lya Ochilni ko'rib. "Vaqt alla mahaldan ham o'tib ketdi-ku. Peshonangni nega bog'lab olding? Tinchlikmi o'zi?" "Uyga kiraveraylik, keyin gapirib beraman," dedi unga javoban Ochil. Ochilning boshiga bog'langan matoni yechib olgan O'lyaning ko'zi qinidan chiqib ketayozdi. "Kim bilan urushdinglar?" dedi u xavotir aralash. "Keyin. Keyin hammasini gapirib beraman," dedi Ochil. "Avval yaxshilab yuvinib olay." "Erkaklarga hech ham tushunmayman. Doim nimanidir bo'lisholmay yurishadi," dedi O'lya va Ochil bilan birga yuvinish xonasiga ketdi.
Ularning ortidan qarab turgan Fozil sheriginin shunday mehribon juvon topib olganiga havas keldi. Padaringa la'nat. Menga doim qayoqdagilar uchraydi. U bo'lsa mana shunday yoshgina, chiroyligina, yana mehribonginasini topib oladi. O'li yigitining cho'milishiga yordam berib, keyin uning boshini bet bilan yaxshilab bog'lagach, darrov dasturxon tuzashga tushib ketdi. Bu paytda Fozilga charchoq o'z kuchini ko'rsatgan, uning ko'zlari yumilib ketayotgan edi. "Bor", dedi uni turtib, poklanib qushda yengil tortgan ochib. "Sevinam cho'milib chiq." Fozil ham tezda apil-tapil yuvindi-yu, oshxonaga kirdi. Stolning ustida turgan hali ochilmagan aroqni ko'rib ko'zi quvnadi. Ochil bilan Oyla esa bir-biriga musichalardek suykalishib o'tirishardi. "Endi sizlarga xalaq bermasdan ilojim yo'q. Birinchidan, ittay ochman. İkinciden asablarının tamı ketken, ağızgına kızışmasam bulmaydı," dedi o. "Sizning çıkışınızını intizarlık bilen kütüyatkendik," dedi Oyla biraz cilmeyip. "Ortağınız nima bo'lganini hiç ama etme yaptı." "Senga nima?" diye hayal eder o'tkazdı Fozil. "Beş begona odam bo'lsa, ertaga ketadi, qolasan yana bitta o'zing, xuddi erinday mehribonlik qilasan." "Bunga baloyam urgani yo'q, dovdirligidan yiqilib tushdi," dedi Fozil cilmeyip. "Aynan peshonasi bilan-a?" dedi kinoya bilan O'yla. "Indamasang bu ko'zi bilan ham yiqilaveradi," dedi gapni hazirga burgan Fozil. "Ana, ko'rdingmi?" dedi Ochil O'ylaga. "Shunaqangi qadirdon do'stim borki, dushman buning oldida ip esholmaydi." Bu gapdan keyin ular yengil kulib olishdi. Aroq zumda tamom bo'ldi. O'yla yana bitta olib kelib stol ustiga qo'ydi-da, "Shuni ichasizlar, bo'ldi. Mendan boshqa so'ramaysizlar," dedi. "Mehmonligimizning qadri shunchalikmi?" dedi unga Ochil. "Mast bo'lib qolishlaringni istamayman," deb O'yla gapni qisqa qildi. Ular deyarli tong otguncha o'tirishdi. Nihoyat ikkala yigitning ham ko'zi uyquga ketib qolavergach, Fozilga qayerda yotishini ko'rsatgan O'yla Ochilning qo'lidan yetaklab o'zining xonasiga olib kirib ketdi. "Nimalar deyapsan, Semyon? Maqsadingni ochiq ayt," dedi Rustam asabiylashib. "Men senga nima dedim? Yechin dedimmi?" dedi Semyon o'zining mashhur o'qrayishi bilan. "Hech qachon meni bunga ko'ndira olmaysan. Men o'zimni sharmanda qiladigan odamlar toifasidan emasman." "Shunaqami hali? Qani, boshlaylar," deya Semyon yigitlarga buyruq berdi. "Faqat mening o'limimdan keyin maqsadingga yetasan, ablah," dedi Rustam titrab. "Bas qil," deya baqirib yubordi Anshela. To'rtta yigit asta-sekin Rustamga yaqinlasha boshlashdi. Ularning basharalari bir-birinikidan xunuklashgan, hammasi irjayishardi. Anjela shu holada birdan Rustamni to'sdi. Yigitlar shu zahoti joylarida to'xtashdi. Zotan yalang'och ayolning yoniga borishga jur'atlari yetmay qolgandi ularning. Vaziyat ancha qaltis edi. Bu tomoshani ko'rgan Semyon birdan xoholab kulib yubordi. "Naqadar dramatik holat. Agar menga birov bu haqda gapirib berganda ishonmagan bo'lardim. Milliarderni qip yalang'och ayol himoya qildi. Kino. Tayyor kino bu. Qo'limdan rejissyorlik ishi kelishini bilmagan ekanman. Nimaga qarab turibsanlar?" deya baqirdi Semyon birdan yuzi tundlashib. Yigitlar endi asta-sekin emas, balki shiddat ila ayol va erkakning ustiga o'zlarini otishmoqchi bo'lishganida, "To'xta!" deya o'kirdi Semyon. "Yetadi. Endi yo'qol hammang bu yerdan." Hangmang bo'lib qolgan tansoqchilar birin-ketin chiqib ketishdi. Video kamera ko'targan yigit ham ularning orqasidan xonani tark etdi. "Hazillashdi," dedi birdan muloyimlashgan Semyon. "Shunchaki xaltis hazil qilgim keldi." Bu gapdan keyin Anjela karavat ustiga o'tirib qoldi-da, u ko'rib yig'lashga tushdi. Rustam esa asabiylashgan ko'yi kiyimlarini kiya boshladi. Ularning holatini ko'rgan Semyon tutaqib ketdi. "Hazillashdim dedim kesanlarga. Nega tushunmaysanlar? Odam bo'lib meni ham hazillashishim mumkin emasmi?" "Shunaqa hazil qilasanmi?" dedi unga o'qrayib qaragan Rustam. "Ha, endi hazil ham har xil bo'ladi-da, biri unaqa, biri bunaqa. Shunga ota ko'rib qozixonami? Undan ko'ra yuringlar. Mening original hazilimni yuvamiz." "Menimcha ancha kech bo'lib qoldi," deya e'tiroz bildirdi hamon o'ziga kelolmagan Rustam. "Unda hamma uyquga," deya xitob qilgan Semyon ortiga burilib xonadan chiqdi. Yelkasiga xalatini ilib olgan Anjela Rustamning yoniga kelib, uning yuzidan o'pib qo'ymoqchi bo'lganida erkak birdan o'zini tortdi. Ayol boshini egib, xonani tark etishga majbur bo'ldi. Uni uy ayvonida sigareta tutatgancha Semyon kutib turar edi. Anjela achchiq qilib u bilan gaplashmasdan o'tib ketmoqchi bo'lganida Semyon qo'lidan ushlab qoldi. "Sharmanda qilib qo'yib, yana nima demoqchisan?" dedi qovog'ini solib Anjela.
Nimasi sharmandali ekan, dedi irjaygan Simyon. Ana u yugurdaklarining oldida sariq chaqali ham obro'im qolmadi-ku. Shular ham odammi? Kerak bo'lsa hozir oyog'ingni yalashadi. Shuni istaysanmi? Kerak emas. Bo'pti. Bularni qo'yib turaylik. Ishlar qalay ketyapti. Ustimdan kulayapsanmi? Dedi unga o'qrayib qaragan Anjela. Hamma yoq rasvo bo'ldi-ku. Bunga kim sababchi ekanligini o'zing juda yaxshi bilasan. Bo'ldi dedim-ku, deya baqirib yubordi Simyon. Bu masalaga boshqa qaytmaymiz. Menga baqirma. Men hamma aytganlaringni bajardim. Mendan tag'in nima istaysan o'zi? Xo'sh, yana boshidan boshlaymizmi? Rustamga imkoniyat berish kerak. Ya'ni O'zbekistonga borib kelsin. Baribir u yerdan hech kimini topolmaydi. Oradan qancha yillar o'tib ketgan, dedi Anjela o'ylangan kishi bo'lib. Shu payt Simyonning qo'l telefoni jiringlab qoldi. U norozi bo'lib telefonida yozilgan begona raqamlarga qaradi. Kim bo'ldi ekan? Deya xayolidan o'tkazib, istar-istamas telefon tugmasini bosdi, quloqiga tutib, "Alo", dedi. "Shahardan boshqarmasidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Sizga tegishli bo'lgan mashina avariyaga uchragan. 2 kishi o'lgan", dedi begona ovoz egasi. "Kim ekan o'lganlar? Siz mening telefon raqamimni qayerdan oldingiz?" dedi hayrat ochgan Simyon. "O'lganlarning yon daftarchasida sizning telefon raqamingiz yozilgan ekan. Sizni yaxshi bilganimiz uchun qo'ng'iroq qildik." "Avariya qayerda bo'lgan?" deya so'radi Simyon diqqat oshib. "Petrograd shossesida", aniqlik kiritdi telefon qilgan odam. Simyon hayron bo'lib qarab turgan Anjelaga hech qanday izoh bermasdan ikki yigitini olib shoshilinch yo'lga tushdi. Voqea sodir bo'lgan joyga borgachgina ikki o'lgan yigit ham o'ziga tegishli ekanligini ko'rdi. "Boshqa hech kim yo'qmi-kan?" deya so'radi dan xodimlarining biridan. "Hech kim", deya javob qildi. Qayoqdagi ovsar yigitlarning bunaqa ish qilib ketganiga Simyonning ishongisi kelmasdi. Bu yerda bir gap bo'lganga o'xshaydi. Ularning osongina qo'ldan chiqib ketishi mumkin emas. Kimdir yordam bergan. Lekin kim? Jonimga tegib ketdi har xil qalang'ir qasang'ilarning oyog'im tagidan chiqaverishi. Hammasini qaraman, bitta ham qoldirmayman, deya xayolidan o'tkazib, mashinaga mindi u va yigitlariga ikki savdogarni topishni buyurdi. G'addan ziyod charchagan Simyon uyiga keldi-yu, to'shakka o'zini tashlab, qotib uxlab qoldi. Tushga yaqin uyg'onganida esa uni bir dunyo muammolar kutib turardi. Savdogar yigitlar hech qayerdan topilmagan, Anjela bilan Rustam O'zbekistonga uchib ketishgan. Simyon bu xabarlarni eshitib, boshini changallab qoldi. Simyon uydan chiqib ketgach, Anjela yana Rustamning yoniga kirdi. Endigina ko'zi uyquga ketgan Rustam yoniga juvonning qaytib kelganidan tutaqib ketdi. "Tinchlik bormi yo'qmi?" dedi u o'rnidan turib o'tirarkan. "Bu safar seni ko'p bezovta qilmayman. Oldinga kirmasam bo'lmasdi to'g'risi. Ertaga ertalab sen bilan O'zbekistonga uchib ketamiz. Hozirgina Simyonning yana bitta muammosi chiqib qoldi. U shu masala bo'yicha ketdi. Endi qachon kelishini Xudo biladi. Hozir hech kimga ketayotganimizni aytmaymiz. Aeroportda tanishim bor. Borishimiz bilan chipta to'g'irlab beradi. Iltimos, o'jarlik qilma", dedi shoshapisha Anjela. Rustam biroz o'ylanib, juvonning gapida jon borligiga amin bo'lgach, rozi bo'ldi. Ular chiqib ketayotganida Simyonning kelganiga endigina 2 soat bo'lgandi. Anjela bilan Rustamning ketishiga yugurdaklar monelik qilish olmadi. Ayni paytda bu haqda Simyonga xabar berishning ham iloji yo'q edi. Chunki agar uyi yonib ketayotgan bo'lsa ham, Simyon bunday paytda o'zini uyg'otgan odamni kechirmas edi. 4 soat uchgan samolyot O'zbekiston poytaxtiga yetib kelayotganligini bort kuzatuvchisi qip-qizil xonatlas ko'ylak kiygan, yuzi oppoq, sochlari qop-qora qiz mayin ovozda ingliz, rus va o'zbek tillarida e'lon qilganida Rustamning ko'zida yosh paydo bo'ldi. Quvonib ketganidan o'rnidan turib qizni quchoqlab olishiga, yuzidan o'pishiga bir baxya qoldi. "Ura!" deya baqirdi u. Uning ovozidan samolyotga chiqqanidan beri uxlab kelayotgan Anjela uyg'onib ketgach, atrofga olazaray boqqancha, "Tinchlikmi?" deya so'radi. Salondagi boshqa yo'lovchilar esa ko'rinishidan tuppa-tuzuk odamga hayratlanib qarashdi. "Eh, xudo, ishqilib, samolyot eson-omon qo'nsin-da", deya xayolidan o'tkazdi Rustam hamda Anjelaga. "O'zbekistonga keldik. Eshityapsanmi? O'zbekistonga", dedi ko'z yoshini yashirmay. Anjelaning unga yuragi achib ketdi. Rustamni quchoqlab, "Tabriklayman", dedi pichirlab. Samolyot yerga qo'ndi. Hammadan oldin xuddi birov quvayotganday shoshib-pishib samolyot salonidan chiqqan Rustam yerga tushmayoq quloqchini keng ochib chuqur nafas oldi va "Assalom O'zbekiston!" deya qichqirdi.
İngiliz tilini bilmaydiganlar bu boyadan beri nega dovdira yapti deb o'ylashdi. Biladiganlar esa miyig'ida kulishdi. Rustam pastga yugurib tushdi, yerga yotib, uni uzoq o'pib turdi. Asfaltning issiq tafti uning labini kuydirish arafasida Anshela kelib, Rustamning qo'ltig'idan oldi-da, "Tur, jinnivoy," dedi. Ular taksida mehmonxona tomon ketisharkan, xorijlik o'zbek atrofdan ko'z uzmas, zo'r ishtiyoq bilan kuzatar edi. "Hozirroq yo'lga tushamiz," dedi Rustam, ular mehmonxonaga joylashib olganlaridan keyin. "Nimalar deyapsan?" deb kuldi Anshela. "O'zbekiston deganlari bittagina mana shu shahardan iborat emas. Qarib yarim Amerikaga yaqin territoriyasi. Qolaversa qayoqqa boramiz? Kimdan so'raymiz? Shularning o'zi ham katta muammo. Bundan tashqari ikkalamiz ham itday charchaganmiz. Buguncha dam olaylik, ertaga yo'lga tushamiz." Rustam Anjelaning aytganiga noiloj ko'ndi. Ammo yumshoq divanda shiftga qarab qancha yotmasin, baribir uyqusi kelavermadi. Ichki bir hayajon uni tashqariga chorlayverardi. U sekin boshini ko'tarib, Anjela yotgan divanga qaradi. Juvonning ko'zlari yumuq, bir tekisda nafas olayotganligini ko'rgach, shippagini kiydi-da, shkafning yoniga borib kiyina boshladi. "Qayoqqa?" deya so'rab qoldi shu payt ko'zini ochgan Anjela. Xuddi o'g'irlik qilayotgan odamday Rustam cho'chib tushdi va orqasiga o'girilib, "Shunday tashqariga chiqib kelmoqchi edim," dedi. "Hech qayerni bilmaysan-ku, adashib ketasan," dedi norozi bo'lib Anjela. "Yur, unda sen ham birga aylanamiz. Tashqarining issiqligini ko'rmaysanmi? Ozgina salqin tushsin, keyin chiqarmiz." Sabrim chidamayapti Anjela. "Shuncha uxlashga harakat qilsam ham ko'zimga uyqu kelmadi. Biroz aylanaylik, keyin kelib dam olamiz."